بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، juda ko'p muslima mu'mina opa-singillarimizning iltimoslari talablariga muvofiq ayollarni o'zlariga xos bo'lgan ba'zi suhbatlarni qilib berishlikni ham so'radilar. Jumladan juda ko'p opa-singil qizlarimiz nubuvvat xonadoni bo'lgan fazilatli sahobiya ayollarimizning hayotlarini, ularning fazillarini gapirib berishliklarini so'radilar. Shuning uchun Allohning nusrati bilan siz azizlar bilan bugundan yana bir rukunimizni, ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yaqin bo'lgan, u zot bilan hamnafas bo'lgan buyuk sahobiya onalarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalari, jufti halollari va go'zal qizlari haqida suhbatlashamiz. Alloh fazilatli qilib o'zimizga kerakli xulosalarni olishligimizni nasib qilsin. Bundan topajak yutuqlar albatta shariatniki, Allohniki, kamchilik va nuqsonlari kamina xodimingizniki deb bilamiz. Bugun sizlar bilan ayollarning eng fazilatlisi bo'lgan, bu onamni eslaganda beixtiyor qalbimiz titraydigan, ko'zimizga yosh keladigan, mehrimiz jo'sh uradigan, hatto duo qilganimizda biz uchun eng suyukli bo'lgan onamizni mana shu ayol bilan yelkadosh bo'lishini orzu qiladigan buyuk bir sahobiya onamiz Xadicha onamizni suhbatni boshlaymiz. Ha azizlar, Xadicha onamiz bu Rasulimiz alayhissalotu vasallamning jufti halollari. U zotni muhabbatiga sazovor bo'lgan, u zotni nazarlarini topgan va qiyomatgacha kelajak butun ayollarga namuna bo'ladigan ayol edilar. Xadicha onamiz azizlar, bizni xalqimiz tilida Xadicha deb o'rganganmiz, oxirini ch qilib aslida Xodija j bilan aytiladi. Mana shu Xadicha onamiz bu Huvaylid degan odamning qizi. Huvaylid esa Abdul Uzzoning o'g'li, Abdul Uzzo esa Qusoyning o'g'lidir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning vatandoshlari, yurtdoshlari Makka mukarramada fil voqeasidan 15 yil ilgari tavallud topganlar. Xadicha onamiz eng e'tiborli Makkadagi zodagon oilalardan birida tavallud topdi. Xadicha onamizga o'z uylarida bir qiz bolani yaxshi ma'rifatli, ma'naviyatli bo'lib o'sib ulg'ayishi uchun baxtlik, saodatlik bo'lishligi uchun nima zarur bo'lsa, hamma narsasi muhayyo qilingan edi. Xadicha onamizga juda ham e'tibor bilan tarbiya qilar. U onamizga o'ziga xos bo'lgan go'zal husni xulq bilan birga go'zal xush suratlik ham berilgan edi. Ham go'zal suratlik, ham husni xulq sohibalaridan biri edi. Tabiiyki, bunday qizlarga uylanishlik, bunday qizni kelin qilishlik hammada ham orzu bo'ladi. Hatto Makkadagi eng katta zodagonlar, eng katta-katta badavlat asl zodalar ham Xadicha onamizni kelin qilishlik orzusida bo'ldilar. O'sha davrlarda ehtimol azizlar turmushga chiqishlik ertaroq bo'lganmi? Xadicha onamiz birinchi turmushlarini 15 yoshida qurdilar. Xadicha onamizga Abu Xola ibn Zirora at-Tamimi degan odam sovchi bo'ldi. Mana shunga Xadicha onamizni nikohlab berdilar. Xadicha onamiz o'zlarini orzulari bor edi. Ayollar ichida eng xonadonda bekasi bo'lsa, suyukli bir mahbuba bo'lsa, o'zini jufti haloli bo'lgan erini hammaning oldida obro'sini baland qilsa, uni hurmat va ehtiromini joyiga qo'lsa, lekin afsuski Xadicha onamiz har qancha urinmasinlar, dunyodagi eng baxtli oilaga aylantiraman deb harakat qilmasinlar, Allohning taqdiri ekan, birinchi turmush o'rtog'i bo'lgan Abu Xola olamdan o'tib qoldi. Natijada Xadicha onamiz erta beva bo'lib qoldilar. Lekin qalbilarida o'sha uy bekasi haqiqiy jufti halol bo'lish orzusi saqlanib qoldi. Albatta, bunday ayollar hech qachon yolg'iz uyda o'tirib qolmaydi. Xadicha onamiz eri olamdan o'tgan bolsa-da, uydan sovchilarning keti uzilmas edi. Hamma mana shunday go'zal xulqli ayolga uylanishni orzu qilardi. Ana bundan keyin o'sha Qurayshlarning eng ashraflaridan, obro'lilaridan bo'lgan Atiq ibn Obid ibn Abdulloh al-Mahzumiy degan bir kishi Xadicha onamizga sovchi qo'ydi. Atiq ibn Obid Xadicha onamizni obro'si, go'zal husni xulqi uchun sovchi qo'ygan edi. Xadicha onamizni orzusi esa hali aytib o'tganimizdek yaxshi uy bekasi bo'lish, yaxshi jufti halol bo'lish, erini baxtli qilish edi. Shuning uchun bu ikkinchi odamga ham rozi bo'ldi. Lekin afsuski Xadicha onamiz kutgan turmush o'rtog'i bo'lib chiqmadi.
qadijonamizning orzusidek o'zining sharafini ulug'laydigan, ayolini hurmatlaydigan, uyda mana shunday sharaflik, baxtlik, saodatlik bir qo'rg'on qurishlikka loyiq bo'lmagan erkak bo'lib chiqdi va bu oila hech qanchaga bormasdan buzildi. Va shundan keyin Xadicha onamiz radhiyallohu anha uyda o'tirib qoldilar. Lekin Xadicha onamiz uyda o'tirgan bo'lsalar-da azizlar, butun Quraysh qabilasi ichida obro'lari ortib ketgan edi. Bu onamizni hamma Tohira degan laqab bilan, Pokiza degan laqab bilan aytardilar. Xadicha onamiz Tohira edilar. Nihoyatda pokiza ayol edilar. Odamlarga azor bermaydigan, kambag'al parvar, tavozili, xushxulq, husni xulq sohibasidan edi. 25 yoshga kirganda butun Quraysh ayollarining ichida sayyidasiga aylandi. Ya'ni sayyid degani o'zbekchasiga janob degan ma'noni beradi. Sayyida esa xonim degani bo'ladi. Quraysh qabilasidagi butun ayollarni xonimi bo'ldilar. Chunki o'zlarining ilmlari, ma'rifatlari, husni xulqlari, odoblari bilan mana shu maqomga yetgan edi. Xadicha onamiz, azizlar, nihoyatda husni xulq bo'lishlik bilan birga o'ta teran fikrligidilar. Kitoblarda yozishicha Xadicha onamiz biror marta butga sig'inmagan ekanlar. O'sha mahaldagi jahiliyatda ishlarini birortasini qilmasdi ekanlar. O'zlariga o'sha davrdan Alloh haqqazza va jalla ajib bir aql farosat bergan va ayniqsa Xadicha onamizni bunday qaroriga, shirkdan, kufrdan qochishligiga Xadicha onamizni Varaqa ibn Nafal ismli amaki vachchasi sabab bo'lgan edi. Varaqa Injil, Tavrot, Zabur kabi qadimiy kitoblarni o'qigan, Ibrohim Halilullohni sof dinida kelayotgan taqvolik musulmon odam edi. Xadicha onamiz mana shu amaki vachchasini oldiga borar va undan qadimgi o'tgan kitoblar haqida gaplashishni, o'tmish payg'ambarlarning hayotlarini eshitishni yaxshi ko'rardilar. Mana shu holatda yurardilar. Kunlardan bir kuni Xadicha onamiz Ka'batullohga bordilar. Ka'batullohni borib tavof qildilar. U yerda shu Ka'baning egasi bo'lgan Robbimizga iltijolar qildi, duolar qildi va shu bo'yi kelib o'zlarining hujralariga kirib uxlab qoldilar. Bir tush ko'ribdilar shu uxlashligida. Tushida azizlar, hovlisiga osmondan katta bir quyosh Xadicha onamizni uylariga tushibdi. Uylariga tushib o'sha joyda o'rnashib qolganmish. Butun atrof ziyo va chiroyga to'lgan. O'sha quyosh bu hovlida turib, yana boshqa joylarga ham o'zini nurini sochyapti ekan. Qarang, ko'rgan tushlarini. Osmondan quyosh Xadicha onamizning uylariga tushib, butun olamga nur sochyapti ekan. Xadicha onamiz uyg'onib o'zlarini juda ham chiroyli sezdilar. Shu tushlaridan keyin ajoyib o'zlari nihoyatda rohatlanib ketdilar-da, tezda amakivachchalari bo'lgan Varaqa ibn Nafalni oldiga bordilar. Borib amakisiga ko'rgan tushni aytib berdilar. Shunda amakilari tushni qayta-qayta eshitar ekan Xadicha onamizga qarab, "Ey amakimni qizi, suyunchi ber" dedilar. "Mujdalar bo'lsin senga. Agar Alloh tushingni o'ngidan keltiradigan bo'lsa, seni hovlingga quyosh emas, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ziyosi kirar ekan. Sen oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lasan inshaalloh. Va mana shu o'zot kirgan uydan butun olamga fayz, nur tarqaladi" dedi. Bu gapni eshitgan Xadicha onamiz juda g'alati ta'sirlanib ketdilar. Haqiqatda azizlar, tasavvur qilib ko'ring, ey opa-singillarim, bu holatni bir ko'z oldingizga keltiring. Hali Rasululloh kim ekanligini bilmasdan turib, oxir zamon payg'ambari dunyoga keladi, oxirgi zamon payg'ambari zohir bo'ladi va sen unga jufti halol bo'lasan, u payg'ambar seni xonadoningdan butun olamlarga nur sochadi degan gapni eshitishlik qanchalar rohat edi. Xadicha onamiz ta'sirlanib ketdilar. Amakivachchalardan so'radilar. Bu oxir zamon payg'ambari deganingiz nima dedi? Kim bu zot? Va amaklari eng oxir zamon payg'ambarini chiqishligi yaqinlashib qolganligini, mana shu zot Makka mukarramada chiqishligini va u zotning ko'rinishi qanday bo'lishligini, sifatlari qanaqaligini hamma narsasini aytib berdilar. Shu kundan e'tiboran Xadicha onamiz hali o'zi ko'rmagan, hali tanimagan zotga qalbida muhabbat paydo bo'ldi. Har kuni mana shuni orzusi bilan yashardilar. Xadicha onamiz uyida o'tirib qoladigan ayollardan emas edi azizlar. Uyiga ketma-ket sovchilar kelardi. Odatda har qanday kelayotgan sovchiga beriladigan savollar bir xil bo'ladi. Yoshi nechida, topish tutishi qanday, zoda qanaqa, qaysi nasldan va hokazolar beriladi. Lekin Xadicha onamiz berajak savollar kelayotgan sovchilarni o'ylantirib qo'yardi.
Hadija onamiz butunlay boshqa savollarni berardi. Na uni dunyosidan, na uni kasbidan emas, amaki vachchasidan eshitgan sifatlarni izlardi. Sochi bo'lib kelgan odamda oxir zamon payg'ambarda bo'lish kerak bo'lgan sifat va xabarlar borligini so'rardi va bu narsalar topilmasa, ularga uzr aytardilar. O'sha davrda arab ayollari yilda bir marta Ka'batullohni atrofida to'planishib, mana shu joyda ibodat qilib, Ka'bani egasidan o'zlarini bir yilda bo'ladigan orzu umidlarini so'rarkanlar. Butun ayollar chiqib Ka'bani oldida to'planishar ekan. O'sha kuni Ka'ba ayollarga to'lib ketar ekan. Ayni mana shu kuni Xadicha onamiz radhiyallohu anha ham chiqib bordilar. Ka'bani chin ixlos ila tavof qildilar. Qalblari titrab Allohga nola qildi. O'tirib qalbidagi bor narsalarini to'kib-to'kib duo qilayotgan edilar. Boshqa ayollar ham yonlarida o'tiruvdi. Birdan bir erkakni ovozi eshitilib qoldi. Bir kishini ovozi, qari odam, tanimaydi. Ya ma'sharan niso dedilar. Ey ayollar jamoasi, modomiki bugun Ka'ba atrofida turib duo qilib, Allohdan baxtingizni, iqbolingizni so'rar ekansiz, oxir zamon payg'ambariga jufta halol bo'laman deb so'ranglar. Mana bu narsani bugun so'rab olinglar dedi. Uyda turgan ayollar bu gapni tushunmadi. Ba'zi birlari qarg'adi, ba'zi birlari so'kdi, ba'zi birlari tosh ham otdi. Lekin yagona, birgina ayol bu gapni eshitib, butun vujudi titrab ketdi. Yagona, birgina ayol qo'llari beixtiyor duoga ko'tarildi. Yagona, birgina ayolning ko'zidan du-du yosh oqdi. Va Robbimdan mana shu aytilgan oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lishligini iltijo qildi. Bu ayol Xadicha onamiz edilar. Bismillahirrohmanirrohim. Xadicha onamiz Ka'batullohda hamma ayollar bilan o'tirganda Rasulimiz alayhisolatu vasallam oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lishligini duo qilganlardan keyin uylariga ketdilar. O'sha kundan e'tiboran har kuni ushbu duosini mustajab bo'lishini umid qilar. Amakivachalari aytgan o'sha oxir zamon payg'ambari tushlarda ko'rgan bu quyosh qachon hovlisiga tusharkin deb orzu qilardilar. Tabiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha paytda 25 yoshga kirgan edilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning yoshlik chog'laridan bu zotda boshqalarda bo'lmagan ajib bir husni xulq borligi va omonatdorligi atrofga tarqab, allaqachon insonlar bu zotni oddiygina Muhammad emas, balki Muhammad Amin deb chaqirayotgan pallalar edi. Ya'ni rostgo'y, omonatdor degan nomga loyiq bo'lib bo'lgan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilasizki ta'rifga til ojiz ko'rinishga ega bo'lgan. Shuning uchun u zotga jufti halol bo'lishligini hamma ayol orzu qilgan. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam qachon oila qurishligi va kimga oila qurishligi tabiiyki bu Rabbimiz Alloh haqqazza va jalla tomonidan belgilangan taqdir, qachon lozim bo'lsa va kimga uylanishlik yozilgan bo'lsa, mana shunga uylanmoqliklari lozim edi. Ayni paytda Xadicha onamiz ayollar orasida katta tojira bo'lib, yaxshigina obro' e'tiborli bo'lib, har yili Shom sharifga o'zini karvonini yuborardilar. Tijorat karvonini ayol kishi bo'lganliklari uchun o'zlari oborib sotishlikka qodir bo'lmaganliklaridan albatta erkaklardan o'zlariga bir karvonboshi yollardi. Bu karvonboshi Shom sharifga borib, Xadicha onamizning mollarini sotib, u yerdan shoyi, atir yoki shunga o'xshash noyob mollarni olib kelardi. Umuman o'zi azizlar, Makka ahllaridagi Quraysh zodagonlarining boylari faqatgina tijoratdan boy bo'lganlar. Chunki bilasizki, bu yerlar sahro, issiq joy, boshqa narsadan tirikchilik qilib bo'lmaydi. Asosiy daromadi ularni mana shu tijoratdan bo'lgan. Va albatta, ayollar ichida Xadicha onamizdek badavlat bo'lgan ayollar yagona edi. Lekin o'zlari qila olmasdan majbur erkaklar yordamiga muhtoj bo'lardilar. Hatto masalan aytaylik, ikkita karvon bo'lsa, bitta karvon to'la Xadicha onamizniki, qolgan karvon esa boshqa boylarni to'plagan karvoni bo'lardi. Shu darajada badavlat bo'lgan. Vaqti keldi, Xadicha onamizdan xabar tarqadiki, Xadicha binti Huvaylid radhiyallohu anha o'zining karvoni uchun karvon boshi qidiryapti ekan degan gap keldi. Ayni shu paytda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning amakilari Abu Tolib eshitib qoldi.
Abu Talib ancha qo'li yuqalashib qolgan, bolalari, oilalari ko'p. Umuman mana shu qavmning kattasi bo'lishiga qaramasdan, mol dunyoga juda ehtiyoji bor edilar. Shuning uchun jiyanlari Muhammad sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib aytdilarki, "Jiyan, eshitgan bo'lsangiz, ayollarimizni Qurayshning sayyidasi Xadicha binti Huvaylid karvon chiqaryapti ekanlar. Agar siz unga karvonga ishga kirsangiz edi, karvon boshi bo'lsangiz edi, uni bahonasida biz ham o'sha tijoratga sherik bo'lib olar edik. Chunki o'zimiz karvon chiqarishlikka qodir emasmiz. Juda ham moli dunyoga ehtiyojimiz bor, o'zingiz ko'rib turibsiz. Kundan kunga qiynalib qolyapmiz" dedi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Xadicha binti Huvaylid karvon boshi qidiryapti ekanmi dedilar. "Ha, shunday ekan, borasizmi?" dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam, "Azizlar, nihoyatda viqorli, biror bir narsaga ta'ma qilmaydigan, dunyo uchun ko'zlari to'q, qalblari to'q, ma'rifatli, ma'naviyatli bo'lgan ulug' zot edilar. Shuning uchunmi amakilarini bu gapigini eshitdilar-da, agar xohlasa o'zi chaqirar" dedilar. Qiziq gap bo'ldi-ku. Odamlar Xadicha binti Huvaylidtek badavlat bir ayolga xizmatkor bo'lay, karvon boshchisi bo'lay deb uyini eshigini tagida navbat kutayotgan bo'lsa, ularni qaysi birlarindir olishlikka, qaysi birlarini umuman kirgizmaslikka amr qilib turgan bu ayol o'zi chaqirib qolar desa-ya, amakilari bu gapdan hayron bo'ldi. "Jiyan" dedilar, "siz borguncha birortasi bu ishni ilib ketib qolarmikin deb qo'rqayapman-da" dedi. Jiyanlari amakilari Abu Talibga juda ma'noli qilib qaradilar-da, "lozim bo'lsa o'zi chaqirar" dedilar. Endi tortishuvni hojati yo'q edi. Chunki amaka bu jiyanini hech qachon dunyo uchun boshini egmasligi, dunyo uchun biror bir inson oldida tavozi qilmasligini yaxshi bilardilar. Shuning uchun ortiqcha gap dedi shekilli, indamasdan "hamayli, o'zingiz bilasiz" deb mayuskina chiqib ketdi. Bu gap qarangki atrofga chiqdi, chunki Abu Talib amakilar chiqib ehtimol biror kishiga bu bo'lgan voqeani jiyaniga taklif qilganini, jiyani esa mana shunday javob berganini aytgan bo'lsalar kerakki, Xadicha onamizga qadar bu gap yetib keldi. Xadicha onamiz Abu Talibni "jiyani shunday debdimi?" deb hayron bo'ldilar. Chaqirmasalar ham eshigini tagida odamlar turgan bir paytda Abu Talibning jiyani Muhammad Amin laqablik bu ulug' zot o'zi chaqirib qolar lozim bo'lsa deyishligi Xadicha onamizni chuqur o'yga solib qo'ydi. Suhbatimizni orasida aytganimizdek, axir Xadicha onamizning fikri xayoli faqatgina ko'rgan tushlari va qilgan duolari ta'sirida oxir zamon payg'ambarini zohir bo'lishligini kutishu, bu zotga go'zal jufti halol bo'lishlikdan boshqa orzulari yo'q edi. Shuning uchun har qanday biror bir erkakda, biror bir kishida g'ayri tabiiy, g'ayri odatiy biror bir narsani eshitib qolsa, sergak tortadigan bo'lib qolgan edilar. Bundan ham hayronlandilar. "Nega unday qildik-na?" dedilar. Tezda odam yuborib chaqirtirib keldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oldilariga kirib keldi. Xadicha onamiz qarab turdilar-da, bir oz o'zlarini noqulay seza boshladi. Har qanday odamga shijoat ila gapira oladigan, har qanday xizmatkor erkakni birgina nigohi bilan yoki birgina gapi bilan o'z o'rniga o'tkazib qo'yadigan Quraysh ayollarining sayyidasi deb nom olgan Xadicha binti Huvaylid qarshisida turgan munavvar yuzli, muattar hidlik bu inson oldida o'zini o'ta ojiz sezib qoldilar. Jim bo'lib qoldilar-da, "sizni omonatdorligingiz, sizni ishonchli sadoqatligingiz va sizni hamma tomonlama rostgo'yligingiz va bir qancha ajib fazilatlaringiz uchun ruxsat bersangiz, sizni karvon boshi qilib ishga olmoqchiman" dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu taklifni qabul qildilar. Xadicha onamiz nihoyatda mamnun bo'lib, o'z karvonini tayyorlashga buyurdilar. Bu xabarni Muhammad sallallohu alayhi vasallam amakilari Abu Talibga borib aytdilar. "Amaka, mana Xadicha binti Huvaylid o'zini karvoniga karvon boshi qilib chaqirdi" degan gapni eshitganda amakilari juda ham xursand bo'lib ketib, "Bu bizga va sizga Allohni bergan ulug' rizqidir" deb xursand bo'ldilar va o'zlari ham bir ozgina mol tayyorlashga va shu bahona bu karvonga qo'shib bir oz bo'lsa-da oilasi ta'minotini yaxshilab olishlikka umid bog'ladilar va jasoratli, halol, mana shunday mard jiyani borligi uchun Allohga shukronalar aytdilar. Xadicha onamizni uyida anchadan beri xizmatini qilib keladigan Maysara degan xizmatkorlari bo'lardi. Maysara oyoq-qo'li chaqqon, ko'zi ziyrak, qulog'i yaxshi eshitadigan, hamma narsani tez deb ilg'ab o'zini xo'jasi bo'lgan Xadicha binti Huvaylidga hamma narsani to'g'ri va oqizmay tomizmay aytib turadigan haqiqiy ishonchli xodimlaridan edi. Ko'proq Xadicha onamiz biror bir erkaklarni tijorat karvoniga boshliq qilib yuborayotganda Maysarani qo'shib yuborardi.
Maysarani asosiy ishi tijoratlarga aralashish emas, balki o'sha karvon boshini xiyonat qildimi, qilmadimi, matolar qancha puldan sotildi-yu, qancha foyda bo'ldi, hammasini hisob-kitobini olib borardilar-da, va bo'lgan voqealarni hammasini hojasiga aytib berardilar. Karvon tayyorlanib, safarga Muhammad Amindek ulug' bir zot karvon boshi bo'lib turgan bir pallada Xadicha onamiz xizmatkorlari Maysarani chaqirdi. Maysara doimgidek hozir menga Xadicha onamiz narx-navolarga hushyor bo'lishlik, ehtimol tijoriy boshqa masalalarni ham aytar deb umid qilgan edi, lekin nimagadir boshqacharoq topshiriq aytildi. Maysarani bir chekiga oldida, "Maysara, sen hech narsa bilan ishing bo'lmasin. Faqatgina karvonimni kuzatib ketayotgan mana shu yigitni kuzatasan. Har bir bo'lgan ishini menga yetkazasan," dedi. Maysara o'zi doim ham shunday qilardi-ku, lekin narx, navo, tijorat haqida gapirmadilar, balki shaxsni o'rganish haqida topshiriq berdilar. Maysara yo'lga chiqdi, birgalashib bular payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning birinchi tijoriy safari bo'ldi. Ha azizlar, Muhammad sallallohu alayhi vasallam, go'zal payg'ambarimiz, suyukli habibimiz yoshligidan o'zlarining rizqlarini peshona teri bilan topib yegan zot edilar. Undan avvalroq qo'y boqardilar, cho'ponlik qilardilar, mehnat qilardilar. Endi esa tijoratda o'zini sinab turibdilar. Vuqor bilan Allohga tavakkal qilgan holda safarga otlandilar. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Maysara bilan Shomga chiqdilar. Amakilari Abu Tolib, bilasizlarki, yoshlik chog'ida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni xuddi shu safarga olib chiqqan edilar. Ayni mana shu yo'ldan o'tgan edilar. Bu yo'lda ketayotganlarida yo'lda uchragan nasroniy rohib amakilari Abu Tolibga, "Mana bu go'dak yetim bolani ehtiyot qilishlik, uni muhofaza qilishlik, agar g'animlar, dushmanlar, yahudiylar bilib qolsa, bolaga zarar yetkazishi mumkinligi to'g'risida xabar bergan." Amakisi mana shu gapni doim yodida saqlab yurar ekan, yo'lga chiqishdan oldin butun karvonda ketayotgan xizmatchilari hammasiga jiyanlari Muhammad sallallohu alayhi vasallamni muhofaza qilish, ehtiyot qilish, parvarish qilishni iltimos qilib, ularga topshiriq qilib aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Maysara birgalikda Shom sharifga qarab yo'lga otlandilar. Ular Shomga yetib bordilar, tijoratlari go'zal holatda ado bo'ldi. Shu qadar chiroyli, barokatli savdolar bo'ldi. Maysara haqiqatda ham bu zotni har bir qadamini ko'rar, har bir qadamini tekshirar, har bir so'zlariga e'tibor berar, har bir xatti-harakatini yodida saqlab turar edi. Qaytib keldilar, nihoyatda tijorat barakali bo'ldi. Shu qadar barokatli bo'ldiki, boshqa biror safar bunday darajada tijorat baraka qilmagan edi. Kelganlaridan keyin haligi Maysara payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Marriz Zahronga yetib kelganlarida aytdiki, "Ruxsat bersangiz men ertaroq borib bu tijoratimizda barakasini, tijoratimizdagi yutuqlarimizni o'zimni xojamga Xadicha onamizga borib aytib tursam," dedilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam, "Mayli, avvalroq borgin," dedi. Maysara avvalroq yetib keldi. Xadicha onamiz uyda o'tirardilar. Oldilariga kirib aytdilarki, "Biz keldik, tijorat bundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi," deb gapirdilar. Xadicha onamiz quloq solib turar ekan Maysaraga qarab, "Men aytgan ishlar nima bo'ldi? Nimani ko'rding?" dedi. Shunda Maysara, "Ey Xadicha binti Huvaylid, men ko'rgan narsani aytsam birov ishonmaydi da," dedi. "Sen aytgin, nima ko'rding?" "Men ishonaman," dedi. "Bilasizmi, siz menga mana bu odamni yaxshiroq kuzat deganingizdan boshlab ko'zimni uzmadim. Biz karvon bilan Shomga chiqdik. Yo'lda ketayotib qarasam, juda qattiq issiq. Bizni tepamizda doimiy bir bulut soya qilib ketayotganini ko'rdim," dedi. Bu odam nihoyatda bosiq, hech kim bilan janjallashmaydigan, nihoyatda insonparvar, ajoyib fazilatli zot ekanlar. Ustilarda ketayotgan bulutni men kuzatib bordim. Hattoki bir yo'lga yetganimizda hammamiz taniydigan yo'lda bir Nesturo degan rohib bor," dedilar. "Men rohib bilan bir masalada gaplashmoqchi bo'lib uni oldiga bordim. Ayni o'sha paytda bizning karvon boshimiz Muhammad Amin sallallohu alayhi vasallam bir daraxt tagida o'tirar edi. Men Nesturoni oldiga bordim, ya'ni bu nasroniy rohibi edi. U menga qarab, "Ey Maysara," dedilar. "Qona bu daraxtni tagida o'tirgan kim?" deb so'radi. U ko'zini daraxtdan uzmasdi. "Men orqamga qaradim," dedi Maysara. Qarasam daraxti tagida karvon boshimiz, bizning tijoriy rahbarimiz, siz ishonch bildirgan Muhammad Amin sallallohu alayhi vasallam o'tirardilar. Shunda men, "Bu bizning karvon boshimiz Muhammad," deb aytdim, dedilar. Shunda Nesturo bir oz qarab turdi-da, "Allohga qasamki, bu oxir zamon payg'ambari," deb yubordi. So'ng menga qarab, "Bu kishining ko'zida qizilligi bormi?" dedilar.
Hay ko'zlarini bir chekalarida qizillik alomatlari ko'rinib turadi. Hech qachon ketmaydi dedi. Shunda u kishi Allohga qasamki bu odam oxir zamon payg'ambari. Qaniydi u odam zohir bo'lganda men yonida tursamidim dedi. Men buni gapiga tushunmadim dedi Maysara. O'sha paytda daraxt u zot o'tirgan tomonga o'zini shoqini pasaytirib soya berib turardi. Buni ko'rgan Maysara ajablangan ekan. Hattoki ular o'sha eng mashhur bo'lgan Busro degan bozoriga kirib bordilar. Busro bozorida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda aytayaptilarki, Maysara juda ko'p tijoratlarni qilib turuvdilar, bir odam keldi. Kelib bir savdo haqida tortishib qoldilar. Shunda haligi odam, agar bu tijoratdagi gapirayotgan gaplaringiz rost bo'lsa, unda Lot va Uzzoga qasam iching dedi. Shunda u Muhammad sollallohu alayhi vasallam, men Lotga ham, Uzzoga ham hech qachon qasam ichmaganman va uni nomini tilimga ham olmaganman deb burilib qaytib ketganini ko'rdim dedi. Mana shu gapni aytganda Xadicha onamiz beixtiyor o'tirib qoldilar. Chunki bu gaplar hammalari amaki vachchasi Varaqa ibn Nafaldan eshitgan xabarlar edi. Amaki vachchasi ayni shu gaplarni gapirgan edi. Oxir zamon payg'ambari bo'ladigan insonni boshida bulutlar soya qilishligi yo'q, daraxtlar engashib salom berib soya qilib turishligi yo'q, hech qachon butu sanamlarga qasam ichmasligi va yolg'on gapirmasligi va boshqa sifatlarini hammasini amakisidan qanday eshitgan bo'lsa, Maysara og'zidan ham mana shunday eshitishlikka musharraf bo'ldilar. So'ng Maysaraga ruxsat berdi. Va shu kundan e'tiboran Xadicha onamiz juda ham o'ylanib qoldilar. Qaytib kelganlarda tijoratni barakasini ko'rib, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning omonatdorligi va u zotni ajoyib nigohlarini ko'rgan Xadicha onamiz yanada parishon bo'lib qoldilar. Teran fikrli, zirak aqllik bu ayol o'zi bir necha kundan beri kutayotgan tushida quyosh bo'lib kirgan zot ayni mana shu Muhammad ibn Abdulloh ekanligiga amin bo'ldilar. Shundan keyin bu zotga turmushga chiqish chorasini izlay boshladilar. Lekin qandoq qilib turmushga chiqadi? O'zingiz o'ylang, yoshlari katta bo'lib qolgan, 40 yoshga kirgan. To'g'ri, ba'zi tarixchilar hattoki bundan yosh ham deganlari bor ekan azizlar. Hammasi 40 yosh deb aytganlari emas ekan. Ba'zi bir tarixchilarning kitoblarini ko'rganimizda Xadicha onamizni 40 yoshdan yosh bo'lganliklarini ham aytayaptilar. Lekin biz ko'p tarixlarda 40 deb o'rganganmiz, bu hijriy sana bilan hisoblaganda 40 yosh deb aytayaptilar. Xadicha onamiz hayron bo'ldilar. Qanday qiladi? Axir Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'sha mahalda 25 yoshga kirgan navqiron yigit bo'lsalar, atrofda qancha insonlar bu zotni turmush o'rtog'i bo'lishlik orzusida, qancha ayollar yashayotgan bo'lsa, qancha insonlar kuyov qilish orzusida turgan bo'lsa, qanday qilarkilar Xadicha onamiz? Mana shu o'y bir qancha kun Xadicha onamizni o'ylantirib yurdi va o'zini dugonasi bo'lgan Nafisa ismli ayolga bu sirini ochdilar. Nafisaga iltimos qildi. Men Muhammad amin sallallohu alayhi vasallamga turmush o'rtoq bo'lmoqchiman. Qanday qilsak bo'ladi dedi. Nafisa ancha zirak, shaddod ayol edilar. Bu masalani men hal qilaman dedi va Muhammad sallallohu alayhi vasallamni izlab ko'chaga chiqdilar. Bir joyda bu zot kelyotdilar. Nafisa oldilariga chiqdilarda, "Ey Muhammad ibn Abdulloh" dedi. To'xtatdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ularni oldilariga kelib, sizni uylanishlikdan nima to'xtatyapti deb birdan savol berdi. Ya'ni go'zal bo'lsangiz, chiroyli bo'lsangiz, hamma yo'g'ingiz joyida bo'lsa, nasli nasabli zot bo'lsangiz, shunda Muhammad amin laqablik bo'lib ulgurgan bu zot qo'limda moli dunyoyim yo'q dedi. Qanday qilib uylanaman dedi. Shunda sizni moli dunyo bilan ham ta'minlasa va sizga o'z muhabbatini izhor qilsa va sizga sadoqatlik jufti halol bo'lishlikka loyiq bo'lsa, o'zi hamma qavmini ichida obro'li va izzatli bo'lsa, nasli nasabi toza bo'lsa-yu, mana shunday ayol sizga turmushga chiqaman desa, rozi bo'larmidingiz dedilar. Hayron bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam, "Bu ayol kim ekan?" dedi. "Bu Xadicha binti Huvaylid" dedilar. Bu gapdan hayron bo'ldilar payg'ambarimiz alayhisalom. "Xo'p, roziman desam, bu ishni qandoq qilamiz?" dedi. "Oyog'ini menga qo'yib bering" dedilar. "Bu mana ishim" dedi-da Nafisa qaytib ketdilar. Va Xadicha onamizga bu gapni yetkizdilar. Xadicha onamiz bundan xursand bo'ldilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni chaqirtirib kelishlikka amr qildi. Ikkalalari ko'rishdilar. Yuzlari lov-lov yongan, qalblari titragan bu ayol Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nima uchun turmushga chiqayotganini hatto o'ziga ham ayta olmayaptilar. Sizni men oxir zamon payg'ambari deb gumon qilyapman deb ham ayta olmayaptilar. Chunki bu amakilari tomonidan eshitilgan sirli va qolaversa hech kim bilmaydigan bir voqelik edi xolos.
Şunun için sizne rastgeyliğiniz, sizne acayip husnu hulkliğiniz, yetimparvarlığiniz ve güzel faziletleriniz için özümünü sizge bahşide kılmakçımın degen geplerini ettiler halas. Şundan kigen bu haber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'nin amekleri Abu Talib'ke yetib bordi ve başka kavmi karındaşlar hem bundan haberdar buldular ve Hadice anamızın özleri tomonidan amekleri Varaqay bin Nafal ve yine başka karındaşları hammasi haberdar bulup endi bular nikah marasimlerine tayyorgarlik ko'ra başladılar. Bu ise azizler Allah takdir kılgan. Ahir zaman Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de özler üçün namuna buladığın en birinci ailesi Hadice anamız bilen yenge aile kuruluşdaki tarihi vakıya idi. Hadice anamızın arzuları, Kabe aldığında kılgın duaları müstecab bulgen idi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وبيغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم منا شندي güzel aile kuruşlikke karar kıldılar üylerige birkaç mihmallarını çakırıp güzel bir toy ham tashkil kıldılar O'sha kuni Hadija binti Huvaylid radhiyallohu anhoning uyiga Bani Hoshimning kattalaridan anchagina odam hozir bo'lgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tomonidan qancha ulug'lar, amakilari Abu Talib, Hamza radhiyallohu anhu, Abbos radhiyallohu anhu, u kishining yana bir qancha birodarlaridan, og'aynilaridan Abu Bakr, Ammor ibn Yosir va boshqalar hammalari kelgan edilar. Hadice binti Huvaylid onamız tomonidan amakisining o'g'li Varaqa ibn Nafal, akasining o'g'li Hakim ibn Hizom va yana bir qancha qarindoshlari kelib to'plandilar. Erkaklar bilan birga bir necha ayollar ham keldilar, jumladan Sofiya binti Abdul Muttolib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ammalari ham keldilar, hamda yana bir ammalari Otika ammalari ham birga bo'ldilar. Va to'y hammaga namuna bo'ladigan, havas qiladigan holatda bo'ldi. Shu payt Abu Talib xutba qildilar. Arablarning odati bo'yicha kelin va kuyov tomon o'zlarini fikrlarini bildirib, ikki nikohga hammalari bir ovozdan rozi ekanliklarini kuyovni nomidan va kelin nomidan gapirardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tomonlaridan amakilari Abu Talib turdilar. Albatta Abu Talib bugun juda quvonchga to'lgan edi. O'zi orzu qilgandek oila bo'layotganidan Yani Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem en yakşı seyyide bo'lgan ayolga uylanayotganidan mamnun edilar. Shuning uchun ham ortaga chiqib guldiros ovoz bilan hammani o'ziga qaratib ajib bir xutba qildilar. Hamma quloq solib turibdi. Abu Talib shunday dedilar. Bizning Ibrohimning zurriyotidan, Ismoilning ziroatidan, Ma'danning aslidan, Muzarning unsuridan qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. U zot bizni o'z baytining xazinadori, haramining siyosatdori qildi. U zot bizga hijobli baytni, omonli haramni berdi va bizlarni odamlar ustidan hokim qildi. Ushbu baxtolardan keyin shuni bildirib ma'lum qilamanki, mening qardoshim bo'lgan, ukam bo'lgan Abdullohning o'g'li Muhammad sallallohu alayhi va sallam qaysi bir odam bilan uni o'lchoviga qo'yilsa, albatta u o'zgalardan yaxshiligida ham, fazilatida ham, sharafida ham, aqlida ham, ulug'ligida ham ustun keladi dedilar. Ya'ni jiyanlari Muhammad alayhisolamni maqtayaptilar. Agar moli oz bo'lsa, albatta mol bu soya kabi o'tkinchi narsadir, to'skuvchi bir narsadir, qaytarib olinadigan qarzdir. Muhammadning qarobatini o'zingiz yaxshi bilasiz. U Hadija binti Huvaylidga sovchilik qildi. Unga mahriga meni molimdan ertasi uy kechib bo'lib 12 yarim o'qiya tilla berdi. Allohga qasamki bundan so'ng uning ishi ulug' bo'lar va shani buyuk bo'lar dedi. Abu Talib xutbasini tamomladi. Hamma yo'q sukunat bo'ldi. Aytilgan gaplarning ichida zarracha shubha yo'q edi. Haqiqatda ham, sharafda ham, aqlda ham, zakovatda ham, hamma narsada mana shu Muhammad Amin alayhi salomdan ustunroq biror kishi yo'q edi. Hech bir inson Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga biror bir kishini tenglashtira olmasdi. Faqatgina moli davlat kam edi. Shuning uchun amakilari alohida ta'kidlab aytdilar. Mol nima bu? Bir soya kabidir. Kelib ketadigan narsa, Alloh tomonidan berilgan qarz, xohlasa olib qo'yadi. Buni hech qanday ahamiyati yo'q degan gaplarni gapirdilar. Bu gapdan juda ham ta'sirlangan Hadija radhiyallohu anha onamizning amakivachchalari Varaqa ibn Nafal ham o'rnidan turdilar.
bu kişi ham viqor bilan sokinlik bilan xutba qildilar. Bizni siz aytib o'tgandek qilib qo'ygan, siz sanab o'tganlaridan afzalroq Allohga hamd bo'lsin. Biz arablarning ulug'lari va rahbarlarimiz. Sizlar bu narsalarga ahlsizlar. Sizlarning fazlingizni biror urug' inkor qilmaydi. Odamlardan birortasi sizlarning faxringiz va sharafingizni rad etmaydi. Biz sizlarni arqoningiz va sharafingizga bog'lanishga rag'bat qildik. Ey Quraysh jamoasi, menga guvoh bo'linglar. Men jiyanim Hadicha binti Huvaylidni Muhammad ibn Abdullohga 400 dinar mahr evaziga nikohlashga rozi bo'ldim, deb sukut saqladilar. Shunda Abu Talib, men kelinni amakisi ham senga sherik bo'lishni istardim, dedilar. Shunda Hadicha binti Huvaylidni amakisi o'rnidan turib, menga guvoh bo'linglar, ey Quraysh jamoasi, men Muhammad ibn Abdullohga Hadicha binti Huvaylidni nikohlab berdim, deb u kishi ham ovoz chiqardilar. Xullas, mana shu joyda hammalari o'zlarini rozi ekanliklarini bildirdilar. Ajib bir to'y bo'ldi. Shu kundan Hadicha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ushbu uyda yangi oilani boshladilar. Abu Talib amakilari nikohdan behad xursand bo'lgan edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib duo qildilar. Bizdan g'amni ketkazgan, qayg'uni daf qilgan Allohga hamd bo'lsin, dedilar. Chunki bu katta sharaf edi. Sharaflik bir oila barpo bo'lgan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 25 yoshga kirganda qilgan to'ylari edi. Bu to'yda tuyalar so'yildi. Mana shunday xursandchiliklar bo'ldi. Hatto tarix kitoblarida aytilishicha, o'sha kuni Hadicha binti Huvaylidni joriyalari duf doiralar cholib, ayollar uchun ichkarida o'yinlar ham qilib berishdi. Qo'yingki, hamma orzu qilgandek go'zal bir to'y tashkil bo'ldi. To'ydan keyin saodat to'la oilaviy turmush boshlandi. Butun insoniyatga namuna bo'ladigan, siz biz hozir ham eslaydigan go'zal bir oila barpo bo'ldi. Hadicha onamiz butun fikrini, zehnini, butun xayolini faqatgina o'z turmush o'rtog'i bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga bag'ishida qilishlikka qaror qildilar. Hadicha onamizning qalbidagi ezgu niyatlarini, orzularini hech kim bilmasdi sizlar. Amaki vachalari Varaqa ibn Nafaldan eshitgan va tushlarida uyga quyosh bo'lib kirgan zot ayni mana shu Muhammad alayhisalom ekanligiga qalbining tub-tubidan ishonardilar. Va har kuni yashash davrida bir kuni mana shu xabarni aytib qolarmikinlar, qachon u xabarni eshitar kimman degan orzular yashardilar. Hadicha onamiz juda ham badavlat bo'lishlariga qaramasdan o'zlarini turmush o'rtoqlari Muhammad alayhisalom oldida hech qachon katta tutmasdilar. Balki bor butuni, bor molini hammasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga egalik qilish huquqini bergan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham mana shunga yarasha go'zal xulqlari bilan namuna bo'ldilar. Hadicha onamizni avvalgi turmushidan bitta o'g'illari bordi, uni ismi Hind edi. Mana shu Hind bu xonadonda yashadi. Lekin Hind bu xonadondagi yangi kelgan uning otasi deb atilayotgan Muhammad sallallohu alayhi vasallamni shu qadar yaxshi ko'rib qoldiki, payg'ambarimiz alayhi salom bu o'g'illariga o'z otadek munosabat bildirdi. Rasulimiz alayhi salatu vasallam esa o'zlari bilan birga xuddi onasidek bo'lib qolgan. Bir paytlar otasi Abdullohning xizmatini qilgan, keyinchalik onalari Amina onamizning xizmatini qilgan, barcha zahmat va istamlarda sherik bo'lgan Ummu Aymana degan joriyani ham birga olib keldilar. Bu cho'ri ayol payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yoshligidan katta qilgan edi. Uning haqiqiy ismi Baraka Habashiya edi. U payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni tug'ilib to payg'ambar bo'lguncha bo'lgan hayotlariga guvoh bo'lgan ayollardan biri edi. Hattoki onalardan ayrilgan mahalda ham yosh go'dak bo'la turib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ko'zlaridan oqqan yoshlarni ko'rgan bu ayol vujudlari bilan titrab, qani endi mana shu yetim bola vaqtiki kelib butun dunyolarga sayyid bo'ladi deb orzu qilib, baxti saodatga sherik bo'lishlikni Allohdan so'ragan bo'lsa ajab emas. Mana shuning uchunmi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qayg'ularida ham xursandchiliklarida ham sherik bo'lgan Ummu Aymanani Hadicha onamizning uyiga birga olib keldilar. Hech kim bunga to'sqinlik qilmadi. Balki Hadicha onamizning uylarida Ummu Aymana yana ham rohatlanib yashadilar. Shunday qilib azizlar, Hadicha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning baxtli, saodatli kunlari o'tib borar edi. Bismillahirrohmanirrohim. Kunlar o'tib, Allohning marhamati bilan azizlar, Hadicha onamiz oilasiga katta quvonch kirib bordi. Qanday quvonch deysizmi?
har qanday oilaga quvonch bag'ishlaydigan, har qanday ota eshitganda beixtiyor ko'ziga quvonch yoshi keladigan xabar keldi. Hadija onamiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga o'zlarini og'ir oyoq bo'lib qolganliklarini xabarini berdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom juda xursand bo'lib ketgan edilar. Allohning marhamati bilan Hadija onamiz Alloh belgilagan taqdircha homilador bo'lib yurdilar-da, keyin bir o'g'il ko'rdilar. O'g'illariga yaxshi niyatlar ila Qosim deb ism qo'ydilar. Lekin o'zingiz shohidi bo'lgansiz. Biz tasadduq ya Rasululloh suhbatlarini o'tkazganimizda payg'ambarimiz alayhisolat va sallamni qancha qiyinchilik va zahmat sinovlariga uchraganligini bilgan edingiz. Mana shu sinovlar payg'ambarimiz alayhisolat va sallamga hatto payg'ambar bo'lmasdan turib ham izma-iz yurgan edi. Kechagina xursand bo'lgan Qosim deb ism qo'ygan bu o'g'illari hech qancha yashamasdan olamdan o'tib qoldilar. Lekin sabr bardoshlik, erta onasidan ayrilgan, otasini ko'rmagan, qancha qiyinchilik va zahmatlarga chidagan bu zot bu musibati ham Allohdan yengilligini so'rab sabr qildilar. Hadija onamizni yupatdilar. Alloh azza va jalla tez kunda ularga yana bir homiladorlik yangiligini berdi. Yana xonadonga nur to'lib ketdi, yana xonadonda baxt va saodat bo'lib ketdi, quvonchlar ichida qoldilar va Alloh yana bir o'g'il berdi. Payg'ambarimiz alayhi salom yana o'g'il ko'rdilar, juda xursand bo'ldilar va unga Abdulloh deb ism qo'ydilar. Ammo taqdir bu xursandchilik ham uzoqqa bormadi. Bu o'g'illari ham olamdan o'tib qoldi. Qayg'u, alam ustida qoldilar. Ikkita go'dak o'g'lidan ayrildi. Qarangki, bu Hadija onamiz uchun ham, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uchun ham o'ta og'ir edi. Lekin sabr qildilar. Hech qachon besabrlik qilmadilar va tez kunda ularga Alloh taolo go'zar bir qiz ato qildi. Qiziga Zaynab deb ism qo'ydilar. O'zlariga o'xshagan go'zal bir qiz ko'rganligidan payg'ambarimiz alayhisolam xursand bo'lib turgan edilar. Oradan yana ozgina muddat o'tib Alloh yana bir go'zal qiz ato qildi. Bu qizlariga Ruqayya deb ism qo'ydilar. Opa singil payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning uylarida egizakdek bo'lib katta bo'lardilar. Lekin Hadija onamiz bir oz qalbida xafalik bo'ldi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita o'g'illari olamdan o'tib qoldi. Arablarda katta baho o'g'ilga berilardi. O'g'li bo'lmaslik ular uchun juda musibat edi. Shuning uchun qanday qilib ko'ngillarini ovlashni bilmadilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga o'zlarini qulini Zaydni yetalab keldilar. Aytdilarki, mana shu Zayd menga go'dakligida kelgan bolamdek bo'lib qolgan, shuni sizga beray dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Zaydni qo'liga oldi va Zaydga shu qadar bog'lanib qoldiki, uni yaxshi ko'rganligidan hatto bu go'dak bolani yetalab olib chiqib Ka'ba oldida odamlarga e'lon qildilar. Odamlar guvoh bo'ling, Zayd bugundan o'g'limdir. Men undan meros olaman, u mendan meros olishga haqlidir deb yubordilar. Lekin kunlar o'tib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni Zayd o'g'li emasligini va u uning xizmatkori ekanligini keyinchalik payg'ambar bo'lganlarda Alloh bu narsadan qaytargan edilar. Ungacha esa Zaydni go'yo o'g'ildek ko'rdi. Zayd ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni otasidek qabul qildi. Hatto asrab olingan bu qulni ota-onasi kelib olib ketamiz deganda ham ketmasdan o'zining xo'jayini bo'lgan o'ziga ota deb qabul qilgan Muhammad alayhisalom bilan qolishligini ixtiyor qilgan edi. Ehtimol mana shu ishi bilan Hadija onamiz bir oz bo'lsa-da ikkita o'g'lidan ayrilgan jufti halolini ko'ngillarini olishlikka harakat qilgandirlar. Kunlar o'tib borar, hayot o'zini izida davom etar. Oila ishlarini payg'ambarimiz alayhisalom boshqarar, Hadija onamiz esa har kuni turmush o'rtog'ining xizmatlarini qilardi va qalbida doimo amakilardan eshitgan yangiligu tushlarining ta'biriyu Ka'ba oldida yig'lab duo qilgan oxir zamon payg'ambari degan xabarini jufti haloldan eshitishlik va oxir zamon payg'ambarini jufti halolisan degan yangilikni eshitishlikka intizor bo'lib yashardilar. Bu orada ular yana bir qiz ko'rdilar. Bu qizlariga Ummu Gulsum deb ism qo'ydilar. Oradan hech qancha o'tmasdan siz bilan bizga eng suyukli bo'lgan doimo ismlarini eslaganimizda beixtiyor egizak farzandlari Hasan va Husayn radhiyallohu anhumoni eslatadigan ayollarimizning sayyidasi, jannat ayollarining sayyidasi bo'lgan Fatima onamiz ham dunyoga keldilar. Shunday qilib Hadija binti Huvaylid radhiyallohu anha va Muhammad alayhi salom birgalikda oila qurganlarida 4 ta qiz ko'rdilar. O'g'il ko'rolmadilar. Buni hikmatini faqatgina Allohning o'zi bilguvchidir. Nega o'g'il bermadi? Buni faqat Alloh biladi azizlar.
ehtimol ki avvalgi payg'ambarlarning o'g'illari o'zlariga meros bo'lib qolganliklari, payg'ambarlikni davom ettirganliklari, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oxiri zamon payg'ambari bo'lganligi uchun Alloh azza va jalla rasulimizga o'g'il berishlikni lozim topmadi. Vallohu a'lam. Buni haqiqatini faqatgina Allohning o'zi biladi. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom biror marta nima uchun menda 4ta qiz, nega o'g'il yo'q degan gapni gapirmaganlar. Allohni bu ne'matlarga shukrona qilib, to'rala qizlarni ham biridan birini yaxshi ko'rib, ularni izzat ikrom qilib, ular uchun hamma sharoitni yaratib, Hadicha onamiz bilan birgalikda ularni baxt va saodati uchun birga harakat qilardilar. Kunlar o'tib borardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 40 yoshga kirdilar. Va siz bilan biz bilgan tarixiy voqea ro'y bera boshladi. O'sha yillarda Rasulimiz alayhisolatu vasallam tez-tez uzlatga chiqadigan bo'lib qoldilar. Tushlar ko'radigan bo'lib qoldi. Nima tush ko'rsa o'ngida bo'ladigan bo'lib qoldi. Hayron bo'lardilar. Men nima tush ko'rsam o'ngimda bo'layapti deb Hadicha onamizga aytardilar. Hatto oxirgi paytda Xiro g'origa chiqib tahannus ibodatini qiladigan bo'ldilar. Ya'ni butun dunyoni ishlardan uzlatga chiqardilar. Hamma narsani unutib Bobolari Ibrohim Halilullohni dini bilan e'tiqodida yolg'iz Allohni o'ziga sig'inar va butun vujudini tafakkurga, tadabburga qaratardilar. Ba'zan uzoq kunlar u yerda qolib qolardilar, uylariga kelardilar, Hadicha onamizdan ba'zi yemish narsalarni olib yana chiqib ketardilar. Mana shunday qilib yurgan bir paytlarda, ayni mana shu Xiro g'orida turganlarda Ramazoni Sharif oyida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga buyuk payg'ambarlik vazifasi topshirildi. Yer yuzini nurga to'ldirib Qur'oni Karimdagi birinchi oyat Astaizu billah iqro bismi robbikallazi xalq oyati nozil bo'ldi. Sizni yaratgan Robbingiz nomi ila o'qing degan topshiriq keldi. Va mana shun bilan payg'ambarimiz alayhi salomni payg'ambar bo'lganliklarini xabari keldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlari nihoyatda ta'sirlanib ketdilar. Kutmagan narsa bo'ldi. Chunki g'orda turganda birdan Jabroil amin alayhi salomdek buyuk farishtani ovozini eshitishlari, o'qi degan gapni eshitganda o'zlari hayron bo'lib, analastu biqori, men o'qishni bilmayman deganlarida Jabroil alayhisalom mahkam bag'rlariga bosib, butun dunyoning ilmini bu zotga kirgizib va oxiri zamon payg'ambari bo'lgan xabarini berganlardan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam shoshilganicha qo'rquv ila g'ordan uyga qaytdilar. Ha, uyga suyuklik mahbubasi zavjasi Hadicha onamizning uylariga shoshildilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسول مز عليه الصلاة والسلام إلك وحينا قبول قلار إكان وزلرنا شيء المستن يقرقن لرچة حجر لرگة سعادت أوي لرگة باردلر برنچي بولي پيغمبرمز عليه الصلاة والسلام نه حديث وانامز قرش آلدلر رسول مز عليه الصلاة والسلام رنگلر آقارگن vujudlari titragan holda kirar ekan eshigidan kirib oq zammiluni zammiluni ya'ni meni o'rab qo'yinglar deyardilar. Hayratlanib qolgan Hadicha onamiz hech qachon payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni bu holda ko'rmaganliklaridan o'zlari ham hayajonlanib ketdilar. Va rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rpaga o'rab qo'ydilar. Bir oz rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlariga kelganlardan keyin bo'lgan voqeani aytib berdilar. G'orda turganlarida oldiga Jabroil alayhissalom kelganliklarini va u zotga o'qi degan hukmda aytganini aytdilar. So'ngra Hadicha onamizni oldilarida turib, "Men bu holatdan qo'rqib ketdim. Menga biror bir narsa yomonlik bo'lmasmikin deb qo'rqdim" dedilar. Shunda Hadicha onamiz mehri ila Rasulimiz alayhissalot va salamga termalar ekan, u zotga qarab, "Undoq emas ya Rasululloh" dedilar. "Undoq emas. Allohga qasamki, Alloh sizni hech qachon sharmanda qilmaydi. Siz siylara ham qiladigan zotsiz. Siz zaiflarga yordam beradigan zotsiz. Siz odamlar qilmagan yaxshiliklarni qilasiz. Siz mehmon do'stsiz. Mehmonni ham hurmat qilib unga doimo ziyofat qilasiz. Biror bir kishi falokatga uchrab qolsa, birinchilardan bo'lib unga yordam berasiz. Shunday ekan, Alloh sizni hech qachon sharmanda qilib qo'ymaydi" dedilar. Bir oz tinchlantirdilar. "Ha azizlar, umr yo'ldosh har qanaqa holatda o'zini jufti haloliga yordamchi yelkadosh bo'lish kerak. Shuning uchun ham umr yo'ldosh. Bu umr, bu hayot ba'zan imtihonlarga uchraymiz. Shodligimizda ham yonimizda turib xursand bo'ladigan,
qayg'uga botganimizda qayg'uyimizni aritib bizga tasalli beradigan, musibat yetganda boshimizni silab bizga sabr qanoat so'raydigan bizning umr yo'ldoshlarimiz bo'lmoqligi siz aziza opa singillarimiz jufti halollaringizga shunday bo'lmoqligingiz lozim. Toki Hadicha onamizdan o'rnak olar ekanmiz, Hadicha onamizni mana bu harakatlarini ham o'rganib boring. Hadicha onamiz turmush o'rtog'ini qanchalik darajada yuksaklarga ko'tarib, hech qachon Alloh sizni sharmanda qilmaydi deyaptilar. Holbuki azizlar, Hadicha onamiz 15 yil qarayib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni muborak og'izlardan ayni mana shu xabarni kutib yashagan edilar. Axir nima uchun turmushga chiquvdilar? Nega amakilardan eshitgan bashorat, nega tushlarda ko'rgan ajib bir ta'billari, Ka'bani oldi qilgan duolari, oxir zamon payg'ambari keladi degan xabarni eshitib qalblari titraganlari va o'z xizmatkori Maysaradan o'z otni hamma sifatlarini va payg'ambarlikka xos va mos ekanliklarini bilib turmushga chiqqan bu ayol 15 yil mobaynida biror marta sizni men shuning uchun kuyovlikka tanladim demaganlar. Balki faqat kutganlar. Kutganlar intizorlik ila kutganlar. Bugun mana shu kutgan xabarini, mujdasini eshitdilar. Eshitgan zahoti yupatdilarda Rasulimiz alayhissalotu vasallam yuring, men sizni bir joyga olib boraman deb o'zlarini amakilari Varaqa ibn Nafalni oldiga olib bordilar. Varaqa ibn Nafal avval ham Hadicha onamiz ko'rgan tushlarini seni uyinga quyosh Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kiradilar. Oxiri zamon payg'ambarining jufti haloli bo'lasan degan ta'vilni bergan edilar. U mahalda Varaqa ibn Nafl ancha keksayib qolgan, hatto ko'zi ko'r bo'lib qolgan edi. Hadicha onamiz yetalab bordilar va bo'lgan voqeani aytib berdilar. Varaqa ibn Nafl butun bo'lgan tafsilotlarni boshdan oxirigacha eshitar ekan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga va Hadicha onamizga qarab mujdalar bo'lsin. Sizlarga Musa alayhisalomga kelgan farishta Jabroil alayhisalom kelibdi. Albatta bu siz uchun katta Allohning marhamatidir. Siz oxiri zamon payg'ambari bo'ldingiz. Musa alayhisalomga va Iso alayhisalomga nozil qilingan narsa sizga ham nozil qilinibdi. Ey afsus. Qani endi seni qavming haydab chiqarganda baquvvat bo'lsam edi. Qani endi tirik bo'lsam edi deb yubordilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom hayron bo'ldilar. Varaqa ibn Nafalga qarab, "Meni qavmim haydab chiqaradilarmi?" dedi. "Ha, qaysi bir kishi mana shu siz keltirgan narsani keltirsangiz dushmanlikka uchragan. Musa alayhisalom ham hamma payg'ambar o'sha kuni sizni oldingizda tursam edi. Men sizni qo'limdan kelgancha himoya qilaman deb Allohdan so'rayman" dedi. Lekin Varaqa ibn Nafal bu kunlarda Rasulimiz alayhisalom qiynalgan kunlarida yonida bo'la olmagan edi. Ayni o'sha vaqtda insoniyatni o'z qo'li bilan yaratib, uni go'dakligidan turli sarkashliklari, injiqliklariga va xatoi va adashlariga qaramay payg'ambarlar yuborib, kitoblar nozil qilib tarbiyalab kelayotgan Alloh azza va jalla unga eng oxirgi payg'ambarini yuborishligi, eng so'nggi kitobni nozil qilinishi va eng so'nggi mukammal va doimiy shariatni joriy qilishini iroda etgan payt yetib kelgan edi. Oxir zamon payg'ambarining kelish vaqti boshlangan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam eng qiyin mahalga to'g'ri keldi azizlar. Chunki hamma jaholat botqog'iga botib bo'lgan, avvalgi payg'ambarning yo'lidan ketuvchilar yo'llardan chiqib ketgan, zalolatda turgan bir paytda jaholat ichida turgan odamlarga nurni olib kirish qiyin. Chunki odam doimiy qorong'ulikda turgan mahalda birdan unga bir yorug'lik bo'lsa ko'zlari buni ko'tara olmay yumilib qoladi. Rasulimiz ham alayhisolatu vasallam ayni mana shunday nur bo'lib jahollar ichiga keldi. Va ularning yumilgan ko'zlarini ochishlik va bu nurga o'rgatishlik uchun butun hayotlarini shunga fido qildilar. Albatta bu ishda siz bilan biz hayotini o'rganayotgan Tabarruk onamiz Hadicha binti Huvaylid radhiyallohu anha bunga yelkadosh bo'ldilar. Hadicha onamiz ushbu xabarni eshitar ekanlar birinchi bo'lib iymon keltirdilar. Butun tarixchilar, butun o'tgan ulamolar ittifoq qilib aytadilarki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan birinchi bo'lib islomni qabul qilgan, birinchi bo'lib mu'mina bo'lishlik baxtiga musharrafa bo'lgan zot bu Hadicha onamiz ekanlar. Bunga hamma ittifoq qildi. Hadicha onamiz qanday ham baxtli ayol edilar azizlar. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan vahiy kelgan xabarini eshitishlari birinchi mu'mina, birinchi muslima, birinchi sahobiya bo'ldilar. Dunyoda islom ilk kelgan mahalda
ikkita musulmondan boshqa hech kim bo'lmadi. Bu birlari Muhammad sallallohu alayhi va sallam, birlari esa Xadija onamiz edilar. Shuning uchun ham keyinchalik ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bu onamizni eslar ekan, Xadija islomning yarimi edi. Dunyoda ikkimizdan boshqa hech kim musulmon emas edi. U ummatning yarimi, men esa yarimi bo'lganman deyardilar. Ummatning yarimi bo'ldilar, butun islom ummatining yarimi degan nomga loyiq bo'lgan mana shu onamizdan Allohni o'zi rozi bo'lsin. Jabrol alayhissalom Xadija onamizga Alloh haqqi azza va jallaning salomini yetkazishlik bilan u zotga va'da qilingan jannatdagi qasrlarni ham xabarini aytgan ekanlar. Xadija onamiz mana shunga loyiq bo'lib hayot kechirdilar. Biror marta uyda qiyinchilik bo'lganda Rasulimiz alayhissalotu vasallamga oshkor qilmadilar. Hattoki bilasizmi, shunday qiyinchiliklarni boshdan o'tkazdilarki, qizlari Ruqayya onamizni Hazrati Usmon radhiyallohu anhuga turmushga bergandilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan Ruqayya onamiz birgalikda yashab, islomda qiyinchiligi, zahmati, musulmonlarga berilayotgan azobdan Habashistonga ketishga majbur bo'lgan edilar. Mana shunda qizlarini o'sha joyga yuborishlikka ham Xadija onamiz rozi bo'lganlar. Qaysi ona qizini uzoq-uzoqlarga ketishini xohlaydi? O'zga yurtlarda sarson-sarkardon bo'lishligini qabul qila oladi. Lekin Xadija onamiz qabul qildilar. Qizlarini yupatdilar. Sog'inganlarda Allohga nola qilib duo qilardilar va mana shu hammasi din-diyonat uchun ekanligidan, buni orqasidan Allohdan katta savob umidida faqatgina sabr qilib turardilar. Bu qizlari u yoqqa ketganidan keyin bundan ham qiyin kunlar boshiga tusha boshladi. Quraysh kofirlari shu qadar zulmini kuchaytirdilarki, o'zaro til biriktirib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni hatto qatl qilishgacha harakat qilib ko'rdilar. Bu niyatlari amalga oshmaganlardan keyin ular hammalari bir bo'lishib mana shu Bani Hoshim va Bani Muttolib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qavmi qarindoshlari bilan savdo sotiq qilmaslikka, ular bilan quda andachilik qilmaslikka, ularga hech narsa sotmaslikka qasd qildilar. Hatto bu qarorlari yanada kuchaysin deb buni qog'ozga yozib Ka'batulloh ichiga ilib ham qo'ydilar. Og'ir kunlar boshlandi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ergashgan musulmon va muslimalar, sahobayi sahobiyalar och qoldilar. Shu qadar qiyinchilik bo'ldi. Birorta bir narsa sotib olamiz desa, ularga hech kim sotmasdi. Yeydigan narsasi yo'q edilar. Hatto go'daklar qorni ochligidan yig'laganda Makka titrardi. Xadija onamiz esa bor narsasini mana shu zaif va zaofolarga taqdim qilardilar. Ular yesin, ular o'zlarini ushasin deyardi. Shu darajada bo'ldiki, daraxtlarni ildiz va barglarini yedilar. Mana shunaqa qiyinchiliklarda ham Xadija onamiz sabr bardosh bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni himoya qilib turdilar. Qamal tugadi. Allohning madadi bilan bu narsadan qutuldi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oilasiga og'ir sinov bo'ldi. Bu Rasulimizni himoya qilib turgan, har qanaqa qiyinchilikda ham qalqon bo'lib turgan amaklari Abu Tolib olamdan o'tib qoldi. Xadija onamiz aytadilar, juda ham orzu qilgan ekanlar Abu Tolib amakilarini iymon ila ketishliklarini, mu'min bo'lishliklarini. Chunki mana shu amakilardan o'zlarini jufti haloliga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga juda ko'p yaxshiliklarini ko'rgan Xadija onamiz Abu Tolibni mana shunday iymonda sahoba bo'lib ketishligini orzu qilgan ekanlar. Lekin hidoyat Allohdan ekan. Har qancha mehr ko'rsatsalar ham, har qancha Rasulimiz alayhisolatu vasallamni sevib erkalatsalar ham, Abu Tolib iymonga kelmasdan o'tdi. Nima qilamiz endi azizlar? Hidoyat Allohdan ekandi. Bunga hech kimda chora yo'q. Xadija onamiz juda ham mahzun bo'lib qoldilar. Chunki jufti halollari mahzun edi. Xadija onamizni kulishlari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning kulishlariga bog'langan edi. Rasulimiz alayhissalom kulsa kulardilar, xursand bo'lsa xursand bo'lardilar, qayg'uga botsa qayg'uga botardilar. Mana shunday ayol edilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam amakilardan ajralib qolganligida qayg'uga botganini ko'rgan Xadija onamiz bundan-da chuqur qayg'uga botdilar. Yupatishga harakat qildilar, lekin o'zlari betob edilar. Chunki qamal Xadija onamizga qattiq ta'sir qilgan edi. O'zlari katta bo'lib qolgan, 65 yoshga kirgan, payg'ambarlik boshlanganiga 10 yil to'lgan paytlar edi. Xadija onamiz o'sha paytda kasal edilar. Ba'zi tarixchilar 3 kun, ba'zilar 2 oy deganlari ham bor ekan. Abu Tolib o'limidan keyin Xadija onamiz 3 kungina yashagan ekanlar. Xadija onamiz kasal bo'lib yotib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oldiga kirdilar. Xadija onamiz betob bo'lib yotibdilar. Lekin orzulari Alloh va'da qilgan jannatdagi qasr,
orzulari turmush o'rtog'i bo'lgan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bilan bir kuni yana jannatda bo'lishliklari. Shuning uchun Xadicha onamizning bu dunyodan ketishliklari o'zlari uchun qiyinchilik emas edi. Lekin yonlarida qayg'uga botgan turmush o'rtoqlari, ayniqsa o'zidan bir ozgina uzoqroqda o'tirib, ko'zlariga duv-duv yosh olayotgan Fatima qizlarini ko'rib yuraklari esildi. Bir qizlari musofirlikda un bilan ko'risha olmayapti. Ikkinchi yosh qolayotgan qizini yig'lab turganini ko'rgan Xadicha onamiz Fatima onamizni qizlarining yoniga chaqirdilar. Bag'riga bosdilar, ko'zlaridan oqayotgan yoshlarni qo'llari bilan artdilar. Uni tinchlantirdilar. So'ng payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oldilariga keldilar va Xadicha onamizni qo'llariga ushlab turgan bir holatlarida Xadicha onamiz mamnuniyat bilan butun umr xizmat qilgan, 25 yil chorak asr jonini, hayotini baxshida qilgan va alal oqibat ayollarni jannatdagi sayyidasi nomini olishiga birinchi muslima, birinchi mu'mina, birinchi sahobiya bo'lishlikka va Allohning salomini qabul qilishlik darajadagi baxtga musharraf qilishga sababchi bo'lgan jufti haloli, suyukli yori, umr yo'ldoshi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qo'llarida jon berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 50 yoshga kirgan edilar. 65 yoshda Xadicha onamiz olamdan o'tdilar. Bu xabar butun Makkaga tarqadi. Butun xalq qayg'uga botdi. Biror bir inson Xadicha onamiz haqida yomon fikr ayta olmadi. Chunki kambag'alparvar, yetimparvar, muhsina va saxovat pesha bo'lgan bu ayol butun Makka xalqini, ayniqsa musulmonlarni qalbida Ummul mu'minin, mu'minlar onasi degan nomda olishlikka musharraf bo'lgan edi. Mu'minlar onasi degan nomga loyiq bo'lgan bu ayoldan ayrilishlik hamma musulmonlar uchun og'ir imtihon edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Xadicha onamiz olamdan o'tgandan keyin o'zlari birga ko'tarib olib chiqdilar va Makka mukarramaning yuqorisidagi Hajun degan qabristonga borib lahatga tushib o'zlari qo'ydilar. Haqlariga duolar qildilar. Dunyodagi eng ulug' juftlik, biz uchun namuna bo'lgan oila, Xadicha onamizning oilasi shun bilan itmomiga yetdi. Lekin muhabbat Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qalbida abadiy qoldi. Bu zot hech qachon Xadicha onamizni unutmadilar. Olamdan o'tib ketganlardan keyin ham unutmadilar. Hatto shu qadar yaxshi ko'rganliklaridan qachon qo'y so'ysalar, qachon ehson qilsalar, Xadicha onamizni qarindoshlariga va dugonalariga nasiba yuborib turardilar. Agar Xadicha onamiz singillari xolani ovozini eshitsa, o'rindan turib ketar, Xadichaning ovozini eshitgandek bo'ldim deyardilar. Xadicha onamizga mana shu muhabbat va sadoqatini doimo izhor qilib o'tdilar. Hozir hojiga borayotgan hoji opalarimiz, hoji onalarimiz agar yo'llari tushib Hajun qabristoniga borsalar, u yerda juda ham ko'p qabrlarni ko'radilar. U yer sahro azizlar, hech narsa o'smaydigan qabriston, lekin birgina qabr bor. Birgina qabrning tepasida daraxt o'sib turadi, soya qilib turadi. Mana shu Xadicha onamizning qabrlari. Hech qayerda o'smayotgan daraxtni Alloh shu yerga o'stirib o'zini butun hayotini Rasuli jufti haloliga baxshida qilgan bu ayol uchun salovat aytib turib, soya qilib turadigan bir daraxtni o'stirib qo'ygan Robbimizga hamdlar bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkani fath qilib kelganlarida butun odamlar, sahobalar Ka'batulloh bizga o'tdi deb xursand bo'ldilar va bir-birlariga qarab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bugun qayerda uxlarkinlar degan savolni berdilar. Shunda Rasulimiz alayhisolam ularga qarab, "Meni bugun qayerda tunashimni o'ylayapsizlarmi?" dedilar. "Ore ya Rasululloh, qayerda yotadilar?" dedi. "Menga Hajun qabristonida yotgan jufti halolim Xadichamning qabri yoniga bir chayla quringlar. Men bugun mana shu chaylada tunayman," dedilar. Oradan yillar o'tsa ham qalbidan muhabbatini ketkizmagan Xadicha onamiz jannat ayollarining sayyidasi, siz opa singillarimizga hayot namunasi, oila muallimasi edilar. Xadicha onamizdan o'rnak olib, jufti haloliga, oilasiga mehr oqibat ko'rsatgan, taqvo, ibodatda sobit bo'lgan barcha onalarimiz, barcha opa singillarimizni jannatda biz bugun zikr qilgan Xadicha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسولimiz عليه الصلاة والسلام
xonadonlarini, xonimlari bo'lgan sahobiya onalarimizni hayotlaridan ta'lim olishlikda davom etamiz. Siz azizlar bilan avvalgi suhbatlarimizda payg'ambarimiz alayhi salot va salamning suyukli jufti halollari, butun ummatning onasi Hadija binti Huvaylid radhiyallohu anha onamizning hayotlarini qisman gapirib o'tgan edik. Hadija onamiz olamdan o'tgan yilini Rasulimiz alayhi salot va salam o'zlari uchun qayg'u yili deb atagan edilar. Lekin azizlar, mana shu oila, ya'ni biz uchun tabarruk bo'lgan, namuna bo'lgan oila Hadija onamiz va Rasulimiz alayhi salot va salamning oilalarida Allohning marhamati bilan avval aytib o'tganimizdek, o'g'il farzand ko'rib turmagan bo'lsalar-da, ulardan 4 ta qiz ko'rgan edilar. Mana shu qizlarning eng to'ng'ichi, eng kattasi Zaynab onamizdilar. Shuning uchun ijozatingiz bilan Hadija onamizdan meros bo'lib qolgan, Rasulimiz alayhi salot va salamning duru gavharlari bo'lgan, xonadonining quvonchi bo'lgan suyukli qizlarini hayotlarini o'rganishni davom etamiz. Ushbu qizlarni to'ng'ichi va go'zali Rasulimiz alayhi salot va salam va Hadija onamizning qalblariga katta shodlik va xursandchilik olib kelgan qizlari bu Zaynab binti Muhammad sallallohu alayhi va sallam edilar. Zaynab onamiz Rasulimiz alayhi salot va salamning eng katta qizlari bo'lib, payg'ambarimiz alayhi salot va salam payg'ambar bo'lishliklaridan avval dunyoga kelgan edilar. Rasulimiz alayhi salom bu qizlarini juda yaxshi ko'rar, xonadonini quvonchi deb bilardilar. Hadija onamiz bilan payg'ambarimiz alayhi salot va salam ayni mana shu Zaynab onamizni ko'rganlarida hammaga xursandchilik xabarini berishliklari, qizlari uchun shukrona qilishliklari, qizlari uchun ehsonlar qilishliklari o'sha davrdagi odamlar orasida juda g'ayritabiiy ko'rinardi. Chunki islomdan avval bo'lgan jahiliyat davrida qiz ko'rishlikni or sanardilar. Zero hali payg'ambarimiz alayhi salot va salam payg'ambar bo'lmagan bo'lsalar-da, hali Rasulimiz alayhi salot va salamga Qur'oni Karimdan oyatlar nozil bo'lmagan bo'lsa-da, Qur'oni Karimda qiz bolani ham ulug' bir farzand ne'mat ekanligi to'g'risidagi xabarlar kelmagan bo'lsa-da, Rasulimiz alayhi salot va salamning qalbini rahm ila to'ldirib qo'ygan Alloh haqqazza va jalla mehr va shafqat daryosida cho'miltirib katta qilib insonlar uchun namunali bir xulq berilgan zot Rasulimiz alayhi salot va salam islomdan avval ham qiz ko'rganligini hamma oldida oshkora shukronasini qildilar. Jaholat botqog'iga botgan xalq uchun bu g'ayriodatiy ko'rinardi. Chunki ular ba'zan qizlarini tirikligini ko'mib yuborardilar. Qiz ko'rganlik uchun o'zlariga or sanardilar. Lekin Rasulimiz alayhi salom va Hadija onamiz oilalarida bunday jirkanch illatlar bo'lmadi. Balki aksi bo'ldi. Zaynab onamizni sevib, erkalatib katta qildilar, shukronalar qildilar. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam mana shu qizlarini to'ng'ich farzandlari bo'lganligi uchun juda e'tibor bilan katta qilardilar. Kunlar o'tib bordi. Zaynab onamiz Rasulimiz alayhi salot va salam va Hadija onamizning qaramog'larida go'zal tarbiya bilan katta bo'lib, turmushga beradigan yoshga ham yetib qoldi. Bir kuni Hadija onamiz radhiyallohu anha o'tiruvdilar oldilariga Xola binti Huvaylid radhiyallohu anha, ya'ni Hadija onamizning opalari keldilar. Hadija onamizga taklif berdilar. Ya'ni o'zlarini o'g'illari Abul Osga, qizlari Zaynabni kelinlikka so'rab keldilar. Hadija onamiz juda ham mamnun bo'ldilar, chunki Abul Os nihoyatda mulohazali, serg'ayrat, husnul xulqli, shijoatli yigitlardan biri edi. Shuning uchun ham Hadija onamiz bunday yigitni o'zini qizi Zaynabga mos ko'rardi. Lekin Hadija onamiz nihoyat darajada odob va axloqda yuksak xulq fazilatiga ega bo'lganliklari uchun tabiiyki bu xush xabarni avval Rasulimiz alayhi salatu vasallamga aytib ijozat olishlikni ixtiyor qilgan edilar. Hadija onamiz Rasulimiz alayhi salatu vasallamni oldilariga kelib, Xola binti Huvaylid o'z o'g'liga Abul Osga Zaynab qizlarini so'rab kelganliklarini, agar shunga ijozat bersalar qizlarini Abul Osga berishligini aytdilar. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam bu taklifdan mamnun bo'ldilar-da, orqalaridan ogohlantirdilar. Agar qizim rozi bo'lsagina bu narsaga men rozilik beraman. Qizim Zaynab norozi bo'lsa aslo bunga unamayman dedilar. Qandigan go'zal madaniyat sohibi edilar.
Bu hazırki zamandaki her bir ata üçün katta namuna azizler. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kızlardan sen palançıki türmüşki çıkasan mı deyip soramazdılar. Belki nihayette adab bilen ularını aldılar ki barı palançı seni esle yaptı diyerdiler. Eğer kızları sukut saklayıp indemeseler razılık alameti bulardı. Eğer narazı bulsalar içkere tamamında oturup perdeni çirtip koyardılar. Bundan Resulümüz Aleyhisselam kızların narazı ekelliklerini bulardılar. Zeynep anamız ki hem bana şu kapına ettiler. Yani Abul As ibn Rabi radiyallahu anhu savcı bulup kegelliğine bana şu Abul As ki turmuşki çıkışlıkke icaza sorarken Abul As seni esle yaptı kızım dediler. Sen hakkında zikir kıldın mı diysen dediler. Zeynep anamızın yüzleri çarağan bulup yarışıp ketgerliğini körgen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tabassum kılıp küldüler de razılık verdiler. Zeynep anamız ham razı buldular. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın birinci kızları Zeynep anamızın kuyovga uzatışları buldu. Ve ikide birbirine muhabbet ve sadakatlik bulgen yangi aile barpo buldu. Abul As ve Zeynep anamız hem üçün namunalik aile ediler. Bir-birlarga muhabbat qo'ygan, bir-birlarga sadoqat va vafoni bildirar, doimo bir-birini hurmat qilardi. Tabiiy azizlar, axir Zaynab onamiz kimning ta'limini olgan? Zaynab onamiz o'z jufti haloliga vafodorlikda butun qiyomatgacha keladigan ayollarga namuna bo'lgan Hadija onamizning tarbiyalarini ko'rgan. Butun ummat uchun oila maktabini asoschisi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin terbiyesini kurgan Zeynep anamız elbette hamma üçün mahtulik buladigan, hamma üçün kuzunu kuançke tulduradigan namune kelini buluşdigi anıq idi. Zeynep anamız ve Abul As mana şundi hayat geçirip borardılar. Aynı payette ise azizler Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ni ham yaşları katta bulup, 40 yaşke kirip o zatke peygamberlik vazifesi yüklendi. Siz bilen biz avvalgi sohbetlerimizde o'rgangenimizdek Resulümüz aleyhissalatü vesselam o'zlarini peygamber ekanliklarini birinci bulup ailelerine bildirgen ediler. Hadice anamız radiyallahu anha birinci bulup Müslüme bular eken o anamızdan tahsillengen barca kızları ham Müslüme, mu'mine buluşlikke müşerrefe buldular. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Zeynep onamız hiç kaçan o'zining otalarini, padari buzurguvorlari bo'lgan Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'de gaplarini yolg'onga chiqara olmasdilar. Çünkü yoshligidan ko'rib katta bo'lganidek o'zining otasi bo'lgan bu zotni bütün xalq Muhammad Amin tahallusi bilan chaqirganligini İslamdan avval ham İslomdan keyin ham bu zotni biror marta yolg'on gapirganiga guvohlik bo'lmagan edi. Guvohlik bo'ladigan insonni ham ko'rmagan edilar. Va mana shu tariqa Zaynab onamiz albatta otalarini bu so'zlarni haq deb qabul qilar ekanlar, birinchi mu'mina muslima ayollar qatoridan o'rin oldilar. Lekin afsuski, kuyovlari Abul As iymonga kelmadi. Zaynab onamiz ko'p harakat qildilar, Abul Asga takliflar berardilar. İmonga kelishliklarini, otasini haq payg'ambar ekanliklarini aytardilar. Abul As ibn Rabi hech qanday javob qilmasdi. Biror gap gapirmasdi. Biror narsani inkor ham qilmasdi. Lekin Zaynab onamiz bilan janjal ham qilmasdi. Kunlardan bir kuni Abul As Zaynab onamizni oldilariga kelib, "Bugun Ka'batullohni oldida otangizni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim. U kishi men bilan ko'rishdilar va menga islomni da'vat qildi" dedi. Bu gapdan xursand bo'lib ketgan Zaynab onamiz "Nima bo'ldi?" dedi. "Qabul qildingizmi?" dedilar. Abul As ayollariga qarab "Bunday qila olmadim. Odamlar orasida meni ayolini yo'liga yurib ketibdi deyishlardan qo'rqdim. Ota-bobosini dinidan yuz o'girib, xotinini yo'liga kirib ketibdi" deydigan gapdan xijolat bo'ldim dedi. Ha azizlar, aynan mana shu fikr, aynan mana shunday o'ylash juda ko'p odamlarni Rasulimiz aleyhissalatü vesselam'ın yo'lidan qaytarib turardi. Bunday johilona fikir Abul As'ni ham chetlab o'tmaganini guvohi bo'lyapmiz. Zaynab onamiz ko'p gapirdilar. Hattoki Abul As'ga qarab Allohga qasam ichib aytamanki otamni yolg'onchi qila olmayman. Allohga qasam ichib aytamanki u kishi siz va qavmini bilgandek sodiq va amindir dedilar. Nega qabul qilmaysiz? Abul As uzr so'radi. Qabul qila olmasligini aytdi. Lekin bu oila yana yashashda davom etardi.
İslam'da ilk davrda asisler Müslüman bilen müşrikini aile kuruşunu taqiqlaydigan hiç qanday topshiriq kelmagan edi. Oyatlar yo'q edi. Bu keyinchalik Müslüman bo'lgan odam aslo müşrik ve kafir bilen aile kurmasligi lozimligi haqida oyatda aniq hukmlar keldi. Shuning uchun Zaynab onamiz Abul As bilen birga yashovardilar. Ammo Zaynab onamiz bir necha marotaba turmush o'rtoqlariga iymonni qabul qilishlikni da'vat qilardilar. Lekin Abul As doim yuz o'girardi. Zaynab onamizning qalbi nihoyatda mahzun bo'lardi. Allohdan o'zini sevgan yorini, jufti halolini mu'min va musulmon bo'lishligini so'rab iltijo qilib duolar qilardi. Hattoki bir necha marotaba Abul Asga ba'zi birlari ayolidan ajrashlik taklifini ham qilganlar. Bu taklif qilganlarning ichida hatto ba'zi sahobiyalar ham bo'lgan. Abul As hech qachon ayolidan ajramasligini, ayoliga sevgi va muhabbat ila turmush qurishlikda davom etishligini aytardi. Lekin afsuski iymonga kirmasdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buni ko'rib qizlariga duo qilar, sabr va qanoatda turishlikka chaqirardilar. Bir guruh mushriklar bir kuni Abul Asni o'rtaga oldilar. Abul Asni o'zini ota-bobosining dinida sadoqat bilan turganligini, shu paytgacha xotinini dini yo'liga, ya'ni Muhammad sollallohu alayhi vasallamning yo'liga o'tib ketmaganligini maqtadilar. Uni ko'klarga ko'tardilar. Sen haqiqiy jasorat bilan turibsan degan gaplarni gapirdilar va alal oqibat shu darajaga olib keldilarki, oxiriga olib borib so'zlarida Abul As ibn Robiyaga ayoli Zaynab bilan ajrash taklifini berdilar. Haydab yubor qizini dedilar. Senga Qurayshning eng zo'r qizlarini olib beraylik dedilar. Shunda Abul As ularga qat'iylik bilan: "Yo'q, yo'q aslo. Allohga qasamki, men xotinimdan ajramayman. Men xotinim o'rniga Qurayshning hech bir ayolini teng ko'rmayman" deb javob berdi. Bu haqiqiy muhabbat edi. Taqdirni qarang azizlar, ikki bir-biriga oshiq, ikki bir-biriga mahbub bo'lgan insonlar, biri mu'min u ikkinchisi kofir. Birini qalbida ayoliga bo'lgan muhabbat va sadoqat, ikkinchisini qalbida turmush o'rtog'iga bo'lgan muhabbat va vafo va shuning bilan birga uni mu'min va musulmon bo'lmaganligi uchun achinish hissi chulg'ab olgan edi. Ayniqsa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam 622 milodiy sanada hamma sahobalar bilan birga Makkada kofirlarning zulm istamlari ko'payib ketganligidan, mushriklarning zulmlari ko'payib ketganligidan, o'lim xofi kelib qolganligidan Allohning buyrug'i va ruxsati ila payg'ambarimiz alayhisolam Makkani tashlab chiqib ketdilar. Ana o'shunda qizlari Zaynab onamiz Makkada qolib ketdilar. Abul As Makkadan Zaynab onamizni chiqib ketishligini unamadilar. Hatto Zaynab onamiz o'zlari ham kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan eri bilan birga qolishlikka ruxsat so'radilar. Rasulimiz alayhisolam ruxsat berdilar. Zaynab onamiz eri Abul As bilan qoldilar. To'g'ri, uyda iymoni yo'q bo'lsa-da vafoli yori bor. Zaynab onamizga yaxshilik qilar, dushmandan himoya qilar, ko'nglini ko'tarardi. Lekin azizlar, Zaynab onamizni shu holatini bir tasavvur qilinglar. Zaynab onamiz o'sha mahalda onalardan ayrilgan edilar. Hadisha onamiz olamdan o'tib qolgan, uni ustiga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham Makkadan ketgan, Zaynab onamizning singillari, qavm qarindoshlari hammasi ko'chib ketgan, yolg'iz o'zlari qolgan edi. Uyida-ku eridan zulm ko'rmasa-da tashqariga chiqqanda kofirlar qo'llarini bigiz qilar, mushriklar masxara qilar, o'tgan ketgan ayollar haqorat qilar edilar. Lekin Zaynab onamiz hammasiga sabrla, matonatla turardilar. Nima uchun? Eriga, jufti haloliga bo'lgan sadoqat. Bizning qizlar, bizning kelinlar, bizning opa-singillarimiz ham erga vafoda turishlik, erini yelkadosh bo'lib himoya qilishlikda Zaynab onamizdan o'rnak olishlari kerak. Har qancha jabr, har qancha zulm ustam bo'lsa-da, oilam buzilmasin deb mana shu joyda sabr qilib turdilar. Ammo Abul As doimgidek chiroyli muomala qilar, yaxshi e'tibor qilar, lekin iymonga kelmasdi. Ayolini o'zgarib qolganligidan, avvalgidan ko'ra boshqacha bo'lib qolganligidan Abul Asni o'zi ham hayratlanib yurardi. Doimiy tinmasdan faqat Allohga sig'inishlik, otalari Muhammad sollallohu alayhi vasallam payg'ambar ekanligiga iymon keltirishga targ'ib qilar, chaqirardilar. Lekin Abul As buni qabul qilmadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkadan Madinaga ketdilar. Zaynab onamiz yolg'iz qoldilar.
Zaynab onamizni imtihon, sinovlar kutardi. Qarangki azizlar, o'zini sevgan yori, jufti haloli bo'lgan, umr yo'ldoshi bo'lgan mart yigit Abul As kofirlarni kalaka qilishidan xijolat bo'lib, ularni g'iybatlardan tortinib, o'zining ayolini otasi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarshi urushmoq uchun Madina tomon ketdi. Badr jangi bo'ldi. Badr jangida hamma kofirlar qatorida Abul As ham jang qildi. Allohning marhamati bilan mana shu jangda musulmonlar g'alaba qozondilar. Qancha-qancha asirlar qo'lga olindi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam sahobalar bilan Badr urushida qo'lga tushgan asirlarni muhokama qildilar. Bir xilgilar bu asirlarni o'ldirishlik taklifini berdilar. Lekin doimo kechirimlik bo'lishlikni o'rgatgan, insonparvarlikni o'rgatgan, bag'ri kengligini o'rgatgan Rasulimiz alayhi salatu vasallam ularni kechirish taklifini berardilar. Hattoki shunday bo'ldiki, Makkadan kim asir bo'lib tushgan bo'lsa, ularni qomi qarindoshlari bular uchun birorta bir evaz olib kelsalar, ana o'shini hisobiga asirni qaytarib berishlikka rozi bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam asirlarni tovon evaziga ozod qilishlikka farmon berganlardan keyin Makka tomondan asir bo'lib tushganlarni qomi qarindoshlar tomonidan tovon pullari kela boshladi. Kim nima olib kelsa berib o'zining qarindoshini ozod qilishlikka harakat qilardi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni oldilariga ham mana shunday tovondan bir xalta keldi. Bu xaltani Abul Asning ukasi olib kelgan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam xaltani qo'lidan ochar ekan qo'llariga bir munchoq taqinchoqni oldilar. Butun vujudlari titrab ketdi. Qaltirab ketdilar, xalati bo'lib ketdilar. Sahobalarga qarab, asrlar ichida mening kuyovim Abul Asam bormi dedilar. Shunda ya Rasululloh dedilar. Abul As ham borlar. Mana bu munchoq qizim Zaynabniki, unga onasi Xadicha sovg'a qilgan edi dedilar. Ko'zlariga yosh olib, bir paytlar jufti haloli bo'lgan, suyukli yori bo'lgan Xadicha onamiz qizlarini turmushga berar ekan xursand bo'lib bo'ynilariga mana shu taqinchoqni taqqan edilar. Ehtimolki o'sha baxtli damlarni eslagan zotning ko'zidan yosh oqdilar. Ko'zi yoshlanar ekan sahobalarga qarab, bu asrni, mana bu evazni to'lovini olmasdan ushbu tovonini qaytarib berib yuborvorishlikka agar unasingiz shunday qiling dedilar. Sahobalar: "Ari ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, shunday qilamiz, o'zlari ko'ngillari nimani xohlasa shuni qilaylik" dedilar. Va haligi munchoqni qaytarib berib Abul Asni ozod qilamiz dedilar. Lekin Abul Asga payg'ambarimiz alayhisalom bir gap aytdilar. U Madina Munavvaradan Makka Mukarramaga borganlardan keyin Zaynab onamizni qaytarib yuborishlikni iltimos qildi. Chunki endi mushrik bilan musulmonning yashashligi halol bo'lmasligi to'g'risida shar'iy hukm nozil bo'lgan edi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhisalom Abul Asga agar modomiki musulmon bo'lmas ekan, modomiki iymonga kelmas ekan, qizi Zaynabni qaytarib yuborishlikni so'radi. U buni va'dasini oldi. Abul As va'da qildi. Va payg'ambarimiz alayhisalom hech kimga bildirmasdan Zaynab onamizni qachon va qayerga olib chiqib qo'yishligi va kim kutib olishligini asta-sekin Abul Asni quloqiga aytdilar. Toki dushmanlar eshitmasin. Abul As uyiga bordi. Zaynab onamiz quvonch va mehr ila kutib oldilar. Abul Asni fikrlarini chalg'itdi. O'ylanib qoldilar. Nahotki mening ayolim shunchalik insonparvar, mana shunchalik sadoqatli, shunchalik rahimli, mana shunchalik vafolimiki, o'z otasiga qarshi borsam u ayolim meni o'zining yagona taqinchog'i bo'lgan onasidan eng qimmatbaho deb berilgan aziz narsasini evaziga meni ozod qilmoqchi bo'ldi-ya deb o'ylanib qoldi. Lekin Abul As yana iymonga kelmadi. Zaynab onamizga bo'lgan voqealarni hammasini aytib, otalari sallallohu alayhi vasallamda sog' omon ekanliklarini, salom aytganlik salomlarini yetkazdilar. Zaynab onamiz otasidan salomlarni qabul qilar ekan ko'zlariga duv-duv yosh keldi. Shundan keyin Abul As yana bir gap aytdi. Men otangizga sizni uyingizga qaytarib yuborishlikka va'da berdim. Siz endi otangiz oldiga ketasiz dedi. Ha sizlar, bu xabar Zaynab onamiz uchun mujda edi. Chunki qattiq sog'ingan edilar. Onalar olamdan o'tgandan keyin otasiga suyanib qolgan, keyinchalik otasidan uzoqlikda turgan,
kafir müşrikler arasında kelege ve mezhareye uçuregen bu Zeynep anamız üçün otaları bulgen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen uçreşlikte doğrusundaki haberden kura süyüklüyrak haber yok idi. Zeynep anamız uzlarına sığmaya gittiler. Kursan bulup gittiler. Rostan ham kitaman mı dediler. Rostan ham otam bilen kuruşaman mı dediler. Rostan ham musulmanlar aldıge baraman mı deyip kursan buldular. Ama kalbini tüp tübü de bir alam, bir kayhu kaldı. Nahat ki süyüklü yarı vefali cüftü halalı Ebu'l-As kafir boyuca kalıp gitse. Yine bir kere davet kılıp gördüler. Yine bir kere Allah'ını islettiler. Yine bir kere mümin buluşlikki çakırdılar. Lekin Ebu'l-As avvalki gebede kat'i turup aldı. Ayalini gebege kirip Müslüman buluşlikini haklamayman degen geb bilen turup aldı. Ve ülkesi kinananı çakırıp kinayesini kuzatıp koyuşlikini. Ve Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam ile kilişken cayda Zeyd ibn-i Haris degen büyük sahaba kolege topşirişlikini ettiler. Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam aynı bana şunu kulağlarına etken ediler. Falan cayda Zeyd borup duradı, Zeyd kebirasız degen edin. Ve Zeyd'ni ham kulağa kim bilen birge barışlıgını ve Zeynep anamızı tüyeyi utkizip alıp gelişlik tapşırığını dirgen ediler. Ve kinana keçkurun tüyelerini alıp gelişlikke ve Zeynep anamızı utkizip küzatıp koyuşlikke karar kıldılar. Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep anamız uzların cüftü halalı Ebu'l-As bilen kuruşuları kançalik şadlik ile bulgen bulsa acreliş doğrusu degi haber bana şunca kaygoli buldu. Ha, bir şadlikke bir kaygu haberi ulandı. Zeynep anamız ne? Ebu'l-As tayyarlanıp duruşligini ve ülkesi kinana küzetip koyuşligini kilişilgen cayga obarıp koyuşlik için hazırlık kuruşligini etti. Zeynep anamız otaları aldıge barışlikke razı bulup durgen bir pallada Zeynep anamızı aldıge Ebu Süfyan ibn Harb'nin hatını Hint binti Utba gelip kaldı. Aldılarına gelip, ey Zeynep, eşimge karagende sen hicret kılarken sen dedi. Şimdi Zeynep anamız buna gap yok dedi. Ey Muhammed'in kızı sallallahu aleyhi ve sellem. Menge ayetçilerce yolge hazırlanıyorken emişsen otayını aldıge ketmahçı emişsen şu doğru mu dedi. Zeynep anamız senge bunu kim aitti dedi. Menin buna kadar niyetim yok dediler. Zeynep radıyallahu anh'a ihtiyatkar bulup gapirdiler. Çünkü düşman idi o. Şunda o ayyarlarca ey ama kimni kızı. Agar shunday bo'lsa menga aytib qo'ya qolgin. Men senga yordam bo'laman. Erkaklar o'z yo'liga, lekin biz ayollarmiz axir dedi. Lekin buni ayyorona gapirayotgan gapiga Zaynab onamiz ishonmadilar-da, menda bunday reja yo'q deb qo'ydilar xolos. Va kinona tayyorlab qo'ygan tuyaga minishlikka hozirlik ko'ra boshladi. Kerakli barcha ko'rgan narsalarni olib, kelishilgan vaqtda Zaynab onamizni Ebu'l-As ukasi kinonaga topshirdi. Kinona ibn Rabi' Zeynep anamızın tüyeye mindirip ap gettiler. Keçegine kelin bulup düşken, şadlik ve baht içi de yaşagen güzel üyelerini Zeynep anamız taşlap gittiler. Yeri bilen cüdalikke sebepçi fakat yine bana şu şirk batkahı yu küfür zelalet idi halas. Lekin yeriden yamallik kurmagen daima yakşilik kurgen bolsa da ortada iman meselesi turgen idi azizler. Şunun üçün ham har qancha muhabbati bo'lsin, har qancha sadoqati bo'lsin, mu'min musulmon sifatida u iymonni, u islomni tanlashga majbur. Zaynab onamiz iymonni, islomni tanladilar. Va oxirgi marta jufti halollari bilan xayrlashar ekan, ko'zlariga yosh olib, kinona ila Makkani tark qilishlikka safarbar bo'ldilar. Kinona ibn Rabi nihoyatda mohir chavandoz, nihoyat darajada baquvvat kişi idi. Shuning uchun hech narsadan qo'rqmadimi? Kinoyasini Zaynab onamizni ko'p kunduzi tuyaga o'tkazib olib keta boshladi. Buni eshitgandan keyin kofirlar hammalari orqalaridan bir-birlariga xabar qilib quvlay boshladi. Eshitdilaringmi? Zaynab binti Muhammad sallallohu alayhi vasallam Ebu'l-As'ni ayollari chiqib ketar ekan, nega chiqarib yuboramiz? Axir uni otasi bizga dushman-ku, uni yo'lini to'sishimiz kerak degan gaplarni gapirdilar. Va Kinona Makka'dan chiqqanlarida Zituva degan joyga yetganda uni atrofini o'rab oldilar. Eng birinchi bo'lib Zaynab onamiz minib turgan tuya atrofiga kofirlardan bo'lgan Habbor ibn Aswad va Nofi ibn Abdu Amr degan kofirlar yetib keldi.
Habbor tuyada o'tirgan Zaynab radhiyallohu anhuni oldilarini to'sib oldi. Qo'lida nayzasi bor edi. Kinona esa bularni niyati buzuqligini bilar ekan, qo'liga kamonini olib ularga to'q qildi. Agar kim kinnoyasiga yaqinlashadigan bo'lsa, ushbu kamonni o'qidan nasiba olishligini aytib uni qo'rqitdi. Ha, kinona eng merganlardan va bahodir jangchilardan biri edi. Shu payt Habbor la'nati tuyani oldiga kelib, ushlab turgan nayza bilan tuyani tumshug'iga sanchib yubordi. Tuya qo'rqib ketib, orqaga xurkib bir ko'tarilganida Zaynab onamiz tuyadan yiqilib ketdilar. Boshi bilan yerga tushib, boshi qonab ketdi azizlar. Qon ketdi. Zaynab onamizning gunohi nima edi? Nega bu la'natlar tuyadan yiqitdilar? Nega boshini qonatdilar? Nega azor berdilar? Ayiblari faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizi bo'lganliklari edi xolos. Ayiblari faqatgina Alloh va uning rasuliga iymon keltirganlari edi. Iymon uchun, islom uchun boshidan qon oqib yerda yotib qoldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'zlariga quvonch keltirgan, uylariga duru marvarid kabi go'zallik olib kelgan, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalbiga xursandchilik keltirgan go'zal qizlari, Hadicha onamizning bosh qizlari Zaynab onamiz tuyadan yerga yiqilib, qonga belanib qoldilar. Buni ko'rgan Kinona ularga qahr ila tashlanar ekan hammasidan o'ch olishligini e'lon qildi va akalarining turmush o'rtog'i bo'lgan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning omonati bo'lgan o'zining kelin oyilari Zaynab onamizni ularni changaldan qutqardilar. Abu Sufyon buni eshitib oldiga yugurib keldilar va Kinonaga qarab, "Sen ham to'g'ri tushun, to'g'ri ish qilmading. Bizning dushmanimizning qizini kuppa kunduzi olib chiqib ketyapsan. Bu bizni nazar pisal qilmaganingda, axir shunday ham qilasanmi?" dedi. Uning ko'zi Kinonaning qo'lidagi kamonda edi. Kinona qahr g'azab otiga mingan, "Bizning oilamiz hech qachon va'dani buzgan emas. Men aytilgan joyga oboraman. Kim yo'limni to'xtatsa, u kamon o'qidan o'ziga nasibasini olsin" deb turib oldi. Ammo lekin keyin bir oz qarasalar, Zaynab onamizning ahvoli og'irlashib qoldi. Azizlar, og'ir oyoq bo'lgan, homilador bo'lgan Zaynab onamizning homilasi tushib ketdi. Zaynab onamiz tuyadan yiqilganlarda ham, qo'rqib ketganida ham birdan-bir istaklari mana shu o'zlarining muborak tanasida saqlab turgan farzandining hayotini o'ylagan edilar. Lekin afsus, qon aro qolib ketdilar. Bir oz o'zlariga kelsin deb majbur Kinona Zaynab onamizni kuzatib qo'yishligini orqaga surishlikka majbur bo'ldi. Zaynab onamiz bir oz mana shu joyda turib, yana o'zlariga kelganlardan keyin Kinona Rasulimiz alayhisolatu vasallam belgilab qo'ygan joyga olib borishlik uchun Zaynab onamizni yetalab chiqib ketdilar. Zaynab onamiz ming mashaqqatda qoldilar. Og'ir alam ichida qoldilar. Yorilgan boshlari-yu, homiladan ayrilishlari-yu, qon ketishlar ichida qolgan Zaynab onamizning ko'zidan duv-duv yosh oqar edi. Faqatgina qalbiga bir rohat kelib turar edi. Bu ham bo'lsa tezroq bu tuya borsa-yu, tezroq dunyoda nurlarga to'ldirgan otajonisini quchoqlasa-yu, bu ko'rgan zulm ustamlarini aytib, otasini bag'riga bosib jannat hidlarini hidlasa-yu, dardlariga davo topishlikni orzu qilgan edilar. Aytilingan joyga borganda Zayd radhiyallohu anhu Zaynab بسم الله الرحمن الرحيم زيد رضي الله عنه زينب onamızı kutib aldılar va yetaklab Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldiga opardilar. Qizlarining rangi solg'in, bir ahvolda ko'rgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nihoyatda xafa bo'lib ketdilar. Bo'lgan voqeani eshitar ekan qizlarni mahkam bag'rilariga bosib sahobalarga qiziga zulm qilganlarni jazolashlikni topshirig'ini ham berdilar. Shu darajada xafa bo'lib ketganlardan hatto mana shu gapni ham aytdilar. Zaynab onamiz bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rishishlari butun sahobalarning ko'ziga yosh keltirdi. Uzoqdan beri bir-birini ko'rmagan, bir-birini yaxshi ko'rgan ikki qalb egalari, biri butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallam, birlari esa mana shu zotni qalbiga surur olib kelgan qizlari Zaynab onamizning ko'rishishlari edi. Bag'rlariga bosar ekan qizlarni yupatar, hamma narsa yaxshilikka ekanligini aytar. Zaynab onamiz esa muborak hidlarni hidlar va otalari oldiga kelganligi uchun xursand bo'lib Allohga hamd va sanolar aytardi. Mana shu tariqa Zaynab onamiz azizlar Madina Munavvaraga yetib keldilar.
Şimdi kalıp Zeynep anamız Medine-i Munavvara'da yaşayıp yürüptü. Abulas ise Mekke'de kalıp gitti. Fikri hayali Zeynep anamızda kaldı. Şüikli, vefali yarı Zeynep anamızdan ayrılgenini hiç kabul kılamazdı. Lekin Abulas ticaretçi idi. Yine ticaretlerini devam etti. Yine kullardan bir gün mutkış uruş buldu. Abulas yine asır bulup çüşüp kalgenini Zeynep anamızga haberini kildirişti. Bunu eşitken Zeynep anamız otur almaya kaldılar. Ahir bir payetler umid ile bir yastıkka baş koygen, cüfte halalı bulgen Abulas, onge hiç ham zulüm kılmagen, yamallik kılmagen, mana şu kişi bugün yine asir bulup durardı. Doğru, uz otasige, uz dinige karşı bulgen bolsa da Zeynep anamız iyirige bulgen muhabbeti, sadakati daim kalbide saklanıp kalardı. Bir günü imange gelişini, bir günü Müslüman buluşunu arzu kılardılar. Şunun için yine Zeynep anamız ortaya düştüler. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Bomdat namazını okup durgen ediler. Namazda okup buluşları bilen masjidin bir çekesinde ayollar türedigen safta arasından Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın kızları Zeynep anamızın avazları iştirdi. Balant avazda avazlarını çıkarıp şunu dediler. Men Abulas ibn Rabia'nı öz himayemge aldım dediler. Araplar da şunu deydi. Mumun Müslüman kişi bir kişinin öz himayesine aldım deyip koysa onge hiç kim düşmanlığı kıla almasıdılar. O kefil bulardı. Şunun için Zeynep anamız Abulas'ın öz kefilliklerine öz himayesine algenini ilan kıldılar. Şundaki Peygamberimiz Aleyhisselam eşitip sahabelerine karab ya yuhannas dediler. Ey adamlar sizler hem min eşitkenler seni eşittinler mi dediler. Onlar ha eşittik dediler. Şunda Peygamberimiz Aleyhisselam onlarına karab meni canım kolada bo'lgan Allohga qasam ichib aytaman ki sizler eshitgan narsani eshitmagunimcha hech narsani bilganim yo'q dedilar. Ya'ni men bundan bexabarman dedilar. Hozir sizler kabi men ham endi eshitib turibman degan ma'noda aytdilar. Shundan keyin aytdilarki, mu'minlar o'zlarida boshqalarga bir qo'ldirlar. Ularning eng kichigi hammalari nomidan himoya e'lon qila olish haqqiga egadir. Zaynab qizim himoyaga olgan kishini biz ham himoyaga oldik dedilar. Şunday qilib Abulas yana himoyaga olindi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam uylariga qaytib borganlarda Zaynab onamiz u zotni oldilariga kirib, Abulasdan tortib olingan barcha mol-mulklarni qaytarib berishni so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam rozilik berdilar. Mayli dedilar. Qaytarib ber dedilar-da, orqasidan aytdilar, ammo qizim bitta gap dedilar. Sen endi un bilan xoli qala olmaysan, chunki u mushrik, sen muslima, oralaringizda er-xotinchilik yo'q. Un bilan birga bo'lishligini harom dedilar. Bu gapni eshitgan Zaynab onamiz rozi bo'ldilar va Abulasga hamma moli dunyosini qaytarib berdilar. Bu sadoqat belgisini ko'ring azizlar. Bizda ba'zan ayollarimiz arzimagan narsaga eridan kechib yuborishi, arzimagan narsaga erini dushmanga chiqarib yuborish holatlari bor. Lekin shu qadar odamiylik, shu qadar vafo ham bo'ladimi? O'zini qomiga qarshi chiqib tursa, otasini yo'liga yurmasa, musulmon bo'lmasa ham erini qutqarib, mol-mulkini qaytarib, otasidan iltimos qilib, erini ozod qilgan mana shunday Zaynab onamizdek ayollarimiz ko'payishligini Alloh nasib qilsin. Eriga vafodor, erini suyadigan opa-singil qizlarimizni Alloh ko'paytirsin. Biz shuning uchun bu hayotlarni o'rganyapmiz azizlar. Shuning uchun bu ta'limni olyapmiz. Zaynab onamiz Abulasni kuzatib yubordi. Abulas nihoyatda ta'sirlanib ketdi bu gapdan va o'zining yurtiga borar ekan mol-mulkini sotib bo'lgandan keyin butun makkaliklarda kimda haqqi bo'lsa e'lon qildik. Men kimdan qarzdorman dedi Abulas. Hammaga qarzini ado qilgandan keyin mendan biror bir kishining haqqi qoldimi dedi. Ey Abulas, senda hech kimda haqqi yo'q dedi ular. Demak, mana hech kimdan qarzim yo'q, shundaymi dedi? Shunday. Unda guvoh bo'linglar, sizlar eshitib qo'yinglar. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu dedi. Guvohlik beramanki Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning haqiqiy payg'ambaridir deb iymon keltirdilar. Ha azizlar, bir mu'mina, bir ojiza bo'lgan ayolni sa'y harakati, muhabbati, vafosi jaholat botqog'ida botib turgan erini jaholatdan chiqardi. Zulmat ichida turgan jufti halolini yorug'likka chiqardi. Do'zax darvozasi oldiga yaqinlashib qolgan erini jannat tomon yetakladi. Allohning rahmatidan benasib bo'lib, dushmanlik maqomida turgan kishini Allohning do'sti Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sahobasi degan nomga musharraf qildi. Bu
زینب آنمزنین وفاسه محبته ایده. ابو العاص شنن که این ایمانگی کلد. قیتب مدینه که کلد. مدینه ده پیغمبرمز علیه صلات و سلم یعنی اولارنه یششلیکلرگه رخصت برد. یعنی ینگه آیلنه برپا قلب قوید. بر نیچه گیلدن بیره هجرانلیک بر برگه آشق بوله وفاده ترگنلر جدالگیگه سببچی بولگن اینده کفر شرک کتب ارنگه ایمان اسلام کلگندن کگین بو اکی قلب محبتی یعنی ده بر برگه آرتب گید. زینب آنمز بلن ابو العاص نهایت ده بحتی گزل یشدلر. مکیدن مدینه کگن دیگه زینب آنمزنی این بختلیک دملره ایره ابو العاص مسلمان بولگندن کگین یشگن. بسم الله الرحمن الرحیم الله حق عز و جل ازن سویگن بندلرنه ترلیک امتحانلر بلن ترلیک سنولر بلن سنشده دوام ایترکن بندگه برار بر قیمچلی مصیبت یسه عزیزلر بو بندن یمان کرگندن ایمست اوشه بندن سنب اونگه جنتی مقامنه ینه ده آرترترش بولش گرک چونکه اگر برار بر کشیگه مصیبت یچشلیگی یمانلیک بولدگان بولسه رسولمز علیه صلوات و سلم نیو آیلالرگه هیچ کچان الله مصیبت بیرمگن بولارد. زینب آنمزنی قوانشلی حیاتی قیغو بلن دوام ایدد. ابو العاص و زینب آنمزنی برگلیده کرگن علی دیگن اوغلاری گودکلیک چاغده کسل بولد. زینب آنمز قرقب گیدیلر. اوغلاری اوختن اوختن نفس آلر یوزیده اولم علامتلری کورینیب قالدی. Qo'rqib ketgan Zaynab onamiz birdan bittasini yuborib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boringlar, o'g'limni vafot etayotganini tezda xabarini aytinglar deb yig'ladilar. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yetib kelganda ularga qarab albatta olgan ham Allohnikidir, bergan ham Allohnikidir. Uning nazdida har bir narsani ajali belgilangandir. Qizimga ayting, sabr qilsin va ushbu musibatdan faqat savob umidida bo'lsin dedilar. Bir oz vaqt o'tgandan keyin yana ikkinchi chopar kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni chaqirayotganini aytdilar. Rasulimiz alayhi vasallam borganlarida Zaynab onamiz qo'lidagi bolasini Rasulimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamning qo'liga ushlatib qo'ydi. Nabiralarini qo'liga olar ekan qarasalar nabiralari bo'g'izida suqrg'a nafas olar edi. Rasulimizning muborak ko'zlaridan yosh oqdi. Buni ko'rgan Sa'd radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, و نمحال نگه کسینگیز دن یاش آقیبد پیغمبرمز علیه صلات و سلم بو الله نه برگن رحمت دور الله فقط رحم قلگن بندلر نگینا رحم قلده دیدلر و البته بو کز یاش رحمدن اکلگین ایتدلر زینب آنمز بوننه کگن یعنی هم قیین احوال کچدلر خستالگلر کچایدلر چونکه هجرت قلب کلیتگنده بالالسن شکتشلگه قان کچشلگه زینب آنمزنه آخر کسلگه سبب قلب قویگنه Ha azizlar, jasoratlik, matonatlik bo'lgan Zaynab onamiz mana shunday sinovlarni ham boshdan o'tkazdilar. Bir paytlar onasidan ayrilib sinovga uchragan bu zaifa ayol, otalaridan uzoq vaqt hijratda alohida yashagan, mushrik va kofirlarni zulm ustamlariga sabr qilgan, erini iymonga kelmaganidan qalbida ezilgan, Allohdan iymonini so'ragan Otasi oldiga ketishlikda qancha kofirlardan zulmlarni ko'rgan bu ayol ko'z qorachig'i bo'lgan bolasidan ayrilish musibatiga ham sabr qildilar. Lekin o'sha hijratga kelayotganda kofirlar tomonidan qilingan zulm asnosida yiqilishlari, qon ketganligi natijasida Zaynab onamizda xastalik kuchaygan edi. Va bu xastalik Zaynab onamizni to'shakka yotkizib qo'ydi. Oxiri kelib azizlar 8-chi hijriy sanada Zaynab onamiz xastaliklari kuchaydilar. Va mana shu yili Hadisha onamiz bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'zlariga quvonch, yuzlariga kulgu tabassum olib kelgan va go'zal nabiralarini dunyoga keltirishga sabab bo'lgan Zaynab onamiz 8-chi hijriy sanada u doril fanodan doril baqoga rihlat qildilar, olamdan o'tdilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uchun og'ir ayrilish musibati bo'ldi. Lekin rasulimiz alayhisolatu vasallam bu musibatni ham mardonavor yengdilar. Zaynab radhiyallohu anhoni ta'ziyalarinda o'zlari bosh qosh bo'lib turdilar. Qandagam og'ir sinov azizlar, o'z farzandini ta'ziyasida turishligi, o'z farzandini janozasini o'qishligidan og'irroq qiyin imtihon yo'q bu dunyoda. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Zaynab onamizni ayollar qo'liga topshirar ekan,
ularni oldilariga kelib, eshik oldida turib ularga buyruq berdilar. Ularga qarab aytdilarki, "Ey yug'uvchi ayollar, o'ng taraflardan boshlanglar, oldin tahorat oldiringlar, keyin mana bunda qilinglar" deb qiladigan ishlarini aytdilar. So'ng ularga qarab, "Uni suv va sidr bilan 3 marta yoki 5 marta yuvinglar, ya'ni xushbo'ylik beringlar, sidrda yuvinglar" dedi. Sidr bu sovunga o'xshagan narsa edi. Ana undan keyin eng oxirgisida kofir ham qo'shinglar, ya'ni xushbo'ylik qo'shinglar. Ana bundan keyin forig' bo'lsangiz meni chaqiringlar" dedilar. Sahobaya ayollar Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytgandek qildilar. Qizlarini suv bilan yuvdilar, sidr bilan yana pokiza qildilar. Eng muattar kofir degan muattar narsa bilan muattarladilar. Keyin yotkizib Rasulimizni chaqirdilar. Shundan keyin Rasulimiz alayhissalotu vasallam oldilariga keldilar. O'zlarini hiqvalarini yechib berdilar. Hiqva bu erkaklarni pastki qismiga o'rab oladigan bir lattasi lungiga o'xshagan narsasi bo'lardi. Bu Rasulimizning hiqvalari edi. Mana shu hiqvani yechib, mana buni qizimga o'rab qo'yinglar, kafan qilinglar dedi. Rasulimiz o'z liboslarini qizlariga kafan qilishliklari qizlarni sharaflaganliklari edi. Rasulimizning hiqvalarini olib ayollar Zaynab onamizga o'rab qo'ydilar. Ana bundan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'zlari janozasini o'qib, o'zlari Jannatul Baqi qabristoniga opordilar. Ko'zlariga quvonch olib kelgan qizlarini qabrga qo'yishlik uchun yuzlarida g'amginlik, ko'zlarida yosh ila Rasulimiz alayhissalotu vasallam qabrga tushdilar. Sahobalar aytadilarki, qabrga tushganda ul zotni g'amli va mahzun edilar yuzlari. U yerdan chiqqanlarda yuzlari yorishganini ko'rdilar. Shunda u zot to'planganlarga qarab, "Men qizim Zaynabimni zaifligini o'ylagan edim. Allohdan qabrini tor bo'lganligi uchun qabrini torligini, ya'ni uni kengaytirib qo'yishligini va g'amini yengillashtirishligini so'radim. U Alloh o'shanday qilib qizimga yengillik yaratdi" dedilar. Shuning uchun u zotning yuzlarida xursandchilik paydo bo'lgan ekan. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qizlari Zaynab onamizni juda ham sevardilar. Shuning uchun bo'lsa kerak azizlar, kim qiz ko'rsa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qanaqa ism qo'yaylik desa birinchi takliflari Zaynab bo'lar edi ekan. Hattoki Imom Muslimda Zaynab binti Abu Salamadan rivoyat qilinadiki, "Mening ismim asli Barra edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar" dedi. Zaynab binti Jahshning ismlari ham Barra edilar. Payg'ambarimiz alayhisolam uni ham Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar. Bu esa Zaynab onamizga bo'lgan muhabbatlari edi. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Zaynab onamizni qattiq yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun ham Zaynab onamizni qizlari umomani ham mana shunday sevardilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bir munchoq hadiya qilib kelib qoldi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sh munchoqni qo'llariga olar ekan, "Men ushbu munchoqni o'z ahlimdan bo'lgan men uchun eng suyukligimga beraman" dedi. Hamma ayollar uni Abu Quhofani qiziga beradi deb o'yladilar. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni Zaynab onamizning qizi Umomani chaqirib bo'yniga taqib qo'ydilar. Ha azizlar, Zaynab onamizning nabiralari Umomani ham xuddi Zaynabdek payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sevar edilar. Zaynab onamizning erlari Abul As qayg'u va izdirobda qoldilar va ayollari Zaynab onamizning vafotidan 4 yil o'tib, Abul As ham bu yolg'onchi dunyoni tark etib Doril Baqoyga rihlat qildi. Har ikkilardan ham Alloh rozi bo'lsin. Zaynab onamizning xulqidan barcha ayollarimiz xulqlanishlarini Alloh nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Sarvari koinot Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning oilalari, go'zal qizlari, sahobiya onalarimiz haqidagi turkum suhbatlarimiz davom ettirib, bugun siz azizlar bilan ushbu go'zal xonadon, namuna xonadoni bo'lgan Hujrai Saodatda tavallud topib voyaga yetgan Rasulimiz alayhi salatu va sallamning va Hadija onamizning ikkinchi qizlari Ruqayya binti Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlari bilan tanishishlikni boshlaymiz. Ruqayya onamiz Zaynab onamizdan keyingi ikkinchi qizlari hisoblanadi. Ruqayya onamiz bilan
Ummu Gulsum degan keyingi qizlari birin-ketin ulg'ayishgan, ular juda ham bir-birlariga yaqin bo'lgan, hatto egizakdek bo'lib qolishgan. Ayniqsa opalari Zaynab onamiz turmushga chiqib ketganlardan keyin Ruqayya va Ummu Gulsum onamiz nihoyatda bir-birlariga bog'lanib qolgan edi. Ruqayya onamiz Zaynab onamizdan keyingi ikkinchi fazilatli qizlardan hisoblanib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hali payg'ambar bo'lmasdan turib dunyoga kelgan farzandlardan hisoblanadi. Ruqayya onamiz ham ushbu xonadonda voyaga yetdilar va albatta birinchilar qatori Rasulimiz alayhisolatu vasallamning payg'ambar ekanliklariga iymon keltirgan mu'mina, muslima, sahobiya bo'lishlik sharafiga musharrafa bo'lgan onalarimizdan birlaridir. Avvalgi suhbatimizda aytib o'tganimizdek, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning avvalgi qizlari Zaynab onamiz, Xadicha onamizning jiyanlariga turmushga chiqqan edilar. Abu Lahab o'zining o'g'li Utba va Utaybaga Ruqayya va Ummu Gulsum onamizni kelin qilishlik uchun Abu Tolib amakilarini sovchi qilib yuborishdi. Tabiiyki Abu Tolib amakilariga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nihoyatda hurmatlari baland edi. Va Abu Tolib kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan o'zining jigari Abu Lahabning o'g'illari Utba va Utaybaga Ruqayya va Ummu Gulsum onalarimizni nikohlashni iltimos qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam albatta qizlarni roziliklaridan keyin bunga rozi bo'ldilar. Va qarangki, xuddi egizaklardek o'sib ulg'aygan Ruqayya onamiz va Ummu Gulsum onamiz nihoyatda xursand bo'lib bir xonadonga kelin bo'lib tushdilar. Birlari Utba, ikkinchisi Utayba degan aka-ukalarga turmushga chiqdilar. Ular endigina baxt va saodat olamiga shumg'ib, juda ham o'zlari xursand bo'lib yashayotgan edilar. Tabiiyki, bir xonadonda opa singildi ovsun bo'lib yashashliklari ular uchun juda katta baxt keltirgan edi. Lekin o'zingiz boxabar bo'lganingizdek azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga payg'ambarlik vazifasi yuklanib, u zot payg'ambar qilib yuborilgandan keyin Alloh haqqazza va jalla tomonidan eng birinchi bo'lib Rasulimiz alayhi salatu vasallamga qarshi bo'lgan va u zotga ko'p fitna qilganlardan birlari mana shu Abu Lahab bo'ldi. Ya'ni Rasulimiz alayhi salomning o'sha mahaldagi kuyovlari Utba va Utaybani otasi payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning o'zlarini amakilari Abu Lahab tomonidan juda katta fitnalar, juda katta zulm ustamlar kuchayib ketdi. Shu darajada bo'ldiki, hatto payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga qattiq azor beravergandan keyin Alloh haqqazza va jalla Abu Lahabni va'id qilib Qur'oni Karimda hammamiz biladigan Sa'izu billa tabbat yada Abi Lahab surasini nozil qildi. Va bu Abu Lahab uchun juda qattiq ta'sir qildi. Chunki hamma joyda Abu Lahabni qo'li quridi, uni moli dunyosi ham u dunyoda hech narsa qila olmaydi degan ma'nodagi oyatlarni aytib yurganini eshitgan Abu Lahab o'ziga sig'may qoldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qanday qilib azor bersamkin deb o'ylanib yurdi va farzandlari Utba va Utayba orqali, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlariga zulm qilishlikni o'ziga reja qildi. O'g'illari Utba va Utaybani chaqirib aytdilarki, Muhammad sollallohu alayhi vasallam menga juda katta dushmanlik qilyapti. Ilohlarimizni haqorat qilyapti, o'zini diniga chaqiryapti, meni shanimda hatto Qur'onda oyat keldi deyapti. Sizlar shundan keyin ham uni qizlarini ushlab turasizlarmi dedida ularga qarab, agar qizlarini haydab yubormasangiz, unda mani boshim sizlarni boshingizga harom bo'lsin dedi o'g'illariga. Ya'ni bugundan boshlab men sizlarni otangiz emasman agar shunaqa qiladigan bo'lsanglar dedi. Albatta bu gapni eshitgandan keyin Utba ham Utayba ham tezda uyiga borib, endigina baxt saodat ostonasida turgan ajib bir kelin bo'lgan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qizlari Ruqayya onamiz bilan Ummu Gulsum onalarimizni uydan haydab yubordilar. Ruqayya va Ummu Gulsum radhiyallohu anhumo uydan yomon xulqli kelin bo'lganligi uchun emas, yoki biror bir kamchiligi uchun emas, biror bir ishni qilishlikdagi nuqsonchiligi uchun ham emas, balki yagona Rasulimiz alayhi salatu vasallamning qizlari bo'lganligi uchun zulm ko'rdilar. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam payg'ambarlik vazifasini bajarishlikda nafaqatgina o'zlari, balki oilalari ham, sahobiyalar va sahobalar ham jon fidoli qilib, hamma yomonliklarga o'zlarini qalqon qilgan ekanlar. Biz albatta ularni haqida doim duoda bo'lishimiz kerak. Biz ularni doim yaxshiliklar bilan eslamoqligimiz va ko'zimizga yosh olib, Allohim, mana shunday fidoyi zotlardan o'zing rozi bo'lgin. Bizlarni ham ularni xulqi bilan xulqlantirgin deb duo qilib turishligimiz kerak azizlar. Ruqayya onamiz
Ümmü Gülsüm anamız yangi kelin bo'lib turgan bu baxtli opa singillar qo'llariga tugunlarini ushlatilib uyga haydalindi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizi bo'lganligi uchun, Alloh bir rasul bar haq deganligi uchun quvg'inga uchradilar. Kechagina baxtli kelin bo'lishlikni orzusida, kechagina ikkisi ham bir xonadonda kelini bo'lganligi uchun o'zlariga sig'masdan xursand bo'lgan opa singillar ko'zlari duv-duv yosh bilan uylariga qaytdilar. Bu holatni ko'rgan Hadicha onamiz ham qattiq ta'sirlandilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bu holatdan xafa bo'ldilar. Abu Lahabning maqsadi ham shu edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni qizlari bilan mashg'ul qilib qo'yishlik edi va shu orqali payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga azor berishlik edi. Bu holatga ham sabr qildilar. O'zlariga bir oz yosh olgan bo'ldilar va qizlariga qarab, qizlarim, sizlar sabr qilinglar. Allohga duo qilaman. Allohim sizlarga Utbadan ham, Utaybadan ham yaxshiroq er ato qiladi deb duo qildilar. Dar haqiqat payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan bu zotning duolari mustajabdir. Mana shundan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qizlari Ruqayya onamiz uyda o'tirib qoldilar. Lekin bu xabar albatta atrofga tarqadi. Ruqayya onamiz uyda o'tirganlarini bildilar va Ruqayya onamizga dunyodagi eng go'zal suratdek, eng o'zining xulqi bilan butun olamlarga mashhur husni xulq sohibi bo'lgan Hazrat Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu sochi bo'lib keldilar. Bu Rasulimiz alayhisolatu vasallamning duolarini mustajabligi edi. Bilasizlarki, azizlar, Hazrat Usmon radhiyallohu anhu eng hayoli zot edilar. Hattoki u zotni hayolari oldida yangi kelinlarni hayosi ham hech narsa emas ekan. Shunaqa darajada hayolik bo'lgan, shunaqa darajada husni xulq sohibi bo'lgan. Albatta, Ruqayya onamiz mana shunday zotga kelin bo'lishlikka munosib edi. Uning ustiga Hazrat Usmon radhiyallohu anhu asharai mubasharadan mana shunday ulug' taqvodor zotlardan edilar. Demak, bu zot albatta payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kuyovlari bo'lishlikka loyiq edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu Ruqayya onamizga sovchi bo'lib keldi. Bu narsadan albatta payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam xursand bo'ldilar va qizlari Ruqayya onamizni Hazrati Usmon radhiyallohu anhuga nikohlab berdilar. Bu oila qurilishlari hammani xursandchiligiga sabab bo'ldi. Bu oilaga tahsinlar aytdi. Hattoki shu davrda shoirlari Hazrati Usmon va Ruqayya onamizni oila qurganlarini ko'rib shu darajada havas qilganlardan shoirlar eng yaxshi juftki ko'rmish inson Ruqayya bilan uning xojasi Usmon degan ma'noda she'rlar yozdilar. Bular ikkilari bir-birlariga nihoyatda munosib kelin kuyov bo'ldilar. Bismillahirrohmanirrohim. To'ydan keyin ikkalalari juda ham baxtli yashadi. Alloh haqqazza va jalla bularga bir o'g'il berdi. O'g'illariga Abdulloh deb ism qo'ydilar. Hatto Hazrati Usmon radhiyallohu anhu mana shu Abdulloh o'g'illarining ismlariga kuniya qilib Abu Abdulloh deb chaqiradigan ham bo'ldilar. Lekin bilasizlarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oilalari doimo sinovda bo'lgan. Har qanaqa sinovlarga sabrli, bardoshli bo'lgan bu oila doimo yangi-yangi sinovlar ustida yashardilar. Hazrat Usmonning kuniyasiga sabab bo'lgan Abdulloh o'g'illari ham 5 yoki 6 yoshlarida bir xuroz ko'zini cho'qib olishi sabab bo'lib, mana shundan yiringlab olamdan o'tganlar. Ruqayya onamiz bilan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu hamma havas qiladigan darajadagi oila bo'lishlariga qaramasdan mo'min musulmon sifatida azoru qiyinchiliklarni ham birga ko'rardilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularni har qancha ehtiyot qilsa ham hamma qatori bular ham boshqalardan juda ko'p zulmlarni ko'rdilar. Ayni damda musulmonlar juda ham kam bo'lgan azizlar. Musulmon bo'lish avvalida juda qiyin edi. Biz shunday shukr qilishimiz kerakki, bugun azizlar peshonamizni sajdaga qo'yganligimiz uchun Allohga hamdlar aytishimiz kerak. Bugun biz bemalol Alloh haqqazza va jallaning dinini, Qur'onini gapira olyapmiz ekanmi? Biz musulmon bo'lganligimiz uchun, mu'min bo'lganligimiz uchun hech qanday zulm ko'rmayapmizmi? Mana shu biz uchun juda katta baxt azizlar. Ammo ilk musulmonlar juda qiynalganlar. Ular Alloh bir rasul bar haq deganligi uchun zulmlarga qolgan. Ayniqsa islomda avvalida ularga juda qiyin azoblar bo'lgan. Shuning uchun ba'zilari kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan ijoza so'radilar. Zaiflari qiynalib ketganligidan, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, biz qiynalib ketdik, ruxsat bersangiz biz boshqa joyga borib yashab tursak dedilar.
ba'zilarini qarindoshlari quvvatlik bo'lsa yoki o'zlarini himoya qiladigan kuchga ega bo'lsa ularga kofirlar qattiq zulm qila olmasin. Lekin zaiflarini topib o'zini himoya qila olmaydiganlarga qattiq zulmlar qilardi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yaqin bo'lganlarga ayniqsa qarindoshlariga juda katta zulm qilishlikka harakat qilardi. Ana shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam u musulmonlarga vaqtincha Habashiston diyoriga ko'chib ketishlikka ruxsat berdilar. Hammalari to'planib, ular bir nechtalari Habashiston tomonga qarab ketdilar. Yurtini tashlab ketayotganlar, zaif, zuafo holatda g'arib va g'urabo bo'lib vatanini tashlab ko'zlarida yosh bilan chiqib ketayotganlar ichida Rasulimiz alayhisolatu vasallamning suyukli qizlari Ruqayya onamiz va Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ham bordilar. Ularni oldida bir odam karvon boshi bo'lib ketar ekan, hammalarini boshlab asta xirgoyi qilib ovoz chiqarib, "Yori do'st, vatan firog'i dushvordir. Lek iymonga qalblarimiz fidodir. Jonimiz u borimiz ham anga fidodir. Umidimiz o'zidan bu qabuli xudodir" deb ketardilar. Adadi 10 taning atrofida bo'lgan bu musulmon muhojirlar birinchi bo'lib Habashistonga yo'lga chiqqan va tarixda birinchi bo'lib ko'chishlikka sababchi bo'lgan sahobalardan edilar. Bir kishi o'sha hijrat qilganlarni ko'rib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, 10 tadan ziyod sahobalaringizni Habashiston diyoriga ketayotganini ko'rdim. Ularning ichida sizni kuyovingiz Hazrat Usmon radhiyallohu anhu va qizingiz Ruqayyani ham ko'rdim" dedilar. Bu gapni mahzun holatda eshitar ekanlar payg'ambarimiz alayhisalom, "Ularni qay holatda ko'rding?" dedilar. Shunda haligi xabarni aytayotgan odam, "Hazrat Usmon radhiyallohu anhu o'z ayolini, ya'ni sizni qizingizni ana va kichkina jonivorlardan bir eshakka mindirib olib, o'zi esa uni haydab yetalab ketayotganini ko'rdim" dedilar. Qarang, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qizlarini ketishini ko'ring azizlar. Bir kichkina eshakka o'xshagan hayvonga mindirib Hazrat Usmon o'zlari yetaklab piyoda ketyaptilar. Bu gapni eshitgan payg'ambarimiz alayhissalom ko'zlariga yosh olar ekan, "Alloh ularga yor bo'lsin" dedilar. Usmon radhiyallohu anhu Lut alayhissalomdan keyin o'z ahli bilan hijrat qilgan eng avvalgi kishidir dedilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qizlariga yana bir sinov bo'ldi. Ular Habashistonga borib, ana shu joyda bir ozgina yashab turdilar. Habashistonda musulmonlar yurishar ekan, ularga Hazrat Umar radhiyallohu anhu va Hazrat Hamza radhiyallohu anhu da islomga kirganligi, shun bilan islom quvvatlashganligi to'g'risida xabar keldilar. Hammalari xursand bo'lib vataniga qaytdilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu va Ruqayya onamiz radhiyallohu anha ham birgalikda qaytib keldilar. Lekin ular Makkaga yaqinlashganlarida o'zlariga duch kelgan yo'lovchilardan musulmonlarga bo'lgan adovat yana ham shiddatlashgani haqidagi xabarni eshitdilar. Muhojirlar o'sha joyda to'xtab, nima qilamiz deb o'ylanib qoldilar. Yana Habashistonga qaytsinlarmi yoki Makkaga kirsinlarmi? Nima ish qilishni bilmay qoldilar. Ammo kofirlar esa bo'lib o'tgan ishdan xabardor bo'lib, ular musulmonlarga avvalgidan ham ko'ra qattiqroq azor berardilar. Shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam u kelganlarga yana qayta Habashistonga ketib, o'sha joyda turib turishlikni buyurdi. Ular kelgan joydan ikkinchi marta yana Habashistonga ketishlikka majbur bo'ldilar. Yana ularning orasida Hazrat Usmon radhiyallohu anhu va qizlari Ruqayya onamiz ham bordilar. Shunda Hazrat Usmon radhiyallohu anhu juda ham xafa bo'lib, xafalik bilan Rasulimiz alayhisalomga, "Ey Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam, Habashistonga ketganidek qaytib keluvdik, yana Habashistonga ketamizmi?" dedilar. "Siz bo'lsangiz biz bilan emassiz, biz siz bilan bo'lishni xohlaymiz" dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Sizlar Allohga va menga hijrat qiluvchisizlar. Sizlarga ikki hijratni hammasi savobi bo'ladi" dedi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bu gapni eshitar ekan, "O'sha gapingiz bizga yetadi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" dedilar-da yana qaytib ketdilar. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ular yana Makkaga qaytib keldilar. Makkaga qaytib kelganlarida hammalari xursand bo'lib o'zlarining uylariga kirdilar. Anchadan beri uydan uzoqlashgan sahobalar o'zlarining qavmi qarindoshlarini quchoqlab yig'lab, hammalari xursandchilik bilan kirib ketdilar. Lekin birgina Ruqayya onamizning ko'zlaridan duv-duv yosh oqardi. Chunki Ruqayya onamiz ketayotganlar haqqiga duo qilgan, qizini safarini bexatar bo'lishligini umid qilgan va qizini baxtu saodati uchun yig'lab-yig'lab duo qilgan Xadicha onamiz vafot etgan edilar.
uyga kirganlarida onasini vafot etganini eshitgan Ruqayyo onamiz g'amga botib qoldilar. Axir farzand uchun eng og'ir imtihondan bittasi azizlar bu onasi bilan vidolashib qola olmaslik edi. Ruqayyo onamiz onadan ayrilish musibati bir bo'lsin, vidolashib yuzlarini yuziga qo'yib xayrlasha olmaganligi uchun ham ehtimol ko'zlariga duv-duv yosh oldilar-da va Alloh azza va jalladan onasini rahmat qilishiyu o'zlari uchun sabr so'radilar. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oilalari, sahobalar siz u bizga dinimizni mana shunday pok va go'zal holatda yetkazishlik uchun o'zlari hamma kulfatu musibatlarga duchor bo'lib biz uchun qalqon bo'lganlar. Alloh ularni barchasidan rozi bo'lsin. بسم الله الرحمن الرحيم Ruqayyo onamiz Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan Makka mukarramada bir oz yashaganlardan keyin Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam va u zot va barokatning ashoblarini barchalariga Makka mukarramadan Madina munavvaraga hijrat qilishlarini buyurdi. 622 miladi sanada sahobai kiromlar qalblari mahzun, ko'zlari yoshlangan holda Makkani tashlab chiqib ketdilar. Ularni orasida yana Ruqayyo onamiz va Hazrat Usmon radhiyallohu anhumolar ham bor edilar. Ularni orqasidan eng oxiri payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ham Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan birga Makkadan Madina Munawvaraga hijrat qildilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan Ruqayyo onamiz Madina Munawvaraga ko'chib kelar ekan, bu joyda endi ular Makkaga nisbatan yanada baxtli, saodatli yashadilar. Avvalgilardek Quraysh kofirlardan zulmlar, istamlar yo'q, balki endi ular juda saodatli, baxtli hayot kechirib borardilar. Hattoki hamma havas qiladigan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu ikkalalariga juda havas bilan qarar, haqlarda duoda bo'lar edi. Hattoki Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sahobalaridan Usoma ibn Zaydning aytishlariga qaraganda, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir kuni Usomani chaqirib, bir laganda go'sht ovqat berdilar-da, mana buni Hazrat Usmon va qizim Ruqayyaga olib borib ber dedilar. Uylariga borib eshikni taqillatib ijozati olib, ikkalalariga Rasulimiz alayhisolatu vasallam yuborgan taomni qo'yib qaytib keldilar. Usoma kelgandan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga ovqatni olib kirib berdingmi dedilar. Ha, berdim ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ikkovlarini oldilariga kirdingmi dedilar. Ha, ikkalalari o'tirgan ekan Hazrat Usmon va Ruqayyo onamiz ikkalalariga o'sha go'shtni berdim dedi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam ikkalasidan ko'ra go'zalroq eri xotinni ko'rganmisan dedi. Havas bilan aytdilar. Shunda Usoma, yo'q ey Allohning rasuli, bu ikkisidan go'zalroq eri xotinni ko'rmaganman deb javob bergan edi. Haqiqatda Ruqayyo onamiz bilan Hazrati Usmon radhiyallohu anhu nihoyat darajada bir-birlariga munosib edilar. Mana shunday baxt va saodat ila ular hayot kechirardilar. Lekin hayot sinovlardan iborat deganimizdek, o'sha davrlarda bu ikkalalari o'g'illari Abdullohdan ayrilib qolganliklarini aytib o'tgan edik. Lekin shunday bo'lsa-da ular yana farzandlar ko'rish, yana baxt va saodat ila yashash, din diyonati xizmatida bo'lish, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan birma-bir yelkama-yelka turib din shariatni yoyishlik xizmatida bardavom bo'lishni orzusida edilar. Oradan bir qancha vaqtlar o'tib Badr urushi bo'ladigan bo'lib qoldi. O'zingizlarga tarixda ma'lum bo'lgan voqea, kofirlar karvonlari bilan kelayotganda ular bilan musulmonlar orasida to'qnashuv bo'ldi. Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir qancha sahobalarni mana shu Badr urushiga chorlab turgan edi. Tabiiyki, birinchilar qatorida kuyovlari Ruqayyo onamizning turmush o'rtoqlari Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ham o'zlarini askarlik liboslarini kiyib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hammani qabul qilib, ularga topshiriq berar ekan, Hazrat Usmon radhiyallohu anhuni chaqirib, siz qaytib keting orqangizga dedilar. Chunki o'sha paytda Ruqayyo onamiz bemor bo'lib qoluvdilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu hayron bo'ldilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ruxsat bering, men ham sizni himoyangizda turay dedilar. Axir azizlar, payg'ambarimizdek ulug' zotni himoya qilishlik bu sharaf, u zotni xizmatida turishlik, u zot uchun jon berishlik sahobalar orasida talash edi, qarang. Bumisi urushga ketilyapti, lekin men boray deb iltimos qildilar.
Hatto payg'ambarimiz alayhissalom qo'llaridagi ushlab turgan nayzalarini Hazrat Usmonning yelkalariga bir turtib, "Qayting" dedilar. "Qayting orqangizga, Ruqayyaning oldida turing" dedilar. Hazrat Usmon "Xo'p" deb orqasiga qaytib ketdilar. Ehtimol kim Hazrat Usmon yoki atrofida turganlar nelarni o'ylagan bilmaymiz azizlar. Balkim bir eshitishlikda hammasi ham sahoba ketyatuvdilar, lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallam nega ayni qizlari kasal bo'lganligi uchun qaytardi degan o'y fikrlar kelar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam biror bir ishni Allohni buyrug'isiz qilmas. Nimaiki ishga buyurgan bo'lsalar, buni tagida siz bilan biz bilmaydigan sir va asrorlar yotar edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uylariga ketdilar. Ruqayya onamiz bemor bo'lib yotib qolgan edilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Badrga ketganlarida ham Ruqayya onamizning kasalliklari kuchaya boshladi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu hech qayerga chiqa olmay qoldilar. Oldilarida parvona bo'lib qoldi. Hamma ko'rsa havas qiladigan bu ikkisidan go'zalroq turmush o'rtog'ini ko'rganmisan deb maqtanib, haqlarida xursand bo'lgan Rasulimiz alayhissalotu vasallamning go'zal qizlari va go'zal kuyovlari g'am ichida qoldilar. Kasallik kuchaya bordi. Lekin ayni paytda Badr urushiga ketganlarni haqida xabar kelmayotgan edi. Yahudiylar, munofiqlar bunaqa narsalardan unumli foydalanardi. Bir qanchasi Madinaga Munavvaraga kelib, Badr jangida musulmonlar mag'lub bo'lganligini, hattoki payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ham halok bo'ldi degan gaplarni tarqatdilar. Bu gaplar albatta hamma joyga tarqadi. Ruqayya onamiz uyining ichida bundan bexabar Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga bu xabar yetdi. Hazrat Usmon qachon oldilariga kirsa, Ruqayya onamiz bezovtalanar va turmush o'rtog'i Hazrat Usmonga qarab, "Otamdan xabar bormi? U zot kelyapti ekanlarmi?" deyardilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu, "Bilmadim, hali xabar kelgan yo'q" deyardi, lekin nima deyishini bilmas, atrofda turli gaplar, hattoki Hazrat Usmon radhiyallohu anhu Ruqayya onamizni oldilariga kira olmay ham qoldilar xijolatchilikdan. Hadib otalarini so'rayotganligidan nima deb javob berishni bilmasdan xijolatchilikdan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu oldilariga kirishlikdan ham uyalib qoldilar. Lekin Ruqayya onamiz mana shu holatda g'am, anduhda, kasalligi kuchayib yotardilar. Allohning madadi bilan azizlar Badr jangida musulmonlar g'alaba qildi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam g'olib bo'ldilar. Va albatta bu xabarni tezlik bilan Madinaga Munavvaraga yetkazishlik uchun Rasulimiz alayhissalotu vasallam chopor yubordilar. Choporlar kelib butun Madina ahliga payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning hayot ekanliklari, musulmonlar g'alaba qilganliklarini, ular g'olib bo'lib qaytib kelayotganliklarini xabarini aytdilar. Bu xabarni eshitar ekan Hazrat Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu shunday xursand bo'lib ketdilar-da, Rasulimiz alayhissalotu vasallamning nur yuzli qizlari Hazrat Ruqayya onamizning oldilariga yugurgancha kirdilar. Oldilariga kirib, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning salomat ekanliklari, sog' ekanliklari, musulmonlar g'alaba qilganliklari, ularni tinch osoyishta qaytib kelayotganliklari haqida gapirdilar. Ruqayya onamiz bu gapni eshitar ekan xursand bo'ldilar. Lekin bu xursandchilik uzoqqa bormadi. Chunki Ruqayya onamiz ayni paytda azizlar oxirgi nafaslarini olayotdilar. Orzulari otalarining qo'lida jon berish edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga qarar ekan aytdilarki, "Ey Usmon, otamga yetkizib qo'ying. Allohdan boshqa iloh yo'q. Va mening otam Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning payg'ambari ekanligiga iymon keltirganman. Men u zotni juda ham yaxshi ko'raman. U zotning qo'lida jon berishlikni orzu qilar edim. Afsus bunga yeta olmadim. Otamga mani salomimni yetkizing. U zotga bo'lgan muhabbatimni, u zotga bo'lgan iymonimni yetkizing" dedilar-da, suyukli yori bo'lgan, jufti haloli bo'lgan Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ning qo'llarida jon berdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam go'zal qizlari bilan xayrlashishlikka ulgurmadi. Shuning uchun ham Hazrati Usmonni orqaga qaytargan ekanlar, qarang azizlar, Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam nega Hazrat Usmonni orqaga qaytardi? Nima uchun boshqa sahobalarni ham oilasida kasali bo'lish mumkin edi deb o'ylaganlarga bu javob bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sabrli, mana shunday dinni g'amida, ummat g'amida turganliklarini qarangki, qizlarini olamdan o'tishliklarini bila turib, bu jangga ketdilar va Hazrat Usmonni oldilariga qo'ydilar. Madinaga Munavvaraga kelganlarida Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bu xabar keldi. Ba'zi tarixchilarning bergan ma'lumotiga qaraganda Rasulimiz alayhissalotu vasallam dafnga ulgurmagan deb aytganlari ham bor ekan.
lekin sahih ko'p boshqa tarixlarda Rasulimiz alayhi salatu vasallam Madinaga kelganlarida Ruqayya onamizning joni uzilganligi to'g'risida xabarga yetib keldi. Rasulimiz bu tomonga emas, Hazrat Usmon uylari tomonga qarab ketdilar. Ichkariga kirsalar, qizlari olamdan o'tib qoptilar. Suyukli otasining qo'lida jon berishlikni orzu qilgan, butun hayotini dinga, islomga bag'ishlagan, hamma zahmatlarni faqatgina Rasulullohning qizi bo'lib tortgan onamiz abadiy dunyoga, oxiratga safar qildilar. Rasulimiz alayhisalom kirganlarda qizlari yig'lab o'tirardilar. Bir chekada mung'aygancha qizlari, kichik qizlari Fatima onamizning ko'zlaridan yosh oqqanini ko'rib, payg'ambarimiz alayhisalom borib etaklari bilan qizlarini ko'zlarini artdilar. Ular buni ko'rib battar yig'ladilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu birga edilar. Ular bularni ovoz chiqarib yig'laganligi uchun o'dag'aylagan edi. Rasulimiz alayhisalom Hazrat Umarga qarab aytdilarki, ko'zdan va qalbdan bo'lgani Allohdan rahmatidandir. Qo'ldan va tildan bo'lgani shaytondandir dedilar. Ya'ni bular qo'llari bilan o'zlarini timtalab boshqa ish qilmayapti, balki ko'zlaridan yosh chiqarib turibdilar, qalbi titrab turibdilar. Bu Allohning rahmatidan. Ularga tegma ya Umar dedilar. So'ngra Ruqayya onamizni kafanlashlikni buyurdilar. O'zlari borib Jannatul Baqi qabristonida yana bir qizlari oldidan yana bir qabr kovlatdilar. Zaynab onamiz oldiga o'zlari janozasini o'qib, mana bu joyda dafn qilib qaytdilar. Bir payt Hazrat Usmon radhiyallohu anhuning qaddi bukilib qolganini, ranglari zafaron bo'lib qolganini ko'rib, qalbidan unga rahim qilgan Rasulimiz alayhisalom kelib Hazrat Usmonga dalda berdilar. O'zingizni qo'lga oling, ya Usmon dedilar. Qanday degan gap bu? Sabrli bo'ling dedilar. Shunda Hazrat Usmon radhiyallohu anhu, ya Rasululloh dedilar sallallohu alayhi vasallam. Men kabi ikkita musibatga birdaniga uchragan erkak yo'q bo'lsa kerak dedilar. Qanaqa musibat dedilar payg'ambarimiz alayhi salom. Ikkita musibatim bu birinchisi men dunyodagi vafoli, e'tiqodli, taqvoli bo'lgan go'zal jufti halolimdan ayrildim. Ikkinchi musibatim men endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kuyovi degan nomdan ham bebahra bo'ldim dedilar. Bu gapni eshitar ekan Sarvari koinotning ham ko'zlariga yosh keldi. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning qizlari mana shunday din diyonat uchun, shariatimiz uchun, siz bilan biz kelajakda go'zal ibodat qilishligimiz uchun hamma zahmatlarini o'zlari gardanlariga oldilar va otalari dini ummat uchun hayotini sarflab bu olamdan o'tdilar. Ruqayya onamizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin va barcha onalarimiz bilan birga jannatda mehmon. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر سرور كائنات حبيبimiz محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعائلة أعضالره güzel kızları ayollara hakkındaki sohbetlerimizni devam ettiramiz. O'tgangi suhbatda siz azizlar bilan Ruqayya onamizning hayoti bilan tanishdik. U onamiz bilan xayrlashdik. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ko'zlariga yosh olib, ushbu qizlarini dafn qilganliklari haqida gapirib o'tgan edik. Bugun esa Rasulimiz alayhisolatu vasallamning 3-chi qizlari Ummu Kulsum onamiz haqida suhbatlashamiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning 3-chi qizlari, go'zal qizlari Ummu Kulsum onamizdir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Ruqayya onamizni ko'rganlardan keyin bir ozgina vaqt o'tib mana shu qizlari Ummu Kulsum onamizni ko'rgan edilar. O'sha mahalda johillar o'zi bitta qiz ko'rishligini o'zlari uchun uyat sanardilar. Ikkita qiz ko'rishlik esa musibat edi. Uchta qiz ko'rishlikni tasavvur ham qila olmasdi. Shuning uchun albatta ular payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kuzatardilar. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam 3-chi qizlarini ko'rganlarida ham xursand bo'ldilar. Allohning ne'mati deb qabul qildilar. Bu qizlariga eng go'zal ismlardan bittasi Ummu Kulsum degan ismni qo'ydilar. Bu qizlari Ruqayya onamiz bilan ketma-ket Hadicha onamizning tarbiyalarida Rasulimiz alayhisolatu vasallamning e'tiborlarida katta bo'ldilar. Xonadonning baxt va saodati go'zal marvaritlariga aylandilar. Kunlar o'tib borar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qizlari katta bo'lib turmushga chiqadigan yoshga ham yetib keldilar.
avvalgi suhbatimizda aytganimizdek Ruqayya onamiz bilan Ummu Kulsum onamizni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zini jiyanlari bo'lgan Utba va Utaybaga katta umidlar bilan, katta ishonchlar bilan qizlarini Abu Lahab amakilarini o'g'illariga turmushga bergan edi. O'sha mahalda Abu Lahab ham nihoyatda xursand bo'lgan va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ikkita go'zal qizlarini o'ziga kelin qilganligini sharaf deb bilgan edi. Hamma bunga xursand bo'lgan edi. Lekin oradan hech qancha vaqt o'tmasdan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payg'ambarlik vazifasini qabul qilib oldilar. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning butun olamlarga rahmat qilib yubordi. Va rasulimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganliklarini eng birinchi o'z oilalariga bildirishdan boshladilar. Chunki Alloh Qur'oni Karimda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga o'z yaqinlarini ogoh qilishlikka buyurdi. Payg'ambarimiz alayhisolam hammani mana shu dinga da'vat qildi. Tabiiyki, Xadicha onamiz radhiyallohu anha va boshqa qizlari kabi Ummu Gulsum onamiz ham islomni, iymonni qabul qildilar. Va Allohdan boshqa iloh yo'qligiga, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Allohning payg'ambari ekanliklariga iymon keltirdilar. Lekin bu Abu Lahab kabi va yoki boshqa mushriklar kabi kishilarga ma'qul kelmaydigan qaror bo'ldi. Ular payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning payg'ambar deb e'lon qilinishlari yu, oilalarini birin-ketin musulmon bo'layotgani va musulmon sahoba yu sahobiyalarni ko'payotganidan tashvishga tushdi. Abu Lahab payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qattiq azorlar berdi. Ayoli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oyoqlari ostiga tikkanlar tashladi. Ustilariga tuproqlar sochdilar. Mana shunday zulmlarni qildilar. Lekin shu holatlarda ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam din diyonat xizmatida bardavom bo'lib, Allohdan islom dinining yoyilishi yu musulmonlarning ko'payishini umid qilib duoda xizmatda turdilar. Ammo Abu Lahabning shaniga Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimdagi Tabbat yada surasini nozil qilgandan keyin, hatto bu surada Abu Lahabning xotinini ham zikr qilib o'tganligi bu oila uchun og'ir bo'ldi. Va Ruqayya onamizning hayotini gapirganimizda aytib o'tganimdek, Abu Lahab o'g'illari Utba va Utaybani chaqirib, Ruqayya onamizni ham va bugun siz bilan biz eslayotgan Ummu Gulsum onamizni ham haydab yuborishlikka amr bergan edi. Utba o'zini ayoli Ruqayyani, Utayba esa Ummu Gulsum onamizni haydadi. Utba Ruqayya onamizni haydaganda shunchaki otasining gapiga kirib, uni oddiygina bir taloq qilib haydagan bo'lsa, Utayba esa Ummu Gulsum onamizni shunchaki bir taloq qilib haydamadi, balki tahqirladi, haqorat qildi. Shu darajada haqorat qildiki, Ummu Gulsum onamiz nihoyatda xafa bo'lib ketdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam azizlar rahmatallil olamin zotlar, kechiruvchi, nihoyatda rahmdil zotlar. Qizlarini yig'lab kirganlarini ko'rib, ularning haqlariga duo qildilar. Qizlarini xafa bo'lmaslikka chaqirdilar. Utbadan ham, Utaybadan ham ko'ra yaxshiroq turmush o'rtoq ato qilishligini Allohdan so'rashligini bildirib duo qildilar. Lekin Ummu Gulsum onamiz yig'idan to'xtamadilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nega yig'layapsan deganlarida Ummu Gulsum onamiz nafaqatgina taloq qilib haydalingani, balki qattiq haqorat qilingani, tahqir qilinganini aytgani payg'ambarimiz alayhisolamning qalbiga og'ir botdi azizlar. Allohga duo qildi. Bu Utayba qizlarini faqatgina musulmon bo'lganliklari uchun, faqatgina muslima mu'mina bo'lganligi uchungina qilgan haqoratidan xafa bo'ldilar. Allohim bu Utaybaga itlaringdan bir itni musallat qil dedi. Ya'ni uni jazosini o'zing ber dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam jazo bermaydilar. Allohga qo'ydilar, Allohni o'ziga havola qilib qo'ydilar. Ammo oradan hech qancha vaqt o'tmasdan Utaybani Shom shahriga safarga borganda Shomning sahrosida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning duolari tufayli mustajab bo'lib uni sahroda bir sher yeb ketdi. Natijada payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni haqorat qilgan Utayba Allohning bir maxluqlari itlaridan bir itiga, ya'ni sherga ovqat bo'ldi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oilalarini hech kim haqorat qilmaslik kerak azizlar. Haqorat qilishlikdan, behurmat qilishlikdan nihoyatda ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Alloh bizni tilimizni doimo Rasulimiz alayhisolatu vasallam va u zotni oilalariga faqatgina yaxshi gaplarni gapiradigan, u oilalarni eslaganda beixtiyor ko'zimizga yosh oladigan qizlari haqida gapirganimizda esa oldalariga ona degan so'zni qo'shib gapiradigan tildan qilishligini muvofiq aylasin. Ummu Gulsum onamiz uyiga kelib qoldilar. Azizlar, Ruqayya onamizdan ham ko'ra, Zaynab onamizdan ham ko'ra
ko'proq mana shu Ummugulsum onamiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ko'p chekkan jafolariga shaxsan o'zlari guvoh bo'lganlar. Hatto bir marta uyiga kirayotganda ustullariga kimdir tuproq sochib yuborganda uni qo'llari bilan tozalab yig'lagan ekanlar. Hatto ko'p qiyinchiliklarda aziyatlarni ko'rganlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qilgan haqoratlarni ko'rganlar. Ayniqsa qamal kunlari bo'lganda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hamma sahobalari, ya'ni Hoshim avlodini hammasiga Quraysh kofirlari, mushriklar qamal e'lon qildi. Ularga savdo sotiq qilmaslik, ular bilan qudandachilik qilmaslik, ularga oziq-ovqat mahsulotlarini sotmaslikka kelishdilar. Uni yozib Ka'baga ilib ham qo'ydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bunda nihoyatda xafa bo'lib sahobalarini ahvolidan ranjib ular bilan birga turdilar. Xadicha onamiz mana shu joyda birga edilar. Bu qiyinchilikni ham Ummugulsum onamiz birga ko'rdilar. Chunki Ruqayya onamiz Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan Habashtonga ketgan edilar. Zaynab onamiz esa Abul Osning xonadonida edi. Bu xonadonda Xadicha onamiz va Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilarda mana shu go'zal qizlari Ummugulsum onamiz va singillari Fatima onamiz birga edilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam va Xadicha onamizga yordamchi bo'ldilar. Qamal tugagandan keyin Xadicha onamiz betob bo'lib qoldilar, yotib qoldilar. Ummugulsum onamiz esa azizlar bu holatda ham eng og'ir musibatni o'z ko'zlari bilan ko'rgan qizlardan biri bo'ldi. Chunki Ruqayya onamiz safarda edilar. Ummugulsum onamiz onalarini jon berishlarida ham o'zlari o'sha joyda o'tirdilar. Ayniqsa Xadicha onamiz olamdan o'tganidan keyin Ummugulsum onamiz Rasulimiz alayhisolatu vasallam va kichkina jajji singillari Fatima onamiz uchun onadek e'tiborli bo'ldilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلار أتب پیغمبرمز عليه الصلاة والسلام مكة مكرمدن هجرت قلب كتلر كتيات كلر ده قزلرني احتياط قلب يولر ده حال نما جب نما سوزلگيني بلمستن برار خوف بولمسن دب أم قلسوم آنمز بلن فاطيمة آنمزن بر جايجة يشرب كتلر o'zlari borganidan keyin orqasidan boshqa bir chopar yuborib ularni olib kelishlik haqida xabar berdilar. Madina Munavvaraga borganlardan keyin Zayd radhiyallohu anhu'ni yuborib qizlari Ummugulsum va Fatima onamizni olib kelishlikka topshiriq berdi. Avvalgi suhbatimizda Zaynab onamizni erlari Abul Os ruxsat bermaganini sizlarga aytib o'tgan edik. Shuning uchun Zaynab onamiz chiqa olmadilar, balki Ummugulsum onamiz va Fatima onamizni birga olib ketadigan bo'ldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam yuborganliklarini va tezlik bilan safarga chiqib Makka mukarramadan Yasribga Madinaga ketishligini xabarini berdilar. Ummugulsum onamiz tayyorgarlik ko'rar ekan undan iltimos qildilar. Ruxsat bersa singlisi bilan birga safar oldidan qabristonga borib Xadicha onasi bilan xayrlashib olishlikka ruxsat so'radi. Qabristonga borar ekan onalarini qabrlarini ziyorat qilib yig'ladilar va Makkani tashlab chiqib ketishlikka majbur bo'layotganini singlisini omonat qilib olib ketayotganligini aytib Makka mukarramadan birga chiqib ketdilar. Madina Munavvaraga kelganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yanada bog'lanib qoldilar. U zotni doim xizmatlarda turdilar. Ruqayya opalari Hazrat Usmon radhiyallohu anhu bilan ulardan avval Madina Munavvaraga yetib kelganida Ummugulsum onamiz ularni baxti saodatini ko'rib turardilar. Orada Badr urushi bo'ldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan Badr jangiga ketdilar. Bu tomonda esa Ruqayya onamiz kasal bo'lib qoldilar. Ummugulsum onamiz Ruqayya onamiz bilan birga o'sib, birga ulg'aygan, hatto olamdan o'tganida yonlarida o'zlari guvoh bo'lib turdilar. Bu imtihonni ham boshdan o'tkazdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Ruqayya onamizni dafn qilganlardan keyin Hazrati Usmonda mahzunligi, ya'ni kuyov degan nomdan ham bebahra bo'lganligi, qarindoshlik rishtasi uzilgani, ayolidan ayrilib xafa bo'lib qaddi bukilganini ko'rgan holatda nihoyatda g'amgin bo'lib Rasulimiz alayhissalom Hazrat Usmonga qarab, "Keyingi qizimni ham sizga nikohlab beraman. Menga osmondan Jabroil alayhissalom ushbu xabarni keltirdi" dedilar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhuni odamiyligi, Hazrat Usmon radhiyallohu anhuning hayosi va go'zal xulqi
dini diyonatda mustahkam turishligi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bo'lgan muhabbati u zotni ikkinchi qizlariga ham kuyov bo'lishlikka Alloh haqqo azza va jalla tomonidan loyiq ko'rinishligi Hazrat Usmon radhiyallohu anhu da ham va Ummu Gulsum onamizni ham sharaflari qanchalik ulug' ekanligini nishonasidir. Chunki Alloh haqqo azza va jalla Jabroil farishta orqali falonchi pistonchiga uylansin degan xabarni aytishlik yoki falonchi turmushga chiqsin falonchiga degan xabarni eshitishlikni o'zi baxt. Mana shu baxtni Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrat Usmon radhiyallohu anhu kuyovlariga va qizlari Ummu Kulsum onamizga bildirdilar. Ularni o'zlari nikoh qilar ekan, to'ylaridan nikoh qilib ularni kuzatib qo'yishlikka Ummu Ayman degan joriyalarini chaqirib, qizimni kelin qilib o'zing olib borgin dedilar. Unga tayinlagin, erini xizmatida bo'lsin dedilar va bir duf cholib, childirmas cholib olib borishligini topshirdilar. Ummu Ayman onamiz Ummu Kulsum onamiz Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uylariga kelin qilib yubordilar. Keyinchalik payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Ummu Gulsum onamizni ko'rganlarida Hazrat Usmon radhiyallohu anhu qanday topganligini so'radilar. Hazrat Usmonni, ya'ni xo'jangni qanday topding dedilar. Shunda xo'jamni menga yaxshi muomalada ekanligini ko'rdim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam albatta u otang va bobang Ibrohim halilullohga eng o'xshaganlardan biridir dedi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu xulqi jihatidan nihoyatda husni xulq edi. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qizlarini u zotni qo'lida turishligini, birga bo'lishligini iroda qilgan ekanlar. Mana shunday hayot davom etdi, lekin Ummu Gulsum onamiz bilan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu birga yashash davrlarida ular bola ko'rmadi azizlar. Ularga farzand ato qilinmadi. Lekin Ummu Gulsum onamiz Hazrat Usmon radhiyallohu anhu da xizmatlarida doim bo'ldi. Rasulimiz alayhisolam qachon ularni ko'rsa Osmondan Alloh menga ularni nikoh qilishlikni buyurdi deyardilar va ularni nikohlardan mamnun bo'lardilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularni haqlarida duoda bo'lardilar. Kunlar o'tib 9-chi hijriy sanada Sha'bon oyida bemor bo'lib qoldilar. Va mana shu bemorchiliklari ancha yotkizib qo'ydi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bomdod namozini o'qiyotganida oldilariga elchi kelib, Rasulimiz alayhisolatu vasallam va Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga Ummu Gulsum onamiz og'irlashib qolgan xabarini aytdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan bir qanchasi bilan birgalikda qizlari oldiga shoshib bordilar. Borsalar Ummu Gulsum onamiz nihoyatda oxirgi nafaslarini olishlikka qiynalib turgan holatlari ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam va Hazrat Usmon oldilariga kirdilar va qizlarini boshini silab o'tirgan chog'larida Ummu Gulsum onamiz o'zining eng suyukli zoti bo'lgan, habibi bo'lgan qiblagoh qadri buzrukvori rahmatallil olamin bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga termilib jufti haloli bo'lgan Hazrat Usmonga nigohini tashlagan holda ikki buyuk zotlar qo'lida bu dunyoni tark qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam g'amgin bo'lib ko'ziga yosh oldilar va xuddi Zaynab onamizga aytgani kabi sahobiya onalarimizga qanday g'usl qilishlikni buyurdilar va muattarlik sepishlikni amr qildilar. Keyin yana o'zlari janozasini o'qidilar. U qizlarini borib Ruqayya onamizning yonidan bir qabr kavlashlikka buyurdilar. Yoshligidan birga o'sgan, opasi xuddi egizakday bo'lgan, bir-biri bilan dugonadek sirdosh bo'lgan, hatto Allohning taqdiri bilan bir erkakka biri olamdan o'tib ikkinchisi jufti halol bo'lishlikka sabab bo'lgan mana shu opasini oldiga Rasulimiz alayhisolatu vasallam ikkinchi qizlarni ham dafn qilishlikka buyurdilar. Ruqayya onamiz bilan birga Ummu Gulsum onamizni Jannatul Baqiy qabristoniga dafn qildilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam qabrga o'zlari tushdilar. Ruqayya onamizni qabrga qo'yganlaridan keyin ovozlarini chiqarib shunday dedilar: Minha xalaqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum taratan ukhra dedilar. Ya'ni Qur'oni Karimdagi oyatdan o'qidilar. Mana shu tuproqdan sizlarni yaratganmiz, yana shu tuproqqa qaytaramiz, yana shu tuproqdan sizlarni qayta tiriltiramiz degan oyatni o'qib, qizlarini ushbu qabrga qo'yib o'zlari chiqdilar va nihoyatda mahzun bo'lib qoldilar. Va Hazrat Usmon radhiyallohu anhu shanida shu holatda turib aytdilarki, agar meni 10 qizim bo'lsa-yu, 10 qizim birin-ketin olamdan o'tib turganida hammasini Hazrat Usmon radhiyallohu anhuga bergan bo'lardim dedilar. Ha azizlar, bu Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uchun sharaf edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam
üçüncü kızların ham özleri kabirge koydular. Bunday musibetge uçuragan ve bunday musibetlerge sabır kılgan ve bizler de her kandı halatta sabır kılıçlikge öz başıdan ötüp talim bergen. Ya fakat kine tilleri de sabır kılıylar deyip koygan. Belki özleri ham cismi bilen mana şu narsani kalbi bilen his kılıp bunge sabır kıla olgan zot bizlerini sabırlı, kanaatli bo'lishligimizga ve kıyamatta sabrımız için acır olishligimizga talim bergen ediler. Ushbu onamizni ham Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin, o'zi rozi bo'lgan bo'lsin va hammalarimiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan sabr va qanoatni o'rganmoqligimizni muvaffaq aylasin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, siz azizlar bilan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning xonadonining xonimlari bo'lgan u zotning go'zal qizlari, oilalari, ayollarining haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Allohning marhamati bilan rasulimiz alayhi salatu vasallamning ayollari Xadicha onamiz va u zot bobarakot va Xadicha onamiz orqali dunyoga kelgan 3 qizlarning hayotlarini o'rganib chiqdik. Zaynab onamiz, Ruqayya onamiz, Ummu Gulsum onamizning hayotlarini o'rgandik. Bugun esa siz azizlar bilan Fatima Zahro onamizning hayotini o'rganishni boshlaymiz. Muhtaram azizlar, Ummu Gulsum onamizning hayotini gapirdik. Ruqayya va Zaynab onamlarimizning hayotlarini gapirganimizda ham shaxsan bizda bunchalik darajada Fatima onamizning hayotlarini gapirgandek darajada hayajon sezmadik. Ammo lekin Fatima onamizning hayotlarini gapirishlik azizlar shaxsan menga kamina xodimingizga yuksak mas'uliyat yuklaydi. Chunki qancha tarixchi ulamolar hammalari ham mana shunday deganlar. Fatima onamizning hayotini yoritishlikda yozadigan kitoblarda gapirayotgan mavizalarida ham Fatima onamiz haqida nihoyatda ehtiyot bo'lib gapirishardilar. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima mening bir bo'lagimdir. Uni xafa qilgan odam meni xafa qiladi deganlarda. Shuning uchun ham biz Fatima onamiz haqida gapirishlikka nihoyatda qiynalib bo'lsa-da jur'at qildik. Kamchiliklari bo'lsa Alloh o'zi kechirsin azizlar. Fazillarini ziyoda bo'lib siz azizlarga Fatima onamizning hayotlarini tanishtirib, u zotga bo'lgan muhabbatingizni ziyoda qilib, men ham Fatima onamizdek bo'laman degan fikrlarga, niyatlarga kelishiga ozgina bo'lsa ham opa singillarimizga qalbiga kirgizishga musharraf bo'lgan bo'lsak, bu bizga Allohning bergan katta marhamati bo'ladi. Gaplashishlikdan, suhbatimizdan ko'zlangan maqsad ham o'zi asli mana shu azizlar. Nima uchun Fatima onamizning hayotini gapirish o'ta mas'uliyat talab qilishligini suhbatlarimizni asnosida siz azizlar bilib olasizlar. Fatima Zahro onamiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam va Xadicha onamizning kenja qizlari, 4-chi qizlaridir. Bu onamiz tug'ilganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lishlariga 5 yil qolgan edi. Ayni shu yili Ka'batullohni qayta ta'mir qilingan yil edi. Faizlik bir yilda, Kaba qayta ta'mirlangan yilda Fatima onamiz dunyoga kelgan edilar. Go'zal ism qo'ydilar, Fatima deb qo'ydilar. Va mana shu qizlari azizlar ko'rinishida ham, xulqida ham juda ko'p holatlarda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga juda ham o'xshab ketardilar. Ehtimol shuning uchun ham sahobalar Fatima onamizga otasining qizi degan laqabni qo'ygan edilar. Ehtimol payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan doim birga bo'lganliklari uchun ham mana shu laqabni olgan bo'lsalar kerak. Fatima onamiz boshqa opalariga nisbatan azizlar juda ko'p aziyatlarini o'z ko'zlari bilan ko'rganlar, bevosita ishtirok etganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kunlardan bir kuni xonadonlariga yugurib kirib, "Meni o'rab qo'yinglar, meni o'rab qo'yinglar" deb ilk vahiyni olib kelib qaltirab yotib qolganlarida Xadicha onamiz kelib ustilariga ko'rpa yopib o'raganlarida ham Fatima onamiz birga edilar. Ilk vahiyni olib kirganda guvoh bo'lgan bu jajji Fatima onamiz 5 yoshidan payg'ambar xonadonining go'zal qizi bo'lib ulg'aydilar. Otasi so'nga oxirgi payg'ambar Xotimul anbiyo rahmatallil olamin, onasi esa sahobiya, birinchi mu'mina, birinchi muslima bo'lib ularning ichida tarbiyalandilar. O'zlari
5 yaş edilər. Lekin mana şu 5 yaşları da ham azizlər, yaşı kattalar deyə fikir qıladigan o da zirek edilər. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şunun üçün ham Fatima anamızga alohida etibar berardilar. Allah haqq azza ve celle Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamga odamlarga oshkora da'vat qilishlikka buyurdi va hamda Qur'oni Karimda o'zini, ahllarini, oilalarini, yaqinlarini ham mana shu din yo'liga chaqirishlikka, ularni do'zaxda o'tidan saqlashlikka amr qildi. Mana shundan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Safo tepasiga chiqib, butun qabilalarni nomlarini aytib chaqirdilar. Ularga qarab, "Ey Bani Abdul Muttalib, ey Bani Fahr, ey Bani Lu'ay, ey faloni" deb ularni hammasini chaqirib, "Agar men sizlarga hozir mana shu tog'ni orqasida bir qancha otliqlar turibdi, ular hozir sizlarga g'orat qiladi, hozir sizlarga yurish qiladi desam ishonasizmi?" dedilar. Ular albatta ishonamiz dedilar, chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Muhammad amin edilar, biror marta ham yolg'on gapirmagan edilar. Shuning uchun har qanday gapiga ular ishonardilar. Unday bo'lsa, men sizlarga azob kelmasdan turib, mana shunday azob kelib qolishligini ogohlantiraman dedi. Ya'ni o'zlarini payg'ambar bo'lganliklarini e'lon qildi. So'ngra alohida yana, "Ey Qurayshliklar, o'zingizni do'zax o'tidan saqlang" dedilar. "Ey Bani Ka'b jamoasi, o'zingizni do'zax o'tidan qutqaring" dedilar-da, orqasidan, "Ey Fatima, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qizi, o'zingni do'zax o'tidan qutqar. Allohga qasamki, men sizlardan Allohning biror narsasini qaytarishga molik emasman" dedilar. Bu gaplar bilan payg'ambarimiz sollallohu vasallam ularni birortasini Allohni azobidan qutqara olmasliklari, har birlari o'zlarini tezroq iymonga kelib qutqarishliklari haqida chaqirdilar, da'vat qildilar. Va buni orasida qancha qarindoshlari bo'lsin, o'z uchta boshqa qizlari bo'lsa-da, Fatima onamizni alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ushbu qizlariga qanchalik darajada mehribon ekanliklari va e'tiborlari qanchalik kuchli ekanligidan nishonadir. "Ey mening oilam" deb qo'ymasdan, balki alohida ta'kidlab, "Fatima, Muhammad alayhisolamning qizi, o'zingni do'zaxdan saqla" dedilar jajjigina qizlariga. Fatima onamiz go'daklik chog'idan islom deb atalmuş dinni qabul qilib, qalbiga, qalbidan esa butun vujudiga joyladilar. Bundoq qilib aytsak, faqatgina islom va iymon ozuqasi bilan katta bo'ldilar. Tanovul qiladigan ozuqalari ham ma'naviyat bo'ldi, ma'rifat bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu vasallam doimo Fatima onamizga alohida ma'rifatni o'rgatdilar. Lekin o'zlari kichik bo'lishlariga qaramasdan, azizlar, hatto payg'ambarimiz sollallohu vasallamning barcha zahmatlariga nafaqatgina guvoh bo'ldi. Ko'pchiligi o'zlari ham ishtirok etib qoldilar. Payg'ambarimiz sollallohu vasallam nimayki imtihonga uchragan bo'lsalar, hamma imtihonlarda birga bo'ldilar. Hammasida yelkadosh bo'ldilar. Ayniqsa Rasulimiz sollallohu vasallamning bir kungi bo'lgan voqeasi Fatima onamizni butun umr qalbidan o'chmas iz qoldirdi. Kunlardan bir kuni Rasulimiz sollallohu vasallam Ka'batullohda sajda qilib turgan holatlarda edi. Uqba degan bir kofir kelib, bir bo'shangan tuyani ichini, eshini olib kelib, shunda sajda qilib turgan holatlarda boshiga kiydirib qo'ydi. Kofirlar kalaka qilib kuldilar. Birortasi olishlikka qurbi yetmadi. Shu payt Fatima onamiz uyda edilar. Bir odam yugurib kelib Fatima onamizni tezda Ka'batullohga borishlikka chaqirdi. Otasini qutqarishlikka chaqirdi. Jajji qizlarini chaqirdi. Nega? Chunki Fatima onamizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda bor shijoat bor edi. Fatima onamiz yugurganlarcha keldilar-da otasini bu holatda ko'rib yig'lab yubordilar. Yig'laydi-da azizlar, yig'laydi-da, yuraklari eziladi-da. Hozir biz gapirayotib ko'zimizga yosh kelyapti. 14 asrdan keyin ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni shoniga biror kishi beodoblik qilsa qabul qila olmayapmiz. 14 asrdan keyin ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga falonchi kofir ozor bergan ekan desa unga la'nat bo'lsin deyapmiz. 14 asrdan keyin ham rasulimiz alayhisolatu vasallam mana bu jangda yaralangan ekan desa o'sha yaralangan a'zoyimiz og'riyapti. Ammo buni o'z ko'zi bilan ko'rishlikni tasavvur qiling. Rahmatan lil olamin bo'lgan zotni sajda qilgan holatida boshida tuyani eshi kiyiliq turgan holatda ko'rishlikni qanchalik og'ir ekanligini hammamiz qalbimiz bilan his qilamiz. Mana shu narsani go'dak bo'lib turgan Fatima onamiz ko'rdilar. Yugurib kelib boshlaridan ovordilar, tozaladilar, mahkam quchoqladilar, qarg'adilar ularni. Qattiq qarg'adilar, la'natlar aytdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam, "Xafa bo'lma qizim. Bularning hammasiga Allohning o'zi kifoya qiladi.
xafa bo'lma dedilar, qizni yupatishga harakat qildilar. Fatima onamizga bu og'ir botdi. Chunki qiz uchun azizlar otasini bunaqa holatda ko'rishlikdan og'ir musibat yo'q. Mana shu narsani Fatima onamiz tengma-teng ko'rdilar. Keyinchalik ham doimo yonlarida yurdilar. Nimaiki ozorlar bo'lsa eshitardilar. Kofirlardan eshitiladigan haqoratlarni eshitardilar, zulmlarni ko'rardilar. Lekin hamma vaqt Fatima onamiz hammasiga sabr qilar va albatta Alloh azza va jallaga iymonlari mukammal bo'lib, bir kuni otasi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga yuborilgan bu din butun olamlarga yoyilishini albatta qalbi bilan his qilar. Ko'zida yoshlanib duolar qilardilar. Bismillahirrahmanirrahim. Kullardan bir kun Ruqayya opasi turmush o'rtoqlari Hazrati Usmon bilan hijrat qilib ketdilar. Katta opalari Zaynab opasi Abul Os bilan turibdilar. Bu yoqda Fatima onamiz faqatgina Ummu Gulsum degan opalari bilan birga edilar. Ummu Gulsum onamizni gapirganlarida Fatima onamizga qanchalik onalarcha mehr ko'rsatishligini eslatib o'tgan edik. Fatima onamiz ham bunga javoban mana shunday mehrda turardilar. 3 yilga qamal, 3 yil 3 yil musulmonlarga Quraysh kofirlari biror oziq-ovqat mahsuloti sotmadi azizlar. Majolsiz holatda, ochlik holatda qolganda ham Fatima onamiz biror narsadan shikoyat qilmadilar. Odamlar och bo'lib, daraxtlarni, barglarini, ildizlarini yeganda ham, go'daklarni nolasi Makkani titratib yuborganda ham Fatima onamizning ko'zidan qiynalganligi uchun yosh chiqmadilar. Chiqqan bo'lsa ham bu yosh faqatgina ota-onasini qiynalgani uchun ko'ziga yosh oldilar, ammo o'zlari uchun emas. Eson-omon qamaldan chiqqanlaridan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan eng og'ir bo'lgan judolikka ham Fatima onamiz guvoh bo'ldilar. Suyukli validalari, birinchi mu'mina, birinchi muslima, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning go'zal ayollari, Fatima onamizning validalari Hadija onamiz olamdan o'tdilar. Onalarini olamdan o'tishligida ham Fatima onamiz jonlarda turdilar. Bu musibat, bu imtihonni ham boshidan o'tkizdilar. Mana shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam jajjigina Fatima onamizga bog'lanib qoldilar. Ummu Gulsum opasi Fatima onamizga mehr ko'rsatib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga og'irini tushirmaslikka harakat qilardilar. Lekin bu oila uchun og'ir judolik edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkadan Madinaga ko'chib ketadigan bo'lganlarida Fatima onamiz bilan Ummu Gulsum onamizni vaqtincha qoldirib ketdilar. Chunki ularni ehtiyot qilishlik uchun tashlab ketgan edi. Fatima onamiz, Ummu Gulsum onamiz va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga yaxshi ona bo'lsin deb umid bilan keyinchalik uylangan ayollari Savdo binti Sam'a radhiyallohu anha ham Makkada qolgan edilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularni olib kelishlik uchun eng ishonchli bo'lgan yetuk shaxsni tanlashliklari kerak edi. Ana o'sha odam o'zotning eng ishongan kishilari Zayd ibn Horisa roziyallohu anhu bo'lib chiqdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Zaydga Makkaga borib, mu'minlarning onasi Savdo onamiz va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning go'zal qizlari Fatima va Ummu Gulsum roziyallohu anhumolarini eson omon olib kelishlikka topshiriq berdi. Bu topshirig'ini bajarishlik uchun Zayd radhiyallohu anhu keldilar va ularni birga olib ketdilar. Avvalgi so'zimizda aytganimizdek, ular avval Hadija onamizning qabrlarini ziyorat qildilar, keyin birgalikda ketdilar. Atrof nihoyatda xavfli, kofirlar to'xtamay hujum qilyapti. Bir payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlarini orqasidan kofirlar bostirib kela boshladi. Zayd ularni tuyaga o'tkiza olib qochib ketayotgan edi. Huvayris ibn Nuqayz degan odam kelib, Fatima onamiz bilan Ummu Gulsum onamiz o'tirgan tuyani xurkitib yubordi. Tuya xurkib ketganidan keyin jajjigina bo'lib o'tirgan Fatima onamiz va Ummu Gulsum onamiz tuyadan yiqilib tushdilar. Allohning marhamati bilan yaxshiyamki ular shikast topmadilar. Biror joyi shikastlanmadi. U yerdan bir narsa qilib ularni qo'lidan qutuldilar va Madinaga Munavvaraga qochib keldilar. Fatima onamiz hijrat qilib kelganlarida Madinada tashkil qilingan nubuvvat xonadonida yashay boshladi. Fatima onamiz Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bilan hamma mana shu din ishlarida yelkadosh bo'ldilar. Fatima onamiz nihoyatda zirak edilar. Har bir payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan chiqadigan muborak hadislarni eshitib yodlab olar va ko'p ayollarga ta'lim ham berardilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam esa Fatima onamizni yaxshi ko'rar. Fatima onamiz haqlarida doimo
yaxshi gaplarni gapirar edilar. O'sha vaqtda Fatima onamiz 18 yoshlarga kirib qolgan edilar. Qarang, payg'ambarlik vazifalari, mana shu payg'ambarlik ishlari bilan yuribdilar. Qizlari ham yonma-yon yurib 18 yoshga kirib qolganini ham bilmay qoldilar. Fatima onamiz mana shu tashvishlar bilan 18 yoshga kirib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'ylanar, qizlari Fatima onamizga munosib kuyov izlardilar. Albatta, jur'ati yetganlar kelib so'rardilar. Hattoki bir necha marotaba sovchi qo'yganlar bo'ldi. Ularning orasida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, hatto Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham so'radilar, lekin ularning hammasiga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yaxshilik bilan, chiroyli gaplar bilan, o'ta muloyimlik bilan rad javobini berdilar. Ular hayron bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam borgan sovchilarning birortasiga qizlari Fatima onamizni unamayotganliklari, rozi bo'lmayotganligini bilar ekan, ular kimni kutyapti deb o'ylanib qoldilar va bildilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizga munosib bo'lishligini Hazrati Ali deb o'ylar va Hazrati Ali'ni sovchi bo'lishligini kutardilar. Bu gapdan xabardor bo'lgan juda ko'pchilik kelib, Ali radhiyallohu anhu'ni o'rtaga oldilar. Siz boring, mana Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar va boshqalarga unamadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizga unaydi dedilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu hayron bo'lib, mana shunday zotlarga unamagan menga unarmikin dedilar. Siz boring avval, kiring dedilar. Majbur qilib do'stlari Hazrati Ali radhiyallohu anhu'da payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni uylariga olib bordilar. Ularning gapiga kirib, Hazrati Ali payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga bordilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kirishlikka ijoza so'radilar. Kirib bir qancha gapirmasdan uyalib o'tirdilar. Nima deyishni bilmadilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Aliga qarab, Ali ibn Abu Talibni biror bir hojati bormikin degan o'y bilan qaradilar-da, "Ey Abu Talibni o'g'li", dedilar. "Amakimni o'g'li, menda biror bir hojating bormi?" dedilar. Shunda, "Yo'q", dedilar. "Nega kelding? Biror hojating bo'lsa ayt", dedilar payg'ambarimiz alayhisolam. Hazrati Ali radhiyallohu anhu yuraklari o'ynab ketdi. Nihoyatda xijolat bo'lib ketdi. Yuzlari lov-lov yonib ketdi. Nima deyishini bilmadida, "Men bir Fatimani bugun eslodim", dedilar. Ular sovchilikni mana shunday deb izhor qilardilar. "Men Fatimaga uylanaman" demadilar. "Men Fatimani eslodim", dedilar. Bu ovozni eshitar ekan payg'ambarimiz alayhisolam kuldilarda, "Xush kelibsan, safo kelibsan", dedilar. Boshqa gap gapirmadilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu bu gapdan keyin chiqib ketdilar. Oldidagilar, "Nima bo'ldi?" dedi. "Ey, nima bo'lar edi? Nega ham meni olib keldinglar? Rasulimiz alayhisolatu vasallam hech narsa demadilar", dedi. "Axir seni aytganingda nima deb javob berdilar?" dedi. "U zot menga qarab, xush kelibsan, safo kelibsan", dedi. Diyodi maslahatchilar, atrof turgan o'rtoqlari, "Alhamdulillah, Allohga shukr. Bu deganlar senga rozi bo'lganliklari, bu muborak bo'lsin", deb Hazrati Ali radhiyallohu anhu'da ko'ngillarini ko'tardi. Bu mana shunday ketayotgan bir paytda Rasulimiz alayhisolatu vasallam go'zal qizlari Fatima onamizni oldilariga keldilar. "Qizim Fatima", dedilar. Ali radhiyallohu anhu mana oldimga kelib seni esladi, dedilar. Avval aytib o'tganimizdek, bu madaniyat, bu go'zal odob edi. "Qizim falonchiga turmushga chiqasanmi?" demadilar. Balki nihoyatda hayo bilan, iffat bilan otalik va qizlik orasidagi go'zal iffat pardasini ochmasdan, islom madaniyatidagi eng go'zal cho'qqiga chiqqan madaniyat muomalasini o'rtaga qo'yib, "Qizim Ali seni esladi", dedilar. "Nima deysan?" deb javobini kutdilar. Odatda qizlari rozi bo'lmasalar pardani qo'llari bilan chertir edi. Rozi bo'lsalar sukut saqlardi. Bu gapni eshitar ekan Fatima onamizning yuzlari qip-qizil bo'lib ketdi. Lov-lov yonib ketdi. Indamasdan sukut saqlab pastga qaradilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tabassum qilib kuldilar. Demak, Fatima onamiz rozi ekanlar. Shundan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Aliga Fatima onamizni turmushga berishga rozi ekanliklari to'g'risidagi xabarni yubordilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت علي رضي الله عنه فاطمة آنامزنا سوچلیکه سوراب چقانلردن کیگن اویلانب قالدلر کتب یوردلر ارتسیگه yana رسولمز علی صلی الله علیه و سلم نی اویلریگه باردلر بو سفر اوزاتنا آلدیگه بارب یک راجایگه اتروالدلر ده Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam eshitadigan qilib
Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlariga sovchilik qilmoqchi bo'luvdim. O'zimning bir narsam ham yo'q edi, ammo yaqinlik va mehrlardan umidvor bo'lib so'rovdim dedi. Sekin eshitib Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam buni darhol mulohaza qildilar-da, u kishiga, ya'ni Hazrat Aliga tabassum bilan og'ir botmaydigan qilib, "Ya Ali" dedilar. "Mahrga biror narsangiz bormi?" dedilar. "Mahr muhimligini qarang azizlar. Mahr nihoyatda muhim. Hozirgi kunda nikohda mana shu narsani e'tibor qilmayapti. Ko'pchilik mahrni qalin bilan almashtiryapti. Mahr qalin emas. Mahr bu kelinni o'zini iffat haqqi. Bu nikohdagi kelinni haqiqiy shar'iy haqqi hisoblanadi. Muhabbat ramzi hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shuni bo'ldi deb so'ramasalar bo'lardi, lekin bu shariat bo'lganligi uchun eng birinchi bergan savollari ham shu bo'ldi. Mahrga biror narsangiz bormi dedilar. Yo'q, ey Allohning rasuli dedilar Hazrat Ali radhiyallohu anhu. Oraga jimlik cho'kdi. Haqiqatda mahrga beradigan ham hech narsasi yo'q edi Ali radhiyallohu anhu deg ulug' zotni azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrat Aliga qarab, "Savotingiz bor edi, o'sha savotingiz qani?" dedi. Ya'ni urushda kiyadigan kiyim libosda aytadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu, "O'zimda ya Rasululloh" deb javob berdilar. "Qani uni olib kelingchi" dedilar. Yugurib borib Hazrat Ali radhiyallohu anhu xalis savotni olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning har bir qilayotgan harakatlariga e'tiboringizni tortaman azizlar. Kuyovlari bo'lmoqchi bo'lgan Hazrat Ali'ni ko'ngillarini nihoyat darajada ehtiyot qilyaptilar. U zotni faqir ekanliklarini yuzlariga solmagan holda hech narsa kerak emas demasdan, balki yordam beryaptilar. Shuning uchun savotlarni olib keltirdilar. Hayron bo'lib turibdilar Hazrat Ali radhiyallohu anhu, nima qilarkinlar savot? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam savotni oldilarda qo'llariga olib, "Mana bu savotni kim sotib oladi?" dedilar. Birlari buncha dedi, birlari buncha dedi. Oxiri Hazrat Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu, "U savotni 470 dirhamga olaman" dedilar. Qarang, 470 dirhamga bitta savotni sotib oldilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu savotlarini olib 470 dirham berdilar. Dirhamlarni olgandan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni qo'llariga oldilar-da, bir qismini Hazrat Bilolni qo'liga berib, "Mana bunga" dedilar, "qizim uchun atir va xushbo'yliklar olib kelgin" dedilar. Qolganini Ummu Saloma radhiyallohu anhoga berdida, "Bunga kelinga kerak bo'ladigan narsalarni olib kelgin" dedilar. So'ngra Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarini chaqirib, ularni o'z qizlari bo'lgan Fatima radhiyallohu anhoni Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuga 400 misqol kumush mahr ila qoyim sunnat va vojib farziyat sharti ila nikohlab berayotganliklariga guvoh qildilar. Qarang azizlar, qanday ham chiroyli tadbir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir sahobadan shundoq pul olib bersa bo'lardilar, yoki Hazrat Ali radhiyallohu anhu o'zlari so'rasalar bo'lardi. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shu joyda juda chiroyli tadbir qo'lladilar. Biz ham shunday qilishimiz kerak. Kuyov bolani shanini ehtiyot qilgan holda bu ishlar qilinyapti. Ba'zan azizlar, bir xilga odam uyida kambag'al yigitlarini bilan qizlarini chaqirib nikohlab to'y qiladida, hammaga uni oshkor qiladi. Ehtimol u qilayotgan ishidan savob umid qilar, lekin masalaning ikkinchi tomoni bor. Kuyov bolani ranjitib qo'yishlik, odamlar oldida bir oz bo'lsa-da xijolatchilikka qo'yishlik bor. Ana shuning uchun bunaqa ishlarni maxfiy qilish kerak. Kuyov bolamizni kelinni oldida shanini ehtiyot qilgan holatda qilish kerak. Butun umr "sani palonchi uylab qo'ygan" degan gapdan saqlashlik uchun bunday ishlarni hech kimga bildirmasdan qilishlik maqsadga muvofiq azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham ayni mana shuni qo'lladilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhuga o'zingiz o'ylang, bitta savotni 470 dirhamga sotib olgan Hazrat Usmon radhiyallohu anhu uni shunchalik berib qo'ysa ham bo'lardilar. Lekin Rasulimiz alayhisolam buni xohlamadilar. Haligi pullarni olib, dirhamni ajratib, atir upa olib kelgin dedi, "Mana bu qismiga, mana bu qismiga kelinga, mana bu qism mahriga" hammasini bo'ldilar. Tarixchilarning aytishlariga qaraganda hamma yo'q bo'lgandan keyin Hazrat Usmon radhiyallohu anhu Hazrat Ali'ni chaqirib, "Mana bu savot mendan sizga sovg'a, chunki bu sizga mendan ko'ra ko'proq kerak bo'ladi" deb qaytarib bergan ekanlar. Naqadar go'zal madaniyat, naqadar go'zal mehr oqibat. Ana musulmonchilik, mana shunday bo'lish kerak. Mana bu musulmonlarni bir-biriga bo'lgan mehrlari azizlar. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu mana shunday mehr, mana shunday sahovat ko'rsatdilar. So'ngra Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hamma sahobalarga e'lon qilganlaridan keyin ularga nikoh xutbasini ham o'qidilar. Kelin-kuyovlarga baxt, saodat va solih zurriyot tilab,
hammani oldida duo qildilar va bu marosimning eng oxirida mehmonlarga bir idishda xurmo tarqatdilar. To'y kechasi bo'lganda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Ali radhiyallohu anhuga qarab aytdilarki, "Ey Ali radhiyallohu anhu" dedilar. "Nikohni e'lon qildik, hamma bildi. Endi bir to'y qilish kerak" dedilar. "Qarang, hammaga bo'ldi, bo'ldi, qildi, e'lon qilindi. Ya'ni bizni hozirgi zamonimizda aytsak, Fotiha qilindi, nikohlari e'lon qilindi, mahrlar e'lon qilindi, hamma yo'q bo'ldi. Endi o'sha nikohni e'loni uchun to'y ham qilib qo'yish kerak" deb aytdilar. Bu gapni eshitar ekan o'sha joyda o'tirgan Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu degan sahoba gapga aralashdilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, menda bir qo'chqor bor" dedilar. "Mana shu qo'chqorni do'stim Hazrati Ali radhiyallohu anhu to'yida so'yib berishga ruxsat bersangiz" dedi. Ansoriylardan bir guruhi o'sha joyda o'zida bir nechta soda juhori jamlab kelishdi. Ana o'sha narsalardan to'y ziyofatini uyushtirdi. Juhordan ovqatlar tayyorlandi. Qo'y so'yilib to'y qilindi. Ya Alloh, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlarini, Hazrati Ali'ni to'ylarini qarang azizlar. Bir sahoba bir qo'y bersa-yu, qolganlar bir juhori olib kelib to'y qilsalar. Ba'zan bizlar to'ydagi arzimagan kamchilik bilan quda andalar orasidagi judolikni eshitganimizda, beixtiyor Payg'ambarimiz alayhisolamning mana shu qizlarini to'yi yodimizga keladi. Ha azizlar, biz bu tarixni nega o'rganyapmiz? Shunchaki eshitib, va ajab, mana shunday zotlar bo'lgan ekan deb qo'yishlik uchun emas, balki bunga amal qilish uchun. Shuning uchun imkon qadar hammamiz isrofdan, kurkuronalikdan qochishligimiz kerak va bir-birimizga mehri oqibatli bo'lmoqligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ushbu to'ydan keyin Hazrati Ali'ni oldilariga chaqirdilar. "Ali" dedilar. "Kelinni oldiga kirishlikdan oldin men bilan uchrashmaguncha kirmay turing" deb buyurdilar. Keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha joyda turib Fatima radhiyallohu anha turgan joyga bordilar-da Fatima onamizga aytdilar-ki, "Menga idishda suv keltiring" dedilar. Fatima onamiz bir idishda suv olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolam u suvdan olib Fatima radhiyallohu anhaning ko'ksilariga va boshlariga sepdilar. So'ngra qizlarining haqqiga duo qildilar. "Ey Allohim, men sendan bunga, ya'ni qizimga va buning zurriyatlariga shaytoni rojimning yomonligidan panoh tilayman" dedilar. Uzot yana suv keltirishni talab qildilar. Bu safar Hazrati Ali radhiyallohu anhu suv olib keldilar. O'sha suvni olib xuddi Fatima onamizga qilganidek Hazrati Ali radhiyallohu anhuga ham sochdilar. So'ngra uzotni oldida Hazrati Ali'ning haqlariga ham duo qildilar. "Ya Rabbi, ey Allohim, ikkovlariga baraka bergin. Ikkovlarini ustilaridan baraka nozil qilgin va ikkovlarining zurriyatlarini barakali qilgin" deb duo qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ikkalalarini oldida "Qul a'udhu bi robbil falaq va qul a'udhu bi robbin nas" suralarini o'qidilar. So'ng Hazrati Ali'ga qarab, "Yo Ali, oilangni oldiga Allohning ismi va barakasi ila kiraver" dedilar. Mana shu amal demak bizda ham sunnat bo'lish kerak ekan. Demak, kuyov bolamiz kelinni oldiga kirayotganda ayni Rasulimiz alayhisolatu vasallam qizlariga qilgan holatdagi ishlarni qilishligimiz kerak. Bizda ba'zan bid'atlar, xurofatlar ko'payib ketadi to'ylarda. Bulardan qochish kerak. Aslida Rasulimiz alayhisolatu vasallam nima qilgan bo'lsa bizga ta'limdir. Mana qizlariga bekorga shu ishni qilmadilar. Suv sochdilar, duo qildilar, Falaq va Nos suralarini o'qidilar, ularga dam soldilar va haqlariga duo qildilar. Albatta bu ishda biz uchun namuna va baraka borasizlar. Ushbu to'ydan Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kuyovlari Ali radhiyallohu anhu va boshqa qarindoshlari ham nihoyat darajada mamnun bo'lib ketdilar. Bu nikohdan juda xursand bo'lib ketdilar. Hatto Hazrati Hamza radhiyallohu anhu mana shu juftlik uchun Fatima radhiyallohu anha va Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning nikohlari to'ylarini xursandchiligi uchun ikkita jonliq so'yib butun madinaliklarga ziyofat qilib berdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam to'ydan 4 kun o'tgandan keyin ularni uylariga borib xabar oldilar. O'sha paytda Hazrati Ali radhiyallohu anhu 25 yoshda edilar. Fatima az-Zahro onamiz esa 18 yoshda edilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Ali ibn Abu Talib radiyallahu anhu bilan Fatimai Zahroni oila qurishlari Hijriy 2-sanada Badr urushidan keyin bo'lganligini ulamolarimiz o'z kitoblarida ta'kidlashib aytib ketganlar. Hazrati Fatima onamizni Hazrati Ali radiyallahu anhu ning ijaraga olgan uyiga tushirib borishdi. Ha azizlar, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Fatima onamiz qasrlarga kelin bo'lib bormadilar. Balki Hazrati Ali'ni kichkinagina, hatto o'ziniki bo'lmagan ijaraga olgan uylariga kelin bo'lib tushdilar. Lekin dunyodagi eng baxtli odam edilar. Ha azizlar, ijaraga yashashning uyati yo'q. Ba'zi birodarlarimiz, ba'zi azizlarimiz uylari yo'q, ijara turgan bo'lsa aslo xafa bo'lmang. Agar yaxshi aql bilan fikr yuritadigan bo'lsak azizlar, aslida biz bu dunyoni o'ziga ijaraga kelganmiz. Dunyo hayotimiz o'zi ijara-ku. Bir kuni bu dunyo tashlab ketamiz, hech kimniki emas bu. Hammamizdan qolajak. Shunday ekan, sahobalar bunday narsalarga e'tibor qilmasdilar. Ayniqsa payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning oila a'zolari bu narsani o'ylashlari aqlimizga ham sig'maydigan narsa. U zotlar shunday tarbiya topgan edilarki, ular uchun dunyodagi eng katta baxt, saodat ularni bir-birlariga sadoqati, muhabbati, din va diyonati edi. Fatima onamiz Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilan mana shu uyda yashab turdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi-ba'zida ularni xabar olib turardilar. Ammo lekin uyining sharoiti juda qiyin edi. Ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan biroz uzoqroq edi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu da ham, Fatima onamizda ham biroz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yaqin bo'lgan biror bir uyda yashashlik ishtiyoqi bor edi. Lekin buni ayta olmayotdi. Zirak, sadoqatli, muhabbatli bo'lgan sahobalardan birlari Xorisa ibn Nu'mon payg'ambarimiz alayhi salom bilan bir devol bo'lgan o'zini uyi bor edi. Mana shu uyini Fatima onamiz bilan Hazrati Ali radhiyallohu anhu mollarga bo'shatib berdi. Muhabbat va sadoqat shunchalik bo'lar ekan sizlar. O'z uyini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bir devol bo'lgan uyini bo'shatib, mana shu joyda yashab turishligini buyurdilar. Hazrati Ali va Fatima radhiyallohu anhu mollar oila qurganlaridan keyin oradan bir yil o'tib, hijriy sananing 3-sida Ramazon oyida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uchun xursandchilik xabari kelib qoldi. U zotga nabira ko'rganlarini xabarini keltirishdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam nihoyatda xursand bo'lib bordilar va bu nabiralarga hech ham qo'yilmagan go'zal bir ism Hasan deb qo'ydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nabiralari haqiqatda ham go'zal ismga mos edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam go'dakni quchoqlariga olar ekan bir quloqlariga azon aytdilar, iqomat aytdilar. Rofi radhiyallohu anhu'dan quyidagi hadisni rivoyat qiladilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning Fatima radhiyallohu anhoning tuqqan bolasi Hasan ibn Ali'ni quloqiga azon aytayotganlarini ko'rdim dedilar. Ha, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nabiralarga o'zlari azon aytdilar, quloqlariga iqomat aytdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Hasan radhiyallohu anhuning tug'ilishlari katta quvonch bo'ldi. Chunki u zot 57 yoshga kirib qolgan bo'lsalar ham zurriyotlardan o'g'il farzand ko'rmagan edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning zurriyotining davomi aynan mana shu go'dakdan boshlanishini Allohning o'zi iroda qilgan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ko'zlarini quvonchi bo'lgan tug'ilgan bu muborak farzandiga Hasan deb ism qo'yganlar. Bu ism azizlar o'sha kungacha hech kimga qo'yilmagan edi. Hasan radhiyallohu anhu tug'ilganlarda Madinai Munavvara to'yga aylanib ketdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nihoyatda xursand bo'lib ketdilar va o'sha kuni nabiralari uchun aqiqa qildilar. So'ngra Hasan radhiyallohu anhu sochini qirqdilarda va Fatima onamizga buni sochi barobari vaznida kumush qo'yinglar dedi. Va sochiga kumushni vazn qilib taroziga qo'yganda bir dirham yoki dirhamni basgacha chiqdi. Keyin uni boshqalarga tarqatib berdilar. Kumushni ham kambag'allarga sadaqa qildilar. Hasan radhiyallohu anhu tavalludlaridan taxminan 1 yil va 1 oy o'tib, hijriy 4-sanada yana xursandchilik bo'ldi. Sha'bon oyida Hasan radhiyallohu anhuning ukasi Rasulimiz alayhisolatu vasallamning 2-nchi ko'zini quvonchi bo'lgan nabiralari Husayn radhiyallohu anhu tavallud topdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam quvonchlariga quvonch qo'shildi. Ha azizlar, Hasan va Husayn radhiyallohu anhu mo'lat siz bilan biz o'ylagandek egzak emas edilar. Balki ularning oralarida 1 yil va 1 oy taxminan vaqt bor edi. Ular aka-uka edi, lekin nihoyatda xuddi egzakdek bir-birlariga o'xshab go'zal suratda edilar.
Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam ikki nabiralik bo'lganliklari uchun xursand bo'ldilar va bu nabiralariga ham aqiqalar qilib butun xalqqa xursandchiligini izhor qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam Fatima onamizni ham nabiralari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhumolarni ham ko'p yaxshi ko'rardilar. Ularni biror bir kishi ranjitishlarini, ularning biror bir kishi g'azablantirishlarini aslo qabul qila olmasdilar. Ammo tarixda bir ko'ngilsiz voqea bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning qizlari Fatima onamiz Hazrati Ali bilan yaxshigina yashab yuruvdilar. Birdan o'sha holatda bir yangilik paydo bo'lib qoldi. Odamlar orasida bu gap chiqdi. Hatto payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning oldilariga ham keldi va Hazrati Aliga Abu Jahlning Juvayriya degan qizini nikohlab berishlikka izn so'radilar. Va Nihshom ibn Mug'iraliklar bu ishni qilmoqchi bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bu gapdan juda xafa bo'ldilar. Buni eshitar ekan hatto minbarga chiqib ma'viza qildilar. Allohga hamd sano aytganlardan keyin ularga qarab Bani Hisham ibn Mughiraliklar o'z qizlarini Ali ibn Abu Talibga nikohlab berishlari haqida mendan izn so'radilar. Men ularga izn bermayman. Men ularga izn bermayman. Men ularga izn bermayman. 3 marta qaytardilar. Ammo Ali radhiyallohu anhu meni qizimni taloq qilmoqchi bo'lsa va ularni qizini nikohlab olmoqchi bo'lsa, mayli, bu uning ishi. Bas albatta qizim mening bir bo'lagimdir. Uni xafa qilgan narsa meni ham xafa qiladi. Unga azor berilgan narsa menga ham azor beradi. Fatima mendan bir bo'lakdir. Kim uni g'azablantirsa, meni g'azablantirgan bo'ladi deyildi. Yana bir hadisda aynan mana shuni boshqa bir rivoyatida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari Fatima onamizga kundosh bo'lishni taklif qilgan dinni dushmani bo'lgan Abu Jahlning qizi ekanliklari ham qattiq g'azablantirganini aytadi. Va u zot mavizalarida Allohga qasam ichib aytamanki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizi bilan Alloh dushmanining qizi hech qachon bir erni oldida bo'lmaslar degan edilar. Albatta Abu Jahlning Alloh taologa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga islomga va musulmonlarga qarshi qilgan sonsiz sanoqsiz turli tuman dushmanchiliklari hammaga ma'lum. U kufrda o'lib ketgan ham Alloh taolo o'zi uni Qur'oni Karimda la'natlagani ham hammaga ma'lum. Ana shunda odamning qizi kelib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari bilan bir maqomda bo'lishi hech qanday qoidaga to'g'ri kelmaydi. Bu oddiy haqiqatni hamma ham anglash kerak. Bu hodisaning asosiy hikmatini Alloh taoloning o'zi biladi-ku, ammo bu ishlar aynan Fatima radhiyallohu anhoni obro'larini ko'tarish, u kishining kimliklarini musulmonlar ommasiga bildirib qo'yish va qiyomatgacha ularga bu haqiqatni eslatib turadigan hadisi sharifni vorid qilish uchun bo'lgan bo'lsa ajab emas. Haqiqatda ham azizlar, Fatima onamiz bu narsani qabul qila olmasdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari boshqa bir dinni dushmani bilan birga kundoshlik bo'lib hayot kechirishlarini Rasulimiz alayhisolatu vassalam qabul qilmadilar. Shuning uchun 3 marta qaytardilar. Men bunga rozi emasman. Men bunga rozi emasman dedilar. Agar Hazrati Ali radhiyallohu anhu boshqasi bilan yaxshimoqchi bo'lib qizimni qo'yib yubormoqchi bo'lsa mayli dedi. Lekin qizimni xafa qilgan meni xafa qiladi dedilar. Ha azizlar, bu biz uchun yana bir ta'lim bo'ldi. Mana shu voqeadan keyin Hazrati Ali keskin Juvayriyaga uylanishlikni rad etdilar. Va Rasulimiz alayhissalotu vasallamning ko'zlarini quvonchi bo'lgan, o'zini qalbidan muhabbat olgan Fatima onamiz bilan birga vaqti saodatlik oilasida yashashdi, o'zlari qabul qildilar va qaytib ikkinchi boshqa oila olishlik haqida fikr bildirmadilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسولımız عليه الصلاة والسلام qızları Fatima onamızni Hazreti Ali radıyallahu anhu bilan yashash asnolarida sabrli bo'lishga qanoatli bo'lishlikka chaqirardilar zero azizlar Rasulımız عليه الصلاة والسلام degi zotning qizlari yashayotgan bu xonadon ba'zan taomsiz bo'lib qolardi Avqat yo'qligidan, taomi yo'qligidan qiynalib qolardilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mehri daryo qizlari hech qachon buni bildirmas edilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu bir voqeani aytadilar. Bir necha kungacha bizning huzurimizda va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning huzurlarida ham biror yeydigan narsa bo'lmasdan turib qoldi deydi. Qarang, Rasulimiz alayhisolatu vasallam va u zotning oilalarida yadirgan narsa yo'q azizlar. Ko'chaga chiqsam dedilar Hazrat Ali. Yo'lda ketayotsam bir dinorni yerda tushib yotganini ko'rib qoldim. Dinorga qarab turibman u bir muddat o'ylanib qoldim.
olsam mikin ha? Yo olmasam mikin deb turdim. Keyin o'zimizga, oilamizga yetgan og'irlikni o'ylab uni oldim. Savdogarlarni oldiga borib, unga un sotib oldim. Va Fatima radhiyallohu anhoning oldiga kelib, xamir qilib non yoping dedim. U xamir qilishga tushib ketdi. Xamir qilayotganda uning zaifligidan peshona sochi jomning chekkasiga tegib ketay der edi. Ya'ni azizlar, Fatima onam shunday zaifligidan bir jomda non qilayotib engishib qolib, hatto sochlari jomga tegib turar edi ekan. Oxiri bir narsa qilib u nonni pishirdilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga borib xabarini aytdim dedilar Hazrati Ali radhiyallohu anhu. Ko'chadan bir dinor top qoldim. Juda qiyinchiligida nima qilishni bilmay shunga un olib keldim. Non qildik, xamir qildik, nima qilaylik dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam yeyveringlar. U Alloh azza va jalla tomonidan sizlarga berilgan rizqdir dedilar. Alloh azza va jallani bergan ne'mati dedi, uni yenglar dedi. Shunday ulug' zotning qizlari Fatima radhiyallohu anhoning oilalari bir necha kungacha och qolibdilar azizlar. Sarvar olamning qizlariga olam ayollarining sayyidasi erlari olib kelgan undan xamir qilishlikka urinibdilar u ochlikdan tinkalari qurib qolgani uchun qaddlarini ham ko'tara olmasdan bazur non qilibdilar. Mana shunday hayot kechiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari bunday holatlarga ko'p marotaba tushgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari va Hazrati Ali radhiyallohu anhu molini hayotini bir qarang. Hazrati Ali aytadilarki, bizni xonadonimizda bitta qo'y terisidan bo'lgan terimiz bo'lardi, bir to'shagimiz bo'lardi. Mana shu ustida kechqurun uxlardik. Kunduzi bir tuyamiz bo'lardi bizga suv olib keladigan. O'sha tuyamizga yem berishlik uchun haligi biz yotgan teri to'shakni unga yem bergani foydalanardik dedilar. E'tibor bering. Alloh taoloning oxirgi payg'ambarining qizlari Fatima va Zahro radhiyallohu anha onamizning uylarida qo'y terisidan qilingan bir dona to'shakdan boshqa to'shak yo'q ekan. E'tibor bering. Sayyidul mursalinning qizlari Fatima radhiyallohu anhoning oilalarida o'zlarini bir donagina po'staklari bilan tuyalariga suv berar ekanlar. Azizlar, inson bolasining afzali Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qizlari Fatima radhiyallohu anhoning uylaridan u kishining o'zlaridan o'zga xizmatkor yo'q ekan. Ikkalalari xizmat qiladi, hech kim yo'q. Xizmatkori ham yo'q. Oilalarini o'zlari tirishlik qilib boqadilar. İmam Buxoriy, İmam Muslim, Abu Davud, Termiziy va boshqalar rivoyat qilardilarki, Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Fatimani nikohlab berganlarda Fatima onamiz bilan birga teridan bo'lgan yopqich, ichiga xurmo barki to'ldirilgan bolish, tosh tegirmon, suv idish va ikkita meshcha yuborgan ekanlar. Azizlar, Fatima onamizning buyuk otalarini jonajon qiziga qilib bergan seplarini ko'ring. Teridan bo'lgan yopqich, ichiga xurmo barki to'ldirilgan bolish, bir tegirmon, suv idish va ikkita meshcha yuborgan ekanlar. Fatima onamiz radhiyallohu anhoning seplari mana shudur. Shunday ekan, ba'zan arzimagan narsaga o'zimizni baxtsiz sanaganimizda Fatima onamizni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qizlarini ushbu hayotlarini ko'z oldimizga keltirib, Allohga shukrona aytib, noshukurligimiz uchun istig'for aytishimiz kerak. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت علي كرم الله وجه أيتكن لردك پیغمبرمز عليه الصلاة والسلام قزلارگا سيز بلن بزنا نزدمزدا قول بلن سنالیک بر سیب قلگن بولد كورس حيران بولدگان نرسلرنگن برد لیکن عزيزلر Payg'ambarimiz alayhissalom qizlari Fatima onamizga shunday bir sep qilgan edilarki, afsuski bu sepni hech qaysimiz qila olmayapmiz. Qiyomatgacha harakat qilib ham qizi borlar bunaqa sep qila olmayapmiz. Bunday sep qilishlik uchun payg'ambarimiz alayhissalatu vasallamda bor bo'lgan boylik bizda yetarlik bo'lmayapti.
Bu qanday sep deysizmi azizlar? Bu ma'naviyat sepi. Bu taqvo sepi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Fatima onamizga mana shunday sep berdilar. Shunday tarbiya berdilar. Natijada Fatima onamiz hamma narsani Alloh uchungina sevadigan, biror bir narsani tark qilsa, yomon ko'rsa Alloh uchun qiladigan bo'ldilar. Zohidliklari, taqvolari shunday ediki, o'zlaridan boshqalarni ustun qo'yardilar. Boshqalarni g'ami bilan yashardilar. Kunlardan bir kuni Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolar bemor bo'lib qoldilar. Fatima onamiz radhiyallohu anha va Hazrat Ali radhiyallohu anhu va ularning xizmatkorlari Fizza degan bir ayol bo'lar edi. Mana shu uchalalari agar Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolar tuzalib ketsalar, 3 kun roza tutamiz deb nazr qilgan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhi salom nabiralari Fatima onamizning farzandlari, ko'zini qoralari Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolar tuzalganlardan keyin ular roza tutdilar. Fatima onamiz kechqurunga birinchi kuniga bir arpadan bo'lgan nonni olib kelib, endigina dasturxoniga qo'yib iftorlik qilmoqchi bo'luvdi. Bir miskin odam kelib yordam so'rab qoldi. Yemoqchi bo'lgan nonini ularga berdida o'zlari hech narsa yemadilar. Ikkinchi kuni yana iftorlik qilmoqchi bo'lib, xuddi shunday arpadan bo'lgan nonni qo'ygan edilar. Ularni oldilariga yana bir yetim bola kelib so'raganida, unga ham rahmlari kelib o'zlari yemasdan berib yubordi. 3-chi kuni bir asir keldi, unga ham berib yubordi. Shu holatda 3 kun o'zi yedigan narsani boshqaga berib och o'tirganlarini tarixchilarimiz aytadilar. Bu esa Fatima onamizni o'sha payg'ambarimiz alayhi salom bergan ma'naviy seplardan bir ko'rinishi edi azizlar. Hatto Alloh haqqazza va jalla ularni sha'niga Qur'oni Karimda oyat nozil qilib, ular nazrga vafo qiladilar. Yomonligi keng tarqalgan kundan qo'rqarlar. O'zlari taomni yaxshi ko'rib tursalar ham, uni miskin, yetim va asirga berarlar. Albatta biz sizlar faqat Allohning roziligi uchun ovqatlantiramiz. Buning evaziga sizlardan mukofot yoki tashakkur xohlamasmiz. Albatta biz qo'rqinchli, shiddatli, uzun kunda o'z Robbimizdan qo'rqamiz derlar degan oyati karimani nozil qildi. Mana bu oyati karima ayni Fatima onamizning shallarida edi. Azizlar, Fatima onamiz tasavvur qiling azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning qizlarining hayotlari. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhi salom Fatima onamizni oldilariga borib qoldilar. Ularga astagina, qizim, bir necha kundan beri taomlanganim yo'q. Uyda yeydigan biror narsangiz bormi dedilar. Shunda Fatima onamiz juda xijolatchilik bilan, jonim sizga fido bo'lsin, ya Rasululloh, uyda hech narsamiz yo'q dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom birma-bir boshqa ayollarini ham oldiga kirib chiqqan edilar. Biror bir yegulik bo'larmikin deb orzu qiluvdilar. Hatto jonajon qizlarining uyida ham yegulik yo'q ekan. Ha azizlar, siz bilan bizni qiyomatda Kavsar suvi bilan serob qiladigan, siz bilan bizni boshimizga mushkul kunlar tushganda bizni shafoat qilib himoya qiladigan, ummatim yaxshi yashasin deb yig'lab duo qilgan ulug' zot, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimiz alayhi salom qorinlari ochligidan, yedigan taom topolmaganidan birma-bir ayollarini uylariga kirib Fatima onamizdan ham so'raganlarida taom topilmasliklari sizu bizlarni yanada shukronalikka, yanada Allohga hamdlar aytishga undaydigan bir voqeadir. Payg'ambarimiz alayhisalom Fatima onamizni oldilaridan chiqib ketganlardan keyin bir oz o'tib Fatima onamizga 2 dona non bilan 1 bo'lak go'sht keldi. Darhol haligini oldilarda, Allohga qasamki buni o'zimdan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berishni afzal ko'raman dedi. Orqalaridan darhol o'g'illari Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolarni yubordilarda, "Bobangizni chaqirib keling tezda" dedilar. Ular borib, "Bobajon, uyimizga taom kelib qoldi" deb chaqirdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam borib qarasalar, qizlari xursand bo'lib kutib turibdilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, jonim sizga fido bo'lsin, taom keldi bizga" deb bir lagancha o'sha solib qo'ygan 2 dona noni bilan va bir ozgina bo'lak go'shtini oldiga qo'ydilar. Birdan Fatima onamiz hayratlanib ketdilar. Ne ko'z bilan ko'rsinki, tog'ora katta lagan non va go'shtlarga to'lib yotar edi. Holbuki 2 dona qo'ygan edi. Hayron bo'lib qoldi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Hazrat Ali'ni, Imom Hasan, Imom Husaynni, boshqa ahli baytlardan hammalarini chaqirtirib olib kelib, haligi taomdan yegizdilar. Fatima onamiz aytadilarki, "Taomni yeb to'yib ketdik.
bollarimizga yetdi, hatto qo'shnilarimizga ham tarqatdik dedilar. Mana bu payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning mo'jizalari Alloh haqqazza va jallaning taomga beradigan barakasi edi azizlar. Biz ba'zan hamma narsani miqdoriga, shakliga qarab o'rganganmiz. Albatta bu bizning ko'zimizga oz ko'rinishi mumkin, lekin agar har bir narsada Allohga tavakkal qilsak, Alloh uni barakasini berib qo'yar ekan. Mana bu haqiqiy baraka edi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam mana shu kelishlari bilan, Allohga shukrona qilishlari bilan va Fatima onamizni habibimizga bo'lgan muhabbati tufayli Alloh bu ozginagina taomga baraka berdi. Fatima onamiz o'zlari hayratlanib, ikkitagina non bilan bir bo'lak go'shtni laganda to'ldirib turganligi, noni go'shtlarga to'lib ketganligidan ko'ziga yosh olib, Alloh subhanahu va taologa hamd aytganliklarini aytib o'tadilar. بسم الله الرحمن الرحيم فاطمه onamiz nafaqatgina azizlar toat va ibodatda zuhdda balki shijoatda ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga o'xshardilar. Oysha onamiz aytadilarki, men Fatimadek payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga o'xshashini ko'rmaganman dedilar. Ko'rinishlari ham, fe'llari ham, hamma narsasi nihoyat darajada payg'ambarimiz alayhi salomga o'xshardilar. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam qachon safardan kelsalar albatta qizlari Fatima onamiz oldiga kirardilar. Agar Fatima onamiz kelsalar, o'rinlardan turib, peshonalaridan o'pib kutib olardilar. Fatima onamiz ham mana shunday muomala qilardilar. O'shuning bilan birga Fatima onamiz shijoatli edilar. Hatto Uhud jangida payg'ambarimiz alayhi salom yaralanib qolganlarida boshlariga kiygan tubulg'alariga tosh tegib, u rasulimiz alayhi salomning yonoqlariga kirib ketdi va bu joydan jarohat bo'lib qon oqdi. Fatima onamiz yugurib keldilar. Jang maydonida bo'lsalar ham otalariga yordamga keldilar. Ojiza ayol bo'lsa ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning himoyasiga shoshildilar. Yuzlarini yuvdilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu bukilib ketgan bir qalqonda suv olib keldilar. Fatima onamiz unda yuvib turdilar, lekin qon to'xtamadi. Shunda o'sha joyda bir bo'yrani kuydirib, o'shini kuygan bosgan edi. Rasulimiz alayhi salomning qoni to'xtadi. Rasulimiz alayhi salom mahkam quchoqlab yuzlariga yuzini qo'yib yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisalom o'z payg'ambariga mana shunday azob berganlarga albatta Allohning g'azabi bo'ladi dedilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni mana shunday kunlarda ham Fatima onamiz qanchalik darajada sevib himoya qilganliklarini ko'rsatadi azizlar. Fatima onamiz mana shunaqa edilar azizlar. Mana shunday ham shijoatli, ham zohida, ham taqvoli, ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning suyukli qizlari edi. İmam Hasandek, İmam Hüseyindek radiyallahu anh humalarını, büyük sahabelerini, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın güzel nebirelerini terbiyecisiydi. Lekin hammamızga malum ki, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ını aileleri de en ahirge ketken farzantları Fatima onamız buladılar. Peygamberimiz aleyhissalatü barcha farzantları içi de fakat yine Resulümüz aleyhissalatü'ndan kekin bir az gene yaşap kalgen zürriyatı, farzantı, mana shu Fatima onamiz bo'ladi. Azizlar, Fatima onamiz insoniyat toqat qila olmaydigan, insoniyat ko'tara olmaydigan musibatga ham uchraganlar. Hozir ham bu musibatni o'ylaganimizda vujudimiz titrab, ko'zimizga yosh kelib, nahotki mana shunday imtihonga ham sabr qilganmikinlar deb aytadigan og'ir bir musibatni ham Fatima onamiz boshdan o'tkazganlar. Bu musibat suyukli habibimiz rahmatan lil alaminni bu dunyodan o'tishlari edi. Fatima onamiz mana shu imtihonni ham boshlaridan o'tkazdilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam dunyodan o'tishlaridan bir oz muqaddam Fatima onamiz oldilariga yig'lab kirdilar. Otalarini qiynalayotganligini, azoblanayotganligini, og'riyotganligini ko'rib yig'ladilar. Otajon, og'riyapsizmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhi salom, qizim yig'lamagin. Endi otangga hech qanday og'riq alam bo'lmaydi dedilar. So'ngra Oyisha onamiz aytadilarki, payg'ambarimiz alayhi salom Fatima onamizning quloqlariga bir gap aytgan edi, Fatima onamiz yig'ladilar. Bir ozdan keyin quloqlariga yana bir gap aytgan edi, Fatima onamiz kuldilar. Albatta bu narsani o'sha paytda aytmadilar, chunki Fatima onamiz otalarini quloqqa aytgan gaplari sir ekanligini biladigan darajada tarbiyali edilar. Hech kimga nega avval yig'laganini yo, nega kulganini aytmadilar.
فقط که پیغمبرمز علیه السلام عالمدن اوتب دفن قلنگندن که گینه گینه آیش آنمز نگه شنده قلنگنگنه سورگنلرده ایتدلر منگه آتم محمد صلی اللہ علیه وسلم قزم من بو دنیادن اوتمن الله حق سبحانه و تعالی منگه یا بو دنیاده ابدی یششلیک یا آخرتن اختیار قلب الله نو خزوریگه بارشلیگنه اکیدن بر یولنه تلشلیگنه اختیارنه برده من او دنیاگی که چلیگنه اختیار قلدم دیب ایتگندلر من شو گپنی اشتگنلر ده فاطمه آنم زیغلدلر سنگره قزم یغلمگیم مندن کگیم این برنچی من بلن کورشدیان هم سین بولسن دیب تشلندردلر فاطمه آنم بو گپنی اشتب کلدلر عجیب عزیزلر فاطمه آنم زیگه بو گپلر بلن سین تیز کنده آلمدن اتسن وفات اتسن دیگن بوسیو یغلب قرقب کتش ارنگه کلدلر بو ایسه فاطمه آنمز نه نقدر پیغمبرمز علیه السلام گه بولگن محبتلرنه زیاده لگه بو ایسه فاطمه آنمز آخرت که نقدر امیدوار اکن لگلره و البته قیته ترلش حق لگه یه قطق ایمان کلترگن لگلره و بو دنیا اتکنچه بر دنیا اکن لگه او دنیا ده پیغمبرمز علیه السلام بلن برگه بولش لگلره فاطمه آنمز گه بخت و سعادت اکن لگلره گه ایمان کلترگن لگلره اچون هم حتی وفات قلش خبر نیشتگنده تبسم قلدلر خورسن بولدلر یپندلر فاطمه آنمز منشون دی حالت ده پیغمبرمز علیه صلات و سلام ده بو دنیادن کزددلر پیغمبرمز علیه صلات و سلام آلمدن اتگنلردن کگین اغلر امام حسن امام حسین و حضرت علی رضی الله عنه بلن اویلرده یالغز قلدلر آردن مدت اتب حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مومنلرنین خلیفه بولدلر من شو جایده تاریخته بر آزگینه عزیزلر بعضیلر شیعلر بلن اهل سننلر آرسیده تارچشو بولدگان خازرگیچه اولر چونمستن بربرلرگه ملامت قلب کلینیادگن بر خادثه بولد بز اهل سننه و الجماعه اعتقاده دیگیلر پیغمبرمز علیه صلات و سلمگه برگیمز بلن محبت قلوچلر بو واقعیه یخش را بلوالشمز گیرک بو واقعیه شنده بولد ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفه بولب قلگنلردن کگین فاطمه آنمز کلیب حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دن پیغمبرمز علیه صلات و سلم دن میراسنی سرادلر فدک دیگن جایده بر باغ بولارد مانا شو باغ ده پیغمبرمز علیه صلات و سلم گه خمس یعنی بیشتن بر اولیشلر بارد طبیعی که مانا شو نرسه پیغمبرمز علیه صلات و سلم دیکی ایده آلمدن اتگلردن کگین فاطمه آنمز کلیب وش باغ دیگه چشیاتگن درامت دن میراس سپتی ده فرزندلرگه آیلسیگه خصوصاً نبیرلر امام حسن و امام حسین رضی الله عنه مالرگه و اوزلرگه بیرشلگنه تگیشلی ایکلگنه سرادلر ابوبکر صدیق رضی الله عنه راضی بولدلر مرحمت دیدلر حقیقت ده هم اوسسیلر اوچون دیدلر منا شونگه قرار قلب درودلر لیکن حضرت عمر رضی الله عنه کلیب بو نرسنی توختتدلر عزیزلر بر کورنشی ده بر ایشتیشیمیزده غلطی کورن یپتی می فاطمه آنمز کلیب ابوبکر صدیق رضی الله عنه دن اتمنی میراسینی منگه برین دیپتیلر ابوبکر صدیق راضی بولب تورپتیلر بونی هممیز قبول قیلیپمیز توغری قیلدی دیب تورپمیز همه شونده دیب تورگن ایدی لیکن حضرت عمر رضی الله عنه و بیوک صحابلر هر بر بوسایوتگن قدملرینی رسولیمیز علیه الصلوات و سلامنینگ سوزلریگه موافق قیلیشلری کیرک ایدی حضرت عمر کلیب ایتراز بیلدیردیلر ایتدیلرکی بو نرسانی بیریب بولمایدی دیدی نگه دیلدی پیغمبرمیز علیه الصلوات و سلامنینگ حدیسلری بار مندن کیگین میراث قمیده میندن کیگین قلیت کن خام مال صدقه دور دیگرلر شوندیم؟ آشوندی دیگرلر و باشکه خادیس لر دیگر برکن عید کن ادلر کی من اولادم که صدقه ییش حرام دیگرلر اگر حاضر بس بونی بیرسی برنشیدن او میراث ایم صدقه بولاده و صدقه نی بیرسی پیغمبرمز علیه الصلوات و السلام عائلسی که خصوصا فاطمه دک زاهده بولگن عیالگه حرام بیرگن بولامز دیشت و بو گپ حدیس که موافق ده شریعت که موافق ایده چون میشن ابوبکر صدیق رضی الله عنه اوشه فاطمه آنمز سورگن نرسنه فاطمه آنمز گه بیرشلیکتن توختدیلر بو گپ فاطمه آنمز گه یتیب کلگنده بونی آخریگچه مقصدینی تشونماسدن اوشه محلده هم احتمال کیملردیر گپلرنی باشقاچه آباردیگانلر بولگن بولسه کیرککی فاطمه آنمز ابوبکر صدیق رضی الله عنهدن خفه بولوب قالدیلر بو قنده گپ دیدیلر آخر من اوندن otamdan qolgan narsani so'radim-ku, nega bermaydi? Axir biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning avlodimiz-ku deb yig'ladilar. Va Abubakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan gaplashmadilar. Bay'atga ham kelmay qoldilar. Bu narsa albatta Hazrati Ali radhiyallohu anhuga ham ta'sir qildi. Fatima onamizning hurmatlaridan Hazrati Abubakr Siddiq radhiyallohu anhu oldiga bormay turdi. Bu holatdan Abubakr Siddiq radhiyallohu anhu nihoyat darajada
xafa bo'ldilar. Bu qanday bo'ldi? Nega bunaqa bo'ldi? Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oilalarini hamma narsadan ustun ko'rardi. Kunlardan bir kuni Fatima onamiz betob bo'lib qoldilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan keyin 6 oygina yashaganlar xolos azizlar Fatima onamiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hech o'zlariga sig'maydilar. Haqiqatda ham sig'maydi-da azizlar. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim Fatimani xafa qilsa meni xafa qilibdi, kim uni g'azablantirgan bo'lsa meni g'azablantirdi degan gapni eshitgan va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ota-onam fido bo'lsin sizga deb turgan zot mana shunday qizlarini xafa qilib qo'yganlarini qabul qila olmasdilar. Bu haqiqatni borib aytishlari kerak edi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ijozat so'radilar va Fatima onamiz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni uylariga kelishga ruxsat berdilar. Ammo Hazrat Umar radhiyallohu anhu unamadilar. Bunday qilmang, biror bir fitna bo'lmasin dedi. Fatima onamiz aytdilarki, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlari kelsin dedi. Chunki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Hazrat Alidan ijozat so'radilar. Ruxsat olib bering, men Fatima onamizni oldilariga kirib holatni tushuntiray dedilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu kelib aytdilar. Oxiri Fatima onamiz ruxsat berdilar u bitta shart bilan. Faqat yolg'iz o'zlari kelishligini aytdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu va boshqa hech kim kelmasin, o'zi kelsin dedi. Va Fatima onamizni bu takliflarni qabul qildilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu va boshqalar unamasligiga qaramasdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlari bordilar. Ichkariga kirganlarda Fatima onamiz betob yotardilar. Kirishlari bilan ular qarab aytdiki, "Ya Abu Bakr, men sizdan otamdan qolgan merosni so'radim, xolos. Siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oilasini yomon ko'rasiz" dedilar. Abu Bakr Siddiq to'xtadida yig'lab yuborib aytdilarki, "Allohga qasam ichib aytamanki, men Rasulim alayhi salomning farzandlarini o'zimni farzandlarimdan ham yaxshiroq ko'raman" dedi. "Sizlar uchun jonimni beraman, lekin ey Fatima, siz o'ylagan narsa bu yerda boshqacharoq bo'ldi. Aslida men bermoqchi edim, lekin payg'ambarimiz alayhi salom o'zlaridan qolgan hamma merosni sadaqa debdilar va sadaqa yeyishlikni sizdek avlodiga harom qilgan ekan, bu narsani qanday beraman" dedi. Bu gapni eshitganlardan keyin Fatima onamiz tinchlandilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning uzrlarini qabul qildi. Mana shun bilan oradagi gina adovat to'xtadi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning yelkasidan tog' ag'darilgandek bo'ldi. Uning uchun eng xayrli ish bo'ldi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ham, Fatima onamiz ham bu holatni to'g'ri tushunib, ularni bir-birlari bilan munosabatlari tiklandi. Bu narsa keyinchalik azizlar, bunga yolg'onga yolg'on qo'shilib, to'qimaga to'qima qo'shilib, shunaqa darajada bo'lib ketdiki, hozirga qadar Fatima onamizni shu ranjitib, xafa qilib, shu xafachiliklari tufayli olamdan o'tib ketgan yoki Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'sha mahalda Fatima onamizga zulm qilgan degan da'voni qilib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mana shu buyuk sahobalarini yomon ko'radigan shiyalar bor. Tarix azizlar, to'g'ri talqin qilinish kerak. Buni haqiqatini Allohni o'zi bilguvchi, lekin tasavvur qiling, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning suyukli sahobasi bo'lgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hech qachon payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oilalariga, xususan Fatima onamizga zulm qilishliklari yoki ularni taqdirlashliklari, xafa qilishlari aqlga sig'maydigan voqeadir. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاطمة onamiz رضي الله عنها bir qancha kun betob bo'lib qoldilar. Hazrat Ali رضي الله عنه ham tashqariga chiqmadilar. 11-chi hijriy yil Fatima onamiz Ramazon oyiga eson-omon yetib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolamni vafot etganlariga 6 oy o'tgan edi. Fatima onamiz yotib qoldilar. Ramazonda 3-chi kunlari edi taxminan. Mana shu kuni bir oz o'zlariga keldilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu tashqariga chiqib ketgan edilar. Fatima onamiz xizmatchilarini chaqirdi, Umaymanani chaqirdilar va o'zlari yuvintirib qo'yishligini iltimos qildilar. Yuvindilar, chiroyli kiyimlarini kiydilar va farzandlari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhu mo'larini quchoqlab o'pib, ular bilan xayrlashdilar. Shu kuni payg'ambarimiz alayhi salomni tushlarda ko'rgan edilar.
Mana shu kuni olamdan o'tishlikka tayyorgarlik ko'ra boshladilar. Ajib bir tarbiya bo'ldi azizlar. Fatima onamiz o'zlari olamdan o'tadigan holatda turibdilar. Oldilarida Asmo binti Umays degan bir sahoba bor edi. Asmoga qarab aytdilarki, "Men olamdan o'tsam bir narsadan xijolatman" dedilar. Xijolat bo'layotgan narsasini bir eshiting aziz opa-singillar. Men olamdan o'tgandan keyin ayollarni ham xuddi erkaklarga o'xshab kafanlab turib ustiga bir choyshabni yopib olib ketadilar. Bu esa ayol kishini butun badanini aniq alomatlarini ko'rsatib qo'yadi. Mana shundan men xijolatman dedilar. Agar e'tibor bersangiz, hozirgi kunda ham ba'zi joylarda erkaklar xuddi shunday qilinadi. Kafanlanib, ustiga bir choyshab yopib qo'yadi. Natijada uning butun gavdalari aniq bilinib turadi. Fatima onamiz olamdan o'tyaptilar. Mayit holatida bo'lib qoladilar. Lekin shunday ham aytyaptilarki, men olamdan o'tsam, ustimga shunday choyshabni tor qilib yopib qo'ysalar, meni butun badanim bilinib tursa, ana shundan xijolatman deyaptilar. Shunda Asmo onamiz aytdilarki, men Xabarstonga borganda bir narsa ko'rganman, shuni sizga o'rgataymi dedilar. Nima ko'rgansan deganidilar. Xabarstonda ayollar olamdan o'tsa, uni tobutga qo'yib, uni ustiga bir ba'zi yog'ochlarni shoqlarini mundoq egib to'sib qo'yar ekan va uni ustiga choyshab qo'yar ekan. Natijada yopilgan choyshab ayolni badaniga tegmay turar ekan va u mayit ko'rinmas ekan dedilar. Bu gapdan Fatima onam shunday xursand bo'lib ketdilarki, "Men olamdan o'tganda shunday qilinglar" dedilar. Ya Alloh, naqadar hayoli ya azizlar, olamdan o'tganda ham, tobutda ketayotganda ham nomahramlar nazaridan o'zini ehtiyot qiladigan, satr qiladigan mana shunday mu'mina, muslima Fatima onamiz ayollarimiz uchun katta bir muallima, tarbiyachidir. Tor-tor kiyimlarni kiyib, yurtqa kiyimlarni kiyib yurgan opa-singillarimiz butun badanini bekitish kerak bo'lgan joylarini nomahramu erkaklarga ko'z-ko'z qilib yurganlar, yana o'zlarini Fatima onamizni izdoshlari deb ko'rsatib, mana shunday behayolikda yurishlikni odat qilganlar Fatima onamizdan o'rnak olsalar bo'lardi. Hatto bu dunyodan tobutda ketayotganlarida ham o'zlarini ehtiyot qilgan va beodobona ko'rinishlikdan hayo qilgan Fatima onamizdan Alloh rozi bo'lsin. Fatima onamiz mana shu narsani ayni Hazrati Ali radhiyallohu anhuga ham vasiyat qildilar. Olamdan o'tganlardan keyin Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolarga mehr oqibatli bo'lishliklarini iltimos qildilar va o'zlaridan keyin hatto kimga uylanishliklarini ham aytdilar. Chunki bolalarim bee'tibor qolib qolmasin, tarbiyasiz qolib qolmasin, mehriga muhtoj bo'lib qolmasin deb o'zlarini bir qarindoshlariga uylanishlikni ham tavsiya qildilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhudan rozilik oldilar. O'g'illari Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolarini o'ptilar va hammalar bilan xayrlashib, mana shu yotgan joylarida otalarini orqasidan bu dunyodan, yolg'onchi dunyodan haqiqiy dunyoga rihlat qildilar. Ramazon oyini 3-chi kuni 11-chi hijriy sana 29 yoshda Fatima-i Zahro onamiz, jannat ayollarini sayyidasi, ketayotganda ham hayosini, ibosini saqlagan, bolalari oilalariga iymon va taqvoni Allohdan so'rab duo qilgan va jannatda siz aziza mu'mina va muslima bo'lgan opa-singillarimizni kutib olish ilinjida ketgan Fatima onamiz Jannatul Baqiy qabristoniga dafn qilindi. Hazrati Ali radhiyallohu anhuni o'zlari janozasini o'qidilar. Fatima onamizdan Yaratganni o'zi rozi bo'lsin.